Kitobni Royal Lipton bepul elektron kutubxonasidan yuklab olganingiz uchun tashakkur. https://royallipton muallifning barcha kitoblari https://royallipton va Uthor Bezinskiy Zbigniew Hetemeli xuddi shu kitob boshqa formatlarda https://royallipton Boak Bezinskiy Zbigniew plan IRGO strategicheskaya struktura vedenya borbi Megdus Shai SSSR Hetemeli o'qishdan zavqlaning. Zbigniew Bezinskiy o'yin rejasi AQSh va SSSR o'rtasidagi kurashning geostrategik tuzilishi. Progress nashriyotidan o'yin rejasi kitobi muallifi. AQSh va SSSR o'rtasidagi kurashning geostrategik tuzilishi. Taniqli AQSh davlat va siyosiy arbobi, yetakchi amerikalik sovetolog Zbigniew Bezinskiy, Garvard universiteti qoshidagi Rossiya tadqiqot markazining sobiq professori 1953-1962, O'zbekistonni o'rganish instituti direktori. Kolumbiya universitetida kommunizm 1962-1976, maslahatchi, davlat departamenti siyosatini rejalashtirish kengashi a'zosi 1961-1968. 1973-yilda AQSh, G'arbiy Yevropa va Yaponiya monopoliyalari tomonidan tuzilgan 3 tomonlama komissiyaga 1977-1981 yillarda esa rahbarlik qilgan. Prezident Karterning milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi edi. Hozirda Bezinskiy Kolumbiya universiteti professori va AQShning Georgetown universiteti qoshidagi strategik tadqiqotlar markazida maslahatchi. U sovetolog, antikommunizm mafkurasi, harbiy siyosiy strategiya nazariyotchisi va AQSh imperatorlik siyosatini ochiqdan-ochiq oqlovchi sifatida faoliyat yuritadigan xalqaro munosabatlarga oid bir qator kitoblarga ega. Bularga, xususan, Sovet bloki, birlik va ziddiyat 1962 davr orasi, Amerikaning texnotronik davridagi roli 1970, kuch va tamoyil, milliy xavfsizlik bo'yicha yordamchining xotiralari 1977-1981 yillar 1983, Bezinskiy o'zining yangi asarini butunlay Amerika-Sovet munosabatlariga bag'ishladi. Kitobning asosi, deb yozadi u so'z boshida, quyidagi asosiy tezis: Amerika-Sovet raqobati bu qandaydir vaqtinchalik buzilish emas, balki kelajakdagi tarixiy va uzoq muddatli qarama-qarshilik. Bu raqobat globaldir. Idaliye, ishodnim punktom veknige plan igri yavliya yetsiya geopolitcheskaya borba za gospodstvovi evraziyi, novye ney takje zatragi va yutsiya, ikosven novye teke yushye iz etoy borba vaprosi, ravno kak i sopirni chestvovi okeane i kosmosi, slujashye prodolgeniyem borba za kontrol yerdi. Shunday qilib, tarixan shakllangan Amerika-Sovet qarama-qarshiligining geostrategik tuzilishi to'liq namoyon bo'ldi. Shuning uchun, muallifning ta'kidlashicha, bu kitob Sovet tuzumining yovuzliklari haqidagi navbatdagi dalil emas, balki harakat qilish uchun amaliy qo'llanmadir. U AQSh va SSSR o'rtasidagi munosabatlarni faqat mobil raqobat ko'rinishidagi cheksiz o'yin sifatida tavsiflaydi va shu munosabat bilan AQSh uchun mos geostrategik o'yin rejasini ishlab chiqishga harakat qiladi. Bezinskiy nuqtai nazaridan, AQSh Sovet raqobati faqat ikki davlat o'rtasidagi kurash emas. Bu imperiyalarning kurashi. U Rossiya hududiy ekspansiyasining tabiati va sabablarini batafsil tahlil qiladi. Ikki imperiyani solishtirishga va buyuk Rus imperatorlik ongini aniqlashga harakat qiladi. Muallif, shuningdek, Qo'shma Shtatlarning ochiq imperializmini ta'kidlaydi. Garchi u buning uchun mafkuraviy va boshqa asoslarni topishga harakat qilsa, shu bilan birga, u Amerika erkinligi va ichki demokratiya deb atalmish narsani har tomonlama maqtaydi. Bezinskiy Sovet ittifoqiga to'yib bo'lmaydigan tajovuzkor niyatlarni bog'laydi. Kitobda ko'p joy AQSh va SSSR o'rtasidagi kurash olib borilayotgan Evrosiyodagi uchta asosiy strategik jabhaga bag'ishlangan. Ekstremal g'arbiy, uzoq sharq va janubi g'arbiy. Shu bilan birga, Bezinskiy Sovet Ittifoqi va Chor Rossiyasining ekspansionistik intilishlari davomiyligini isbotlashga harakat qilmoqda, turli xil tarixiy ekskursiyalar uyushtirmoqda. Qo'shma Shtatlar, uning fikricha, har bir jabhada o'zining hayotiy manfaatlarini himoya qiladi. Maxsus bo'lim geosiyosiy jihatdan muhim davlatlar uchun ajratilgan bo'lib, muallif ekstremal g'arbiy jabhada Polsha va Germaniyani, uzoq sharq jabhasida Janubiy Koreya va Filippinni, Eronni yoki janubi g'arbiy jabhada Afg'oniston va Pokiston kombinatsiyasini o'z ichiga oladi. U, ayniqsa, Sovet Polsha va Sovet Afg'on munosabatlariga batafsil to'xtalib, ularni geosiyosiy va geostrategik ahamiyatiga ko'ra belgilaydi. Uzoq sharqda, dedi u,
Yaponiya va Xitoyning Qo'shma Shtatlar bilan munosabatlari Sovet Ittifoqining hukmronlik mavqeini egallashiga asosiy to'siqdir. Janubi g'arbiy jabhada, deb yozadi Jezinskiy, Iron yoki Pokistonning tubdan o'zgarishi bu mamlakatlardan birini yoki hatto ikkalasini ham Moskvaning strategik hukmronligi orbitasiga olib chiqishi mumkin bo'lsa, bu nafaqat mintaqaviy muvaffaqiyatni ifodalaydi, balki ta'sir qiladi. Sovet Ittifoqining g'arbiy Yevropa bilan munosabatlari Yevropa, shuningdek uzoq sharq. Muallif Sovet geostrategiyasini bir butun sifatida tavsiflab, Yevrosiyo qit'asining har ikki chekkasida joylashgan davlatlarning Amerika bilan aloqalarini uzish maqsadida uning mudofaa va hujum elementlarining ajralmas birligiga ishora qiladi. U SSSR va AQShning Xitoy va Yaponiya bilan munosabatlariga ham muhim o'rin ajratadi. Jezinskiy diqqat markazida bo'lgan mavzu bu alohida zaiflikning periferik zonalari. Markaziy Amerika va Sharqiy Yevropa, Qo'shma Shtatlar va SSSR o'rtasidagi ushbu mintaqalar davlatlari bilan munosabatlarni tabiiy ravishda imperatorlik deb atab, u Sharqiy Yevropadagi Sovet hukmronligi ancha ochiq, qat'iyatli va hatto shiddatli ekanligini ta'kidlaydi. Muallif Qo'shma Shtatlar Markaziy Amerika mamlakatlariga ko'proq hurmat ko'rsata boshlaganini ta'kidlaydi va Kuba va Nikaragua orqali mintaqaga yot mafkuraviy ta'sirning kirib borishi munosabati bilan afsusdaligini bildiradi. Jezinski Meksikada ichki portlash ehtimolini ko'rib chiqib, shunday xulosaga keladi. Agar Qo'shma Shtatlar geosiyosatda birinchi navbatda mudofaa bo'lib qolsa, Rio Grande'da 4-chi yirik strategik front tasta sekin ochilishi mumkin. Jezinski o'z so'zlariga ko'ra, Sovet tahdidini, SSRning harbiy salohiyatini, Qo'shma Shtatlarning strategik imperativlarini va uning geosiyosiy ustuvorliklarini diqqat bilan baholashga intiladi. Sovet hokimiyatini qadrlamaslik, deydi u, halokatli bo'lishi mumkin. Hozirda taxminan strategik tenglik mavjud bo'lib, unda hech bir tomon yadroviy almashinuv natijalarini ishonch bilan baholay olmaydi. Muallif Sovet Ittifoqini faqat harbiy sohada kuchli bo'lgan bir o'lchovli raqib deb ataydi va uning 90-chi yillarning o'rtalariga kelib, ham hujumkor, ham mudofaa strategik qurollarini ommaviy ravishda to'plash haqida yozadi. Mavjud strategik tenglikni buzishi mumkin. Ushbu pozitsiyalardan kelib chiqib, u ustini oqlaydi. Qo'shma Shtatlarni to'g'ridan-to'g'ri va bilvosita Sovet ekspansionizmini blokirovka qilishga va ishonchli yadroviy javob kuchlarini saqlab qolishga chaqiradi va Sovet iqtisodiy va ijtimoiy turg'unligi, shuningdek, mafkuraviy turg'unlik haqida gapiradi. SSSR tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, Yevroosiyo qit'asidagi Sovet g'alabasi, deydi Jezinski, doimiy Sovet egemonligini o'rnatishdan ko'ra, global betartiblikni kuchaytirishga ko'proq hissa qo'shishi mumkin edi. Kitob muallifi Qo'shma Shtatlar va SSSR o'rtasida qurol-yarog'ni nazorat qilish masalalari bo'yicha muzokaralar olib borish imkoniyatini istisno etmaydi. Lekin Sovetlar qurol nazoratidan AQShning strategik nochorligini kuchaytirish uchun siyosiy vosita sifatida foydalanayotganini ta'kidlaydi va strategik kuchni tavsiflaydi. Amerika Qo'shma Shtatlarining imperativlari qayd etadi. Qo'shma Shtatlar global nazorat uchun doimiy va shiddatli siyosiy raqobatning boshlang'ich nuqtasi sifatida quruqlikda, dengizda va kosmosda urush olib borish uchun integratsiyalashgan harbiy imkoniyatlarni qo'llab-quvvatlashi kerak. AQSh Sovet global raqobatini kamroq antagonistik munosabatlarga aylantirishga yo'l qo'ygan holda, u darhol Qo'shma Shtatlar bunday sharoitda Sovet davlati va jamiyatining o'sib borayotgan harbiylashuvini doimo hisobga olishi kerakligini ta'kidlaydi. Jezinski Qo'shma Shtatlarning asosiy geosiyosiy ustuvor yo'nalishlaridan biri sifatida Sharqiy Yevropada mustaqil va tobora barqaror bo'lgan jamoatchilik fikrini rivojlantirish, kommunistik mafkuraning tanazzulga uchrashi sharoitida Sharqiy Yevropaning har ikkala davlatini ham ta'minlashga intilish deb hisoblaydi. Sovet ittifoqidagi rus bo'lmagan millatlarning o'zi ham uning siyosatiga ta'sir qiladi va tobora ko'proq bosim o'tkazmoqda. Muallif o'z kitobini tarixiy jihatdan sirni ortda qoldirish chaqirig'i bilan yakunlaydi. Bu konsepsiyada tashqi siyosat imperial impulsining zaiflashishi va hatto Sovet imperiyasining qulashi degan ma'noni anglatadi. Sovetlarning Yevroosiyoda Sovet hukmronligini o'rnatishga urinishlarini to'xtatishning geostrategik maqsadi Sovet tizimining tabiatidagi jiddiy o'zgarishlar istiqbollari bilan bevosita bog'liq, deb ta'kidlaydi u. Ma'lumot uchun, Progress nashriyot uyi o'quvchilarga Zbigniew Jezinskiyning o'yin rejasi kitobining tarjimasini yuboradi.
AQSh va SSSR o'rtasidagi kurashning geostrategik tuzilishi, Mualtardan bu kitob 1977 yildan 1981 yilgacha prezidentning milliy xavfsizlik masalalari bo'yicha yordamchisi lavozimida ishlaganim va 1981 yilda Kolumbiya universitetiga professor sifatida qaytganimdan keyin AQSh milliy xavfsizlik masalalari bo'yicha dars berganimning qo'shimcha mahsulidir. Milliy xavfsizlik kengashidagi sobiq hamkasblar va Kolumbiya universiteti talabalari, men ular bilan strategik fikrlashning izchil tizimini ishlab chiqishga intildim. Georgetown universitetining strategik va xalqaro tadqiqotlar markazi bilan hamkorligimdan ham katta foyda oldim. Bu geostrategik masalalarni jiddiy muhokama qilish uchun ajoyib muhit yaratdi. Shuningdek, ushbu kitobga katta hissa qo'shganlarga alohida rahmat aytmoqchiman. Doktor Kirol Hansen menga Kolumbiya universitetida AQSh milliy xavfsizligi bo'yicha dars tashkil qilishda yordam berdi va bu kitobning yaratilishiga sabab bo'ldi. U ham menga ushbu korxonani umuman amalga oshirishda katta yordam berdi. O'z navbatida, Marin Strmetskiy mening qo'l yozmani tahrir qilishda tinimsiz ishladi. U muhim tanqid va aniqliklarni kiritdi. Ba'zi jadval va xaritalarni, shuningdek, ushbu kitobning qisqacha mazmunini tuzdi. Trud Werner butun qo'l yozmani ishbilarmonlik bilan boshqardi va mening professional ishlarimda hal qiluvchi rol o'ynadi va boshqa majburiyatlarni buzmasdan belgilangan muddatlarga rioya qilishimni ta'minladi. Men unga, Marin va Kirolga alohida minnatdorchilik bildiraman, chunki ularning yordami haqiqatan ham almashtirib bo'lmas edi. Qo'l yozmaning yakuniy versiyasini menga yaqin bo'lgan va fikrlarini ayniqsa qadrlaydigan ikki kishi, professor Samuel Huntington va general William Odom ko'rib chiqdi va tanqidiy ko'rib chiqdi. Ular yakuniy versiyaning kamchiliklari uchun javobgar emaslar, ammo ularning tanqidlari va tavsiyalari endi o'quvchiga yetkazilgan narsalarni sezilarli darajada yaxshiladi. Kichik polkovnik Garry Summers ham to'ldirilgan qo'l yozmaning ayrim qismlarini o'qib chiqdi va men unga foydali izohlari uchun minnatdorman. Kitob muharriri Gerald Evans mening argumentlarimni mustahkamlashda va materialni taqdim etish uslubini yaxshilashda juda muhim rol o'ynadi. Shuningdek, men uning hamkasbi Atlantic Monthly Press muharrirlaridan biri Upton Bridge'ga xaritalarni tuzish va butun ishlab chiqarish jarayonini nazorat qilganidan minnatdorman. Ularga o'z minnatdorchiligimni bildirishdan mamnunman. Nihoyat, bu kitob eng qattiq tanqidchi va ayni paytda eng ishonchli yordamchi Rafiqam Mushkaning ruxsatisiz chop etilmasdi. Zbigniew Gezinski 1986 yil yanvar kirish kitob quyidagi asosiy tezisga asoslanadi. Amerika Sovet raqobati bu qandaydir vaqtinchalik buzilish emas, balki kelajakdagi tarixiy va uzoq muddatli qarama-qarshilik. Bu raqobat global xarakterga ega, ammo uning o'ziga xos geosiyosiy ustuvorliklari bor va g'alaba qozonish uchun qo'shma shtatlar uni izchil va keng strategik istiqbolga ega bo'lishi kerak. Shuning uchun bu kitob Amerika demokratiyasining fazilatlaridan farqli o'laroq, Sovet tuzumining yovuzliklariga bag'ishlangan emas, balki harakatlar uchun amaliy qo'llanmadir. Har bir bob o'quvchiga o'tilgan mavzu haqida aniq tushuncha berishga qaratilgan. Birinchi bob AQSh Sovet nizosining tarixiy o'lchovlarini belgilaydi. Ikkinchisida geosiyosiy urg'u joylashtirilgan va raqobatning asosiy hududlari ko'rsatilgan. Uchinchidan, har ikki davlatning alohida mintaqaviy zaifligi muammolari tahlil qilinadi. To'rtinchisi mavjud tahdidni har tomonlama baholaydi va Sovet ittifoqining kuchli va zaif tomonlariga e'tiborni qaratadi. 5. va 6. boblarda AQShning uzoq muddatli strategik va geosiyosiy javobi uchun zarur dastur tizimli tarzda bayon etilgan. Bu yerda asosiy e'tibor AQSh Sovet raqobatidagi geosiyosat va strategiya o'rtasidagi o'zaro bog'liqlikka qaratilganligi sababli kitobda iqtisodiy munosabatlar yoki inson huquqlari kabi ikki tomonlama masalalar ko'rib chiqilmagan. Yakuniy bob yadro asrida ustunlikning tarixiy rolini o'rganadi. O'yin rejasi o'zining boshlang'ich nuqtasi sifatida Evrosiyoda hukmronlik uchun geosiyosiy kurashni oladi, biroq u ushbu kurashdan kelib chiqadigan ikkinchi darajali va bilvosita masalalarga, shuningdek, okean va kosmosdagi raqobatni nazorat qilish uchun kurashning kengayishi sifatida xizmat qiladi. Yer, shunday qilib, tarixan shakllangan Amerika-Sovet qarama-qarshiligining geostrategik tuzilishi to'liq ko'rsatilgan. Favqulodda halokatli yadro qurollarining rivojlanishi, agar noto'g'ri hisob-kitob natijasida urush boshlanmasa yoki bir tomon birinchi navbatda zarba berishga vasvasaga soladigan darajada yadroviy ustunlikka erishmasa, AQSh Sovet raqobati oxir-oqibat urushga olib kelmasligi ehtimolini oshirdi. Bu AQSh va SSSR o'rtasidagi ziddiyat cheksiz o'yinga aylanganligini anglatadi. Har bir tomon o'z qoidalariga ko'ra o'ynaydi va o'z hisobini saqlaydi.
Ularning har biri faqat haddan tashqari provokatsion taktikalar uchun qasos olish qo'rquvi bilan ushlab turiladi. An'anaviy turdagi g'alabaga erishish istiqbollari va rasmiy ravishda o'rnatilgan qoidalarga ega bo'lmagan bunday g'ayrioddiy o'yin qisman tajriba va cheklangan o'zaro tushunish bilan kodlangan, masalan, qurol nazorati. Biroq bu manevr bosim va ba'zan kuch ishlatadigan sof mobil raqobat bo'lib qolmoqda. O'yindagi birinchi maqsad mag'lub bo'lmaslik. Ikkinchisi o'z baholash tizimi yoki qiymat tizimi bo'yicha ball to'plash. Yakuniy, ammo uzoq maqsad g'alaba qozonish. Ushbu tarixiy o'yindan omon qolish uchun nafaqat siyosiy iroda, balki uzoqni ko'zlagan reja ham kerak. Ushbu kitob muqarrar byudjet cheklovlarini hisobga olgan holda zaruriy kelishuvlarni belgilashga va qo'shma shtatlar uchun tegishli geostrategik o'yin rejasini belgilashga harakat qiladi. 1. Geosiyosiy, strategik va geostrategik atamalarini aniqlashtirish kerak. Quyidagi ma'nolarni bildirish uchun ishlatiladi. Geosiyosiy davlat yoki mintaqaning mavqeini belgilovchi va geografiyaning siyosiy hayotga ta'sirini ta'kidlaydigan geografik va siyosiy omillarning kombinatsiyasini ifodalaydi. Strategik asosiy maqsadga erishish yoki harbiy ahamiyatga ega bo'lgan muhim afzalliklarni ta'minlash uchun chora-tadbirlardan keng va rejalashtirilgan foydalanishni ko'rsatadi. Geostrategik ham strategik ham geosiyosiy omillarni o'z ichiga oladi. Birinchi bob imperiyalar to'qnashuvi 1985 yil boshida NATO davlatlaridan birining tashqi ishlar vazirini o'zining hurmatli sovet hamkasbi Andrey Gromyko qabul qildi. Kasbiy xushmuomalalik yoki ehtimol yaqinlashib kelayotgan nafaqaga bo'lgan sog'inchni ko'rsatib, kutilmaganda o'z mehmoniga haftada bir necha marta o'z ofisidan o'zingiz bilan yolg'iz o'ylashi mumkin bo'lgan kichik zalda nafaqaga chiqishni qoidaga aylantirganini aytdi. Bir oz ajablangan va ayni paytda xushomadgo'y g'arblik mehmonni u yerga borishga taklif qilib, Gromyko bejirim g'urur bilan dunyoning katta devor xaritasi oldida qulay stul turgan kichkina xonaga olib boruvchi eshikni ochdi. "Bir soatcha", dedi Gromyko, "men bu yerda o'tirib, xaritaga qarang va o'ylang. Oddiy, ammo ta'sirli. G'arbda qancha tashqi siyosat vazirlari bor, ular ko'pincha tashqi siyosat masalalarida unchalik ma'lumotga ega bo'lmagan va odatda o'z lavozimlarida ko'pi bilan 3 yil ishlagan. Geosiyosatning ahamiyati va tashqi siyosat yo'nalishini ishlab chiqish strategiyasi haqida muntazam fikr yuritish bilan mashg'ul bo'lgan odamlardir ularning mamlakatlari. Ko'pgina AQSh davlat kotiblari Andrey Gromyko davrida 9 tasi bor edi. Ko'p vaqtlarini mamlakatning dunyo bilan munosabatlarini belgilab beruvchi tarixiy va geosiyosiy imperativlar haqida chuqur o'ylashlari shubhali. Moskva xaritasi kommunistik hukmronlik qilgan Buyuk Rossiya imperiyasining muhtaram tashqi ishlar vaziri va bu tarixiy davrda Sovet Sotsialistik Respublikalari ittifoqi deb atagan Gromyko sayyoramizning devorga cho'zilgan qiyofasi haqida o'ylar ekan, nimalarni o'ylaganini tasavvur qilish mumkin. Nisbiy o'lchamlari xaritadagi tekislik proyeksiyasi tufayli bo'rttirilgan erning eng katta qismi kiril harflari SSSR bilan belgilangan. Hajmi bo'yicha u butun Evrosiyo qit'asining ulkan ajralmas qismi tomonidan hukmronlik qilgan, uning faqat o'ta uchlari Moskva tomonidan nazorat qilinmagan va janubda joylashgan Afrika deyarli uning qo'shimchasi bo'lib tuyulardi. Suvning ko'p kengligining narigi tomonida Shimoliy Amerikada joylashgan Sirning asosiy dushmani hukmronlik qiladigan sezilarli darajada kichikroq g'arbiy yarim shar yotardi. Yassi xaritada xuddi shunday joylashtirilgan dunyoga qarab, Gromyko uzoq Shimoliy Amerika davlatining Kamchatkadan Gibraltargacha cho'zilgan ushbu markaziy Evrosiyo qit'asining siyosiy va iqtisodiy muammolariga shunchalik chuqur aralashganini g'ayritabiiy va achchiq haqorat deb hisobladi. Vaziyat haqida fikr yuritgan Rossiya davlat arbobining so'zlariga ko'ra, ushbu davlatning chekka hududlarini G'arbiy Yevropa, Uzoq Sharq va Janubiy Osiyoni Moskva ta'siri doirasidan tashqarida saqlashga bo'lgan qat'iy istagini faqat tajovuzkor fitnalar bilan izohlash mumkin edi. Sirning Evrosiyo qit'asidagi qonuniy manfaatlariga putur yetkazish uchun aniq ishlab chiqilgan. Ko'rinishidan, u o'yladi u, xaritada ba'zi global siyosatning temir qonunlari aniq ko'rsatilgan. Suv maydoni Shimoliy Amerika tajovuzkorining qit'aning markaziy qismidagi ushbu xavfli periferik hududlarga kirib borishini qiyinlashtirishi va shu bilan tabiiy ta'minlanishi kerak, dunyoning geosiyosiy bo'linishi. Tashqi ishlar vaziri, albatta, nafaqat geosiyosatchi, balki mafkura hukmron davlat arbobi ham edi. Moskva markaziy qit'ani nazorat qiladigan va Vashington o'zini g'arbiy yarim shar bilan cheklab qo'yadigan global ta'sirning bunday tabiiy taqsimoti dunyodagi kuchlar muvozanatini sotsializm foydasiga o'zgartirib, dushman jamiyatning global ustunligiga barham beradi. Vashington vakili bo'lgan dushman tomonidan boshqariladigan iqtisodiy va siyosiy tizim. Biroq,
Bunday global va juda apokaliptik mafkuraviy mulohazalar Rossiyaning o'rtacha tajribali tashqi ishlar vazirini ham, uning vorislarini ham geosiyosat nuqtai nazaridan aniq belgilangan bevosita siyosiy vazifalardan chalg'itishi mumkin emas edi. Devorga osilgan xarita diqqatni jamlashga, aniqlashtirishga va ustuvor maqsadlar uchun bahslashishga, fikrlarni mustahkamlashga va agar ular paydo bo'lsa, qanday qulay imkoniyatlardan foydalanish kerakligini aniqlashga yordam berdi. Xaritaning ma'nosi tarix bilimlari bilan mustahkamlandi. Gromiko shuningdek, unga eng ko'p yoqqan narsa tashqi ishlar vaziri sifatida o'zidan oldingilarning xotiralarini o'qish ekanligini tan oldi. Maqsadlarni doimiy izlash shu tariqa Sovet tashqi siyosatiga geosiyosiy yo'nalish berdi. Aksincha, Gromikoning g'arbdagi raqiblari ko'pincha o'zlarining tashqi siyosatini refleksli tarzda olib borishgan. Ular asosan hozirgi voqealarga munosabat bildirishdi. Demokratik mamlakatlarning alohida faktlarni tarixiy nuqtai nazardan ustun qo'yish tendensiyasini hisobga olmagandi. Bir paytlar Gromiko o'z hamkasblaridan biriga nafrat bilan aytganidek, uning raqiblari taktikani strategiya bilan aralashtirib yuborishadi. Qat'iy, izchil va izchil siyosiy yo'nalishning yo'qligi ularning katta kamchiligidir. Shu bilan birga, xarita nafaqat muammolarni tushunishga yordam beradi, balki chalg'itadi. Bu kuchlarning haqiqiy muvozanatining buzilgan ko'rinishini keltirib chiqarishi, haqiqiy o'lchamlarni buzishi va geografik joylashuvning markaziyligi haqida noto'g'ri tasavvurga olib kelishi mumkin. Xaritaning markazi tasodifiy tanlanganligi sababli, u har qanday mamlakatni global siyosatning markaziy qismi sifatida ko'rsatishi mumkin. Masalan, uzoq vaqt davomida Xitoyning dunyo xaritalari o'rta qirollik atamasining siyosiy ma'nosini tabiiy ravishda tasdiqladi. Shu sababli, an'anaviy Sovet dunyo xaritalari, shu jumladan rasmiy Sovet atlasida topilganlar, 40 daraja uzunlikdagi to'g'ri chiziqqa ega bo'lib, Moskvani dunyoning eng markaziga qo'yishi ajablanarli emas. G'arbiy yarim sharning chap tomonida joylashgan. U dunyoning qolgan qismida hukmronlik qiladigan ulkan Evrosiyo qit'asidan okean bilan ajralib turadi. Afrika qit'aning g'arbiy qismiga tutashgan, Avstraliya esa Evrosiyoning janubi sharqiy uchi yaqinida suzadi. Vizual effekt taniq geosiyosiy yo'nalishga ega. Markazda joylashgan qit'a va davlatning poytaxti dunyoda jismonan hukmronlik qiladi. Binobarin, siyosiy voqeliklar ana shu jismoniy faktlarga mos kelishi kerak. Bunday tasvir dunyodagi vaziyatni to'g'ri ko'rsatmaydi, deb aytishning hojati yo'q. Yer sharining tekis xarita emas, balki geosiyosiy bahosi boshqa nuqtai nazarlarni keltirib chiqaradi. Birinchidan, Amerika Qo'shma Shtatlari va Kanadani o'z ichiga olgan Shimoliy Amerika Sovet xaritalari tasvirlanganidan ko'ra sirga yaqinroqdir. Ikkinchidan, okeanlar xaritada ko'rinib turganidek bo'linmaydi, balki qit'alar deb ataladigan suvdan chiqadigan ulkan orollarni birlashtiradi. Katta suv maydonlari hukmron dengiz kuchlari yordamida strategik nazorat qilish obyekti bo'lib xizmat qiladi, savdo dengiz yo'llari bo'lib xizmat qiladi, shuningdek, madaniy aloqalarni kengaytirishga yordam beradi. Shunday qilib, bunday strategik nazorat qit'aning chekka hududlari va uzoq okeani kuchlari o'rtasidagi siyosiy, iqtisodiy va madaniy aloqalarning organik rivojlanishiga olib kelishi mumkin. Bundan tashqari, xarita iqtisodiy kuchni bildirmaydi va aholining hayotiyligi va hajmini baholashga imkon bermaydi. Ushbu mezonlardan foydalanilganda dunyo juda boshqacha ko'rinadi. Agar biz yalpi milliy mahsulot hajmini hisobga oladigan bo'lsak, unda Qo'shma Shtatlar o'zining eng yaqin raqobatchisidan 2 barobar oshib, aniq ustunlikka ega bo'ladi. Bu aniq omillar bilan bir qatorda ijtimoiy ijodkorlik, yangi texnologiya taraqqiyoti kabi behisob sifat omillarini ham hisobga olish kerak. Madaniy dinamizm haqida gapirmasa ham bo'ladi. Agar Gromiko va uning vorislari bu fikrlarni e'tiborsiz qoldirishsa, hayratlanarli bo'lardi. Gromikoning tajribasi, shubhasiz, yuqorida sanab o'tilgan omillarni hurmat qilishni o'rgatdi, chunki ular Moskvaga hukmron qit'a ustidan to'liq nazorat o'rnatishga imkon beradigan geosiyosiy determinizmni inkor etishga yordam berdi. Biroq, boshqa davlat arboblari ko'pincha teskari xatoga yo'l qo'yishadi. Ular tashqi siyosatning hududiy omilini juda osonlik bilan yo'qotadilar, garchi bu omilni hisobga olgan holda tashqi siyosatni ko'rib chiqish geografiya va siyosiy hokimiyat o'rtasidagi, hudud va xalq o'rtasidagi, tarixiy o'rtasidagi yaqin bog'liqlikka e'tibor qaratadi. Tendensiyalari va geosiyosiy ustuvorliklari, busiz tashqi siyosat milliy kuch va global strategiya o'rtasidagi juda zarur aloqani yo'qotadi. Tarixiy raqobat AQSh-Sovet munosabatlari ikki yirik davlat o'rtasidagi tarixiy qarama-qarshilikning klassik namunasidir. Biroq, ular oddiy davlat mojarosidan tashqariga chiqadilar. Ular, shuningdek,
tarixda 1 marta dunyo hukmronligiga erishishga urinayotgan ikki davlatni o'z ichiga olgan ikki imperiya tizimi o'rtasidagi kurashni ifodalaydi. Ushbu uchta bayonotdan Amerika xalqi instinktiv ravishda faqat oxirgisini qabul qilishga tayyor. Aksariyat amerikaliklar raqs sovet raqobati global miqyosda ekanligini tushunishadi. Boshqacha bo'lishi mumkin emas. Chunki deyarli barcha ertalabki gazetalar va barcha kechki televizion yangiliklar dasturlari buning vizual dalilidir. Hozirgi kunda amerikaliklar ommaviy axborot vositalari orqali global to'lqinga sozlangan va shuning uchun har tomonlama global raqobat faktlari ularning ongiga yetib borishi juda tabiiy. Ajablanarlisi shundaki, boshqa ikkita bayonot ruhan kamroq o'xshashdir. Mojaroning tarixiy tabiati va Amerika Sovet kurashi yirik davlatlar o'rtasidagi uzoq davom etayotgan kurashlar seriyasining so'nggisi ekanligi haqidagi g'oyani tarixiy xotirasi qisqa bo'lgan va tinchlikka intiluvchi xalq sifatida qabul qilish qiyinroq, tabiiy holat va urush yoki mojaro undan og'ish sifatida. Amerika Sovet raqobati ko'p jihatdan demokratik va totalitar davlat o'rtasidagi kurash emas, balki ikki yirik imperiya tizimi o'rtasidagi to'qnashuv hamdir. Degan da'vo ham unga tushunarsizroqdir. Biroq, haqiqat saqlanib qolmoqda. Amerika Sovet mojarosi haqiqatan ham dunyodagi ikki hukmron imperiya o'rtasidagi global miqyosdagi tarixiy qarama-qarshilikka aylandi. Amerika Qo'shma Shtatlari va Sovet Ittifoqi qariyb yarim asrdan beri to'qnashuvda bo'lib kelmoqda. Bu, shubhasiz, uning davomiyligidagi tarixiy davrdir. Ushbu 10 yilliklar davomida har bir tomon bir-birini o'ziga dushman, uning hayotiy manfaatlari va asosiy mafkuraviy tamoyillariga tahdid deb hisobladi. Ularning har biri bir-birini nafaqat dunyo tinchligiga, balki o'z milliy xavfsizligiga tahdidning asosiy manbai deb hisoblardi. Ularning har biri o'zining g'alabasiga teng keladigan tarixiy voqealar rivojiga ishonchini baland ovozda e'lon qildi va shu bilan birga boshqa tomon g'alaba qozonishidan qo'rqib ketdi. Garchi bunday raqobat urushdan keyingi davrda ikki tomonlama munosabatlarning asosiy xususiyatiga aylangan bo'lsa-da, amerikaliklar buni tan olishda sekin edi. Ikki tomon o'rtasidagi ijtimoiy raqobatning shiddatliligi aftidan 1957 yilda Sputnik ishga tushirilgandan keyingina tushunilgan. Aksincha, Sovet Ittifoqi deyarli har doim o'zini Amerikani quvib etish va undan o'zib ketish imkoniyati nuqtai nazaridan baholagan. Amerika bilan raqobat uzoq vaqtdan beri Sovet hukumatlari faoliyatining leitmotivi bo'lib, Sovet xalqiga G'arbning asosiy demokratik mamlakati bilan doimiy raqobat zarurligini singdirdi. Shu nuqtai nazardan qaraganda, hech bo'lmaganda Sovetlar uchun ikki qudratli davlat o'rtasida sovuq urushning paydo bo'lishi odatiy hodisa, mafkura va tarixning ajralmas qismi edi. Qo'shma Shtatlar uchun hamma narsa boshqacha edi. Ko'pgina amerikaliklar urush davridagi ittifoqni urushdan keyingi davrda tinchlik va hamkorlikning xabarchisi sifatida ko'rdilar. Walter Lippmann 1945 yil fevral oyida Yalta konferensiyasidan so'ng darhol New York Herald Tribune sahifalarida Churchill, Stalin va Roosevelt voqea sodir bo'lgan voqealarning normal rivojini to'xtatib qo'ydi va o'zgartirdi deb e'lon qilganida, shubhasiz, aksariyat amerikaliklarning fikrini bildirdi. Qoida tariqasida, urush tugaganidan keyin parchalanib ketadigan koalitsiya g'alabasi haqida. Harbiy ittifoq hech qanday o'tkinchi hodisa emasligini, faqat umumiy dushmanga nisbatan foydali ekanligini hayot isbotlamoqda. Aslida u yangi xalqaro tartibning o'zagi va o'zagini ifodalaydi. Yaltaning doimiy tarixiy ahamiyati, aslida, Rossiyaning butun Yevropaga nisbatan davom etayotgan ambitsiyalaridan dalolat beradi. Yalta Angliya va Qo'shma Shtatlarning butun Yevropada SSRning ustun roliga roziligiga erishishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan Sovet diplomatiyasining so'nggi nuqtasi bo'ldi. Yaltada G'arb-Sharqiy Yevropa masalasini yana qo'rqinch bilan ko'taribgina qolmay, balki Yevro-Osiyo materigining g'arbiy uchida hukmron mavqega ega bo'lish to'g'risidagi Sovet da'volarini yana ikkilanib va noaniq rad etdi. Shuning uchun Yaltada G'arb Yevropani bo'linishga rozi bo'ldi, deb taxmin qilish noto'g'ri bo'lar edi. Haqiqat shundaki, Franklin D. Roosevelt va Winston Churchill Tehron konferensiyasida 1943 yil noyabr-dekabr oylarida Sharqiy Yevropani haqiqatda Iosif Stalinga topshirgan va Yaltada Angliya va AQSh rahbarlarida bu imtiyozga nisbatan ma'lum shubhalar paydo bo'la boshlagan. Keyin ular Angliya va Qo'shma Shtatlarning butun Yevropa qit'asida demokratiya o'rnatish umidlariga mos keladigan Sharqiy Yevropa uchun hech bo'lmaganda biroz erkinlik to'g'risida muzokaralar olib borishga yakuniy, ammo muvaffaqiyatsiz urinishdi.
Biroq g'arb davlat arboblari urushdan keyin kuchaygan sovet hokimiyatining shafqatsizligiga qarshi tura olmadilar va Stalincha kuch bilan g'arbning soddaligi o'rtasidagi to'qnashuv natijasida hokimiyat ustun keldi. AQSh sovet mojarosi ko'pchilik amerikaliklarni hayratda qoldirdi. Biroq zarba voqealarining tabiiy rivojlanishiga reaksiya sifatida emas, balki achchiq umidsizlik shaklida bo'ldi. Amerikaliklar bu g'alati va vaqtinchalik holat tez orada tugaydi deb o'ylashgan. Keyingi sovuq urush, garchi u ko'plab amerikaliklar orasida beixtiyor his tuyg'ularini keltirib chiqargan bo'lsa-da, baribir tushunmovchilik sifatida ko'rildi va uni katta yarashuv harakati bilan yakunlash kerak edi. Bu AQSh sovet sammitlari oldidan va hatto undan keyin ham davriy umid chaqnashlarini, shuningdek, jamoatchilik fikrining og'riqli va tushkunlikka soluvchi tebranishlarini, DTNT haqidagi eyforiyadan tortib sovuq urush natijasida yuzaga kelgan isteriyagacha tushuntiradi. Aksariyat amerikaliklar, garchi bu haqiqat og'riqli va istamay qabul qilingan bo'lsa-da, AQSh-Sovet munosabatlari haqiqatan ham tarix tomonidan yuzaga kelgan ziddiyat ekanligini anglay boshladilar. Ikki davlat o'rtasidagi raqobat ko'p qirrali kurash bo'lib, uni keng qamrovli va tezkor choralar bilan yakunlab bo'lmaydi va ularning mamlakati uzoq 10 yillar davomida sabr-toqat bilan, ammo qat'iyat bilan kurashishi kerakligi haqida tushuncha kuchaymoqda. Bu shunchaki g'oyalar jangi yoki odamlarning qalbi va ongi uchun kurash emas. Albatta, mafkuraviy raqobat muhim rol o'ynaydi. Lekin so'nggi paytlarda Sovet Ittifoqining inqilobiy g'ayrati va mafkuraviy jozibadorligining pasayishi tufayli uning ko'lami pasayib ketdi. AQSh va SSSR o'rtasidagi ziddiyat asosan hududlar va xalqlar ustidan ta'sir va hukmronlikni kengaytirish istagida, shuningdek, dushmanni qo'rqitish yoki to'xtatib turish uchun harbiy kuchni oshirishda namoyon bo'ladi. Geosiyosiy va strategik mulohazalar ushbu tarixiy to'qnashuvning boshlang'ich nuqtasi, mazmuni va pirovardida natijasini belgilashda hal qiluvchi rol o'ynaydi. AQSh va SSSR o'rtasidagi ziddiyat ikkinchi jahon urushi natijasida Yevropaga asoslangan xalqaro tizimning yemirilishining tabiiy natijasi sifatida yuzaga keldi. Buyuk Britaniyaning siyosiy va moliyaviy ustunligini saqlab qolgan urushdan oldingi davlatlararo munosabatlar tizimi ikki yirik imperiya, Britaniya va Fransiya, bir qancha kichikroq Yevropa imperiyalari, kuchayib borayotgan Yaponiya imperiyasi va jahon sahnasida barqaror muvozanatni saqlashga asoslangan edi. Ikkita yirik kontinental davlat, Germaniya va Rossiya. Boshqa tomondan, Amerika Qo'shma Shtatlari Amerika Senatining Millatlar Ligasiga a'zoligini tasdiqlashdan bosh tortganligi sababli o'zini o'zi izolyatsiya qilish natijasida faol xalqaro munosabatlardan uzoqda edi. Bu dunyo ikkinchi jahon urushida halok bo'ldi. Yevropa hukmronlik qilgan eski dunyo qoldiqlaridan yangi kuchlar muvozanati vujudga keldi. U faqat ikkita yirik davlat tomonidan belgilandi, ikkalasi ham asosan Yevropa bo'lmagan. Amerika allaqachon global miqyosda ta'sirga ega edi va Sovet Ittifoqi tarixiy va mafkuraviy jihatdan jahon qudrati bo'lishga intilib, dunyodagi eng katta qit'ada hukmronlik qildi. Tabiiyki, Sovet Ittifoqi Qo'shma Shtatlarni buyuklik va o'zining mafkuraviy rejalarini amalga oshirish yo'lidagi asosiy to'siq sifatida ko'rdi. Garchi Qo'shma Shtatlar dastlab sirni faqat o'z ittifoqchilari xavfsizligiga tahdid sifatida ko'rdi. Buni ehtiyotkorlik bilan bartaraf etish mumkin edi. Harbiy cheklash siyosatini ishlab chiqdi. Shunday qilib, 26 yoshli fransuz Alexis de Tocqueville bundan bir yarim asr oldin hayratlanarli mulohazalar bilan bashorat qilgan o'sha tarixiy to'qnashuv birinchi o'ringa chiqdi va oxir-oqibat ikki davlatning har biri taqdirini boshqarish uchun yetarli kuchga ega bo'ldi. Dunyo mamlakatlari, garchi mojaro yangi ishtirokchilarni o'z ichiga olgan bo'lsa-da, bu eski, deyarli an'anaviy raqobat va, shubhasiz, yirik dengiz va hukmron qit'a kuchlari o'rtasidagi geosiyosiy to'qnashuvning merosi edi. Shu ma'noda Qo'shma Shtatlar Buyuk Britaniya, ilgari Ispaniya yoki Gollandiya rolini meros qilib oldi. Sovet Ittifoqi esa fashistlar Germaniyasining, ilgari Kayzer Germaniyasi yoki Napoleon Fransiyasi vorisi bo'ldi. Dengiz davlatlari mavjud suv yo'llaridan foydalanib, transokeanik anklavlarni yaratish orqali o'z kuchlarini oshirdilar, ular orqali ular siyosiy va iqtisodiy ta'sir ko'rsatdilar. Qit'a kuchlari xorijdagi intervensionistlarning gegemonligiga qarshi turish uchun materikda hukmronlik o'rnatishga intildi. Tarix shuni ko'rsatadiki, bunday mojarolar odatda uzoq davom etadi va ularni g'alaba yoki murosa yo'li bilan tezda hal qilib bo'lmaydi. Xuddi dengiz kuchlari yoki qit'a mamlakatlari o'rtasidagi to'g'ridan-to'g'ri to'qnashuvlarda bo'lgani kabi, geosiyosiy omillarning o'zi urushdan keyingi ikki yirik davlat o'rtasida mojaroning boshlanishi uchun yetarli sabab bo'lishi mumkin. Vaziyatni murakkablashtiradigan narsa shundaki, Amerika va Sovet Ittifoqi bir-biridan tubdan farq qilar edi.
tarix davomida ulardan oldingi raqiblardan ancha ko'proq. Ularning orasidagi bo'shliqni 10 ta belgi bilan aniqlash mumkin. 1. Yuqorida aytib o'tilganidek, o'zlarining tegishli geosiyosiy pozitsiyalarining imperativlariga ko'ra. 2. Har bir mamlakatning siyosiy ongsizligini shakllantirgan tarixiy tajribaga ko'ra. Qo'shma Shtatlar umumiy o'tmishga ega bo'lmagan, ammo umumiy kelajakka intilgan ixtiyoriy immigrantlarning ochiq, erkin kengayib borayotgan jamiyati edi. Sovet Ittifoqi har doim davlatga bo'ysunadigan, u tomonidan qat'iy tartibga solinadigan va markazdan tashkil etilgan istilolar va mahkumlar turar joylari orqali kengayib boruvchi jamiyat edi. 3. Milliy dunyoqarashni shakllantiradigan yoki mafkura orqali qonuniylashtiriladigan falsafiy qadriyatlarga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari huquqlar to'g'risidagi bilda qayd etilganidek, shaxsga eng yuqori baho beradi. Sovet Ittifoqi shaxsni davlatga bo'ysundirish nazariyasi va amaliyotini qonuniylashtirdi. 4. Qarorlarning qanday muhokama qilinishi, qabul qilinishi va qayta ko'rib chiqilishini belgilovchi siyosiy tashkilot va siyosiy madaniyat bo'yicha. Qo'shma Shtatlarda mustaqil ommaviy axborot vositalari tomonidan mustahkamlangan va yashirin ovoz berish, erkin saylovlar va ijro etuvchi, qonun chiqaruvchi va sud hokimiyatlari o'rtasida vakolatlarni ataylab ajratish orqali ifodalangan ochiq siyosiy raqobat tizimi mavjud. Sovet Ittifoqida hokimiyatning bu shakllarining barchasi yopiq va tartibli rahbariyat qo'lida monopollashtirilgan bo'lib, ular ommaviy axborot vositalarini to'liq senzura qilish va xalqni puxta siyosiy va mafkuraviy singdirishga urg'u berish orqali o'zini o'zi tanlaydi va davom ettiradi. 5. Inson shaxsiyatining ichki mazmunini aniqlashga yordam beruvchi ma'naviy va siyosiy munosabatlarga ko'ra, Qo'shma Shtatlarda diniy erkinlikni maksimal darajada oshirish va davlatning ma'naviy rolini minimallashtirish uchun cherkov va shtat tataylab ajratilgan. Sovet Ittifoqida cherkov diniy qadriyatlarni rasman saqlash maqsadida emas, balki davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanadigan ateizmni singdirish va diniy faoliyatni qat'iy cheklash maqsadida davlatga bo'ysundirilgan. 6. Iqtisodiyotni tashkil etish haqida. Qo'shma Shtatlarda garchi nomukammal bo'lsa-da, iqtisodiy imkoniyatlarni ta'minlaydigan va individual tashabbusni, xususiy mulkni, tavakkalchilikni va foyda olishga intilishni rag'batlantiradigan tizim mavjud va bu tizim ko'pchilik amerikaliklar uchun yuqori turmush darajasini ta'minladi. Sovet Ittifoqida asosiy ishlab chiqarish vositalarini davlat qo'lida markazlashtirish va doimiy iqtisodiy mahrumlik sharoitida yuzaga keladigan erkin tashabbus va xususiy mulkni ataylab cheklash bilan barcha iqtisodiy faoliyat siyosiy rahbarlik tomonidan boshqariladi va nisbatan qoloqlik. 7. Shaxsning ehtiyojlarini qondirish istagini ifodalovchi hayot tarziga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari har doim o'zgarib turadigan, iste'molchiga yo'naltirilgan, juda mobil jamiyat bo'lib, u turli burilishlar va ko'pincha nozik ta'sirlarga duchor bo'lgan biroz ibtidoiy ommaviy madaniyatga ega. Bu kayfiyatda kutilmagan o'zgarishlarga moyil bo'lib, fuqarolik burchini yetarlicha rivojlangan emas. Bu AQShda majburiy harbiy xizmatning yo'qligi bilan ko'rsatilgandek, davlatning shaxsga rasman juda ko'p talablar qo'yishiga to'sqinlik qiladi. Sovet Ittifoqi odamlarning yuqoridan o'rnatilgan madaniyat doirasida yanada qattiqroq, cheklangan va nazorat ostida yashashini targ'ib qiladi. Bu madaniyatdan Sovet fuqarolari Amerikaga qaraganda chuqurroq va ehtimol yaqinroq oilaviy do'stlikdan panoh topadilar. Biroq, barcha Sovet fuqarolarining hayotiga rasmiy sotsialistik vatanparvarlik talablari, shuningdek, ta'limning dastlabki bosqichlarida ham amalga oshirilgan harbiylashtirish katta ta'sir ko'rsatadi. 8. Har ikki tizimning tashqi mafkuraviy jozibadorligiga ko'ra, bu dunyoning qolgan qismida ularga nisbatan munosabatni belgilaydi. Qo'shma Shtatlarda dunyoga aloqa va ommaviy axborot vositalari orqali ta'sir o'tkazadigan, xususan, yoshlar madaniyatini amerikalashtirish va Amerika haqida bo'rttirilgan, Dallasdan ilhomlangan idrok etish orqali ta'sir qiladigan jamiyat mavjud. Sovet Ittifoqi kambag'al mamlakatlar uchun jozibador bo'lib, uni go'yoki adolatli ijtimoiy rivojlanish namunasi deb biladi. U o'zini jahon inqilobining avangardi sifatida ko'rsatadi. Garchi dunyo Sovet jamiyatining turg'unligi, iqtisodiy samarasizligi va siyosiy byurokratizatsiyasiga ishonch hosil qilgani sayin, bunday tasvir tobora xiralashib bormoqda. 9. Bu buyuk davlatlar o'z taraqqiyot yo'lidan o'tgan tarixiy davrlarga ko'ra, o'zining yuksak cho'qqisiga, hayotiylik va qudratning pasayishiga. Qo'shma Shtatlar, shubhasiz, o'zining eng yuqori cho'qqisida. Garchi ba'zilar bu bosqich ortda qolganiga ishonsa ham, Qo'shma Shtatlar hali ham dunyodagi birinchi kuchdir. Sovet Ittifoqi bugungi kunda, butun tarixida bo'lgani kabi, uchinchi rim bo'lishga intilishda davom etmoqda va shuning uchun u ustunlikka erishishdan ko'proq manfaatdor bo'lishi mumkin va unga erishish uchun kerakli qurbonliklarni qilish uchun raqibidan ko'ra ko'proq tayyor bo'lishi mumkin.
un, to'g'ridan to'g'ri maqsadlarni belgilashga bilvosita ta'sir ko'rsatadigan tarixiy g'alaba tushunchasi mazmuniga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari o'zining dunyo tinchligi va global demokratiyaga intilishi, shuningdek, xalqaro munosabatlarning ushbu holatini Amerika ustunligi bilan bog'lash uchun vatanparvarlik va shubhasiz foydali tendentsiyani ko'ngildan bildiradi. Sovet Ittifoqi Amerikani quvib o'tish, tobora o'xshash sotsialistik davlatlar hamjamiyatining boshlig'i bo'lish va Evrosiyo qit'asida hukmronlik mavqeini egallash uchun ko'proq harakat qilmoqda, bu yerda dushmanning ta'siri butunlay yo'q qilinadi. Tarix bir-biriga o'xshamaydigan ikki kuch o'rtasidagi raqobatni bilmaydi. Bunday qarama-qarshiliklar fashistlar Germaniyasi bilan urushda ham paydo bo'lmagan. Biroq, hech qachon bunday mojaroga bunchalik ehtiyotkorlik bilan yondashilmagan. Tarix davomida bunday kattalikdagi to'qnashuvlar, ayniqsa tizimlardagi farqlar tufayli kuchayganida urushga olib keldi. Dengiz va qit'a kuchlari o'rtasidagi mojarolar odatda uzoq davom etishini hisobga olsak ham, Qo'shma Shtatlar va Sovet Ittifoqi avvalgi barcha standartlarga ko'ra bir necha marta bir-biri bilan urushgan bo'lishi kerak edi. Biroq ehtiyotkorlik g'alaba qozondi. Ular urushda bilvosita ishtirok etishga eng yaqin kelgani Koreyada edi. Bu favqulodda cheklov to'g'ridan-to'g'ri har ikki tomon ega bo'lgan yadro qurolining halokatli kuchidan kelib chiqadi. Bu harbiy g'alabadan kelib chiqadigan an'anaviy imtiyozlarni olib tashlaydi. O'zaro munosabatlardagi bu yangi omil vazminlikni rag'batlantiradi. Lekin u ham raqobatni davom ettiradi. Dushmanlik o'ta ishonchsizlik hissi bilan aralashtiriladi. Har bir tomon ikkinchisining hal qiluvchi harbiy ustunlikka erishishiga yo'l qo'ymaslik uchun hamma narsani qilishi kerak, chunki yadro asrida urush boshlanganidan keyin yo'qotishlarni tiklash va tiklash uchun vaqt yo'q. Yadro qurollari kurashning shijoatini yumshatdi, ammo uning tarixiy davomiyligi va intensivligini oshirdi. Imperatorlik raqobati Amerika-Sovet raqobati shunchaki ikki davlat o'rtasidagi kurash emas. Bu ikki imperiya o'rtasidagi kurash. Ikkala tomon ham ikkinchi jahon urushidan keyingi to'qnashuvdan oldin imperatorlik fazilatlariga ega edilar. Biroq, to'qnashuv ularning o'ziga xos imperiya ustunliklarining strategik ahamiyatini kuchaytirdi va ularning bu yo'nalishdagi rivojlanishini tezlashtirdi. Ba'zilar aytishlari mumkinki, bunday qarash Sovet Ittifoqi va Qo'shma Shtatlar o'rtasida qandaydir ma'naviy tenglik mavjudligini ta'kidlash bilan barobardir. Men savolni bunday qo'ymayman. Men imperiya atamasidan, axloqiy jihatdan neytral atama sifatida, yagona markazdan boshqariladigan siyosiy munosabatlarning iyerarxik tizimini tavsiflash uchun foydalanaman. Bunday imperiyaning axloqiy imperator hokimiyatidan qanday va qanday maqsadlarda foydalanilishi va u tatbiq etayotganlarning roziligi darajasi bilan belgilanadi. Aynan shu yerda Amerika va Sovet imperiya tizimlari o'rtasidagi farqlar eng aniq namoyon bo'ladi. Moskva imperiyasi uchta qatlamdan iborat. Birinchidan, Buyuk Rossiya imperiyasi. 135 million buyuk ruslar hukmronligi ostida turli rus bo'lmagan millatlarga mansub 140 millionga yaqin fuqarolar, jumladan, Markaziy Osiyodagi taxminan 50 million musulmon va 50 million ukrainaliklar mavjud. Ikkinchidan, Sovet imperiyasi bor. Moskva 120 millionga yaqin Sharqiy Yevropa, 15 million afg'on va 2 million mo'g'ul yashaydigan o'zining sun'iy yo'ldosh mamlakatlari ustidan nazoratni amalga oshiradi. Uchinchidan, biz Moskva kommunistik imperiyasini nomlashimiz kerak. Uning tarkibiga uning imperator mijozlari kiradi. Kuba, Nikaragua, Vietnam, Angola, Efiopiya, Janubiy Yaman va Shimoliy Koreya. Bu davlatlar siyosiy yetakchilik, harbiy yordam va iqtisodiy yordam uchun Moskvaga qaram bo'lib qolgan. Ularning aholisi taxminan 130 million kishini tashkil qiladi. Shunday qilib, 135 million buyuk ruslar imperatorlik tizimi ustidan siyosiy nazoratni amalga oshiradilar. Ular o'zlari bilan birgalikda Yevroosiyo qit'asida va chet el hududlarida yashovchi 545 millionga yaqin odamni o'z ichiga oladi. Biroq, asosan, bu imperiya chegaralari bir-biriga tegib turgan mamlakatlarni o'z ichiga oladi va uzoq va shafqatsiz tarixiy ekspansiyaning samarasidir. Darhaqiqat, Rossiya imperiya tizimining o'ziga xos xususiyati, bu rus jamiyatining militaristik tashkil etilishi va omon qolish instinkti tomonidan belgilab qo'yilgan hududiy o'sish istagi o'rtasidagi bog'liqlik. Buni rus tarixchilari va boshqa mamlakatlar tarixchilari qayta-qayta qayd etishgan. Qadim zamonlardan beri rus jamiyati harbiy asosda safarbar qilingan va qat'iy tartibga solinadigan va xavfsizligi asosiy tashkiliy rag'bat bo'lib xizmat qilgan davlat vositasi orqali siyosiy o'z ifodasini topdi. Aniq belgilangan davlat chegaralarining yo'qligi hududiy kengayishni xavfsizlikni ta'minlashning aniq yo'liga aylantirdi va bunday kengayish yangi ziddiyatlar, yangi tahdidlar, demak, yangi ekspansionistik intilishlarni keltirib chiqardi. To'xtovsiz tarixiy sikl harakatga keltirildi.
ishonchli xavfsizlikning yo'qligi ekspansionizmni keltirib chiqardi. Ekspansionizm ishonchli xavfsizlikning yetishmasligini keltirib chiqardi. Bu esa o'z navbatida yanada kengayish siyosatini kuchaytirdi. Shunday qilib, Rossiya tarixi uzluksiz hududiy kengayish tarixidir. Moskovaning shimoli sharqiy tekisliklari va o'rmonlaridan kengayish deyarli doimiy ravishda 300 yildan ortiq davom etdi. Uning bir qismi asosiy raqib kuchlarga qarshi g'arb tomon oldinga siljish edi. Natijada Shvetsiya Boltiq bo'yining sharqiy qirg'og'idan quvib chiqarildi va Polsha Litva respublikasi bo'lindi. Ekspansiya, shuningdek, Usmonli imperiyasiga yetkazilgan bir qator mag'lubiyatlardan so'ng Ukraina kazaklari va Qrim tatarlarining bo'ysunishi, shuningdek, Kavkaz va O'rta Osiyo musulmonlarining bir qancha xalqlarini o'z ichiga olishi bilan yakunlangan janubga to'xtovsiz yurishda ham namoyon bo'ldi. Shu bilan birga, Xitoy imperiyasi chegarasi bo'ylab sharqqa va Kamchatkaga ko'chmanchilar, surgunlar va harbiy ekspeditsiyalarning doimiy oqimi bor edi. Hajmi va davomiyligi bo'yicha bu hududiy kengayish, shubhasiz, tarixga ma'lum bo'lgan eng shuhratparast va tinimsiz imperiya harakatlaridan biridir. Deyarli 2 asr davomida Moskva har yili Gollandiya yoki Vermont shtatiga teng hududni qo'shib oldi. Shunday qilib, ruslar dunyodagi ko'chmas mulkning eng katta qismini nazorat qilishga muvaffaq bo'lishdi. Ular buni Yevropa Rossiyasi deb nomlanuvchi ulkan hudud, ichki hududlarni ancha zich joylashtirish va Boltiq bo'yi mintaqasining, shu jumladan Kaliningrad, strategik ahamiyatga ega bo'lgan mustamlaka postlarida, Belorussiya, Sharqiy Ukrainada kichikroq, ammo siyosiy ahamiyatga ega bo'lgan joylarga joylashtirish orqali amalga oshiradilar. Qora dengizning shimoli-sharqiy qirg'og'ida, Qozog'istonning katta hududlarida va Trans-Sibir temir yo'li bo'ylab Sovet uzoq sharqiga qadar bo'lgan uzun xavfsizlik kamari bo'ylab, buning yordamida keng yashamaydigan Sibir tashqi dunyodan samarali ravishda ajratilgan va asta-sekin mustamlaka qilish uchun mavjud. Ikkinchi jahon urushi davrida va undan keyin Moskvaning hukmronligi deyarli butun sharqiy Yevropani qamrab oldi. Bu, shuningdek, subyektlarning mafkuraviy o'zgarishi bilan qo'llab-quvvatlangan harbiy egalik tufayli sodir bo'ldi. Moskva nomidan hokimiyatni unga qaram bo'lgan mahalliy kommunistik funksionerlar amalga oshira boshladilar, asta-sekin o'z lavozimlari va imtiyozlarini saqlab qolishdan ko'proq manfaatdor bo'la boshladilar. Bu jamiyat Varshava shartnomasi tomonidan mustahkamlandi va 80-chi yillarning boshlarida iqtisodiy tashkilot, o'zaro iqtisodiy yordam kengashining tashkil etilishi bilan mustahkamlandi. Sharqiy Yevropaning Sovet Ittifoqi bilan yaqinroq iqtisodiy integratsiyasi uchun Moskva tomonidan tobora ko'proq foydalanilmoqda. Shunday qilib, Rus imperatorlik tizimi, o'zining elita hokimiyati, strategik aholi punktlari va milliy bo'ysunishi bilan boshqa so'nggi imperiyalardan tubdan farq qildi. Kichik aholi punktlari paydo bo'ladigan chekka hududlarga dengizni kengaytirish bu holatda qo'llanilmadi. Hamma narsa Rossiya uchun tabiiyroq yo'l bo'ylab ketdi. Bu qo'shni hududga uzluksiz kirib borish jarayoni bo'lib, u qo'shimcha er olish zarurligini ta'kidlagan qadimiy omon qolish instinktidan kelib chiqqan. Ishonchli xavfsizlikning yo'qligi uzluksiz kengayish tiliga tarjima qilingan. Natijada, Rossiya tarix davomida tez-tez bosqinchilik qurboni bo'lmay, imkoniyat tug'ilganda u yoki bu yo'nalishda markazdan hujum qiladigan doimiy tajovuzkor bo'lib kelgan. So'nggi 2 asr davomida Rossiyaga qarshi sodir etilgan har qanday tajovuzkorlik harakatlari Rossiyaning o'z qo'shnilariga qarshi olib borgan ekspansionistik harakatlari ro'yxatidan mitti. Buyuk rus imperializmining yirtqich tabiati shubhasizdir. Doimiy xavf-xatarning mashhur tuyg'usi haqiqatan ham ruslarga xosdir, lekin Rossiya tez-tez tajovuz qurboni bo'lganligi uchun emas, balki uning organik ravishda kengayishi tabiiy ravishda qarshilikka sabab bo'lgan hududiy egallashlarga olib kelganligi sababli. Ikki muallif bu muammoni juda ishonchli izohlagan. Richard Pipps o'zining Omon qolish yetarli emas, 1984 kitobida shunday yozadi. Albatta, aql-idrok buni tushunmaydiganlarga ham ayta oladi. Xuddi qayta-qayta talon-taroj qilingan odam kabi, doimiy bosqinchilik nishonida bo'lgan davlat ham o'z hududi bo'yicha dunyoda eng yirik davlatga aylana olmaydi. Boyib ket. 90-chi yillarda o'tgan asrda Rossiya bosh shtabi Rossiyaning davlat tashkil topganidan beri urushlarda ishtirok etish tarixini batafsil o'rganib chiqdi. Ushbu tadqiqotning qisqacha mazmunini o'z ichiga olgan jildda nashriyot o'quvchilarga o'z mamlakatlarining harbiy yutuqlari bilan faxrlanishlari va kelajakka ishonch bilan qarashlari mumkinligini ma'lum qildi. 1700 va 1870 yillar oralig'ida Rossiya 106 yil davomida jang qildi. 38 ta harbiy yurishda qatnashdi. Ulardan 36 tasi hujumkor va faqat 2 tasi mudofa. Aaron Wildavskiyning Beyond Containment 1983 kitobida Max Singer shunday degan.
Sovet ittifoqini to'liq himoyalanmagan deb ta'riflash yaxshidir. Sovet ittifoqi o'z mafkurasi yoki uning nazorati ostidagi imperiyani kengaytirish istagi tufayli juda ehtiyotkor va sabrli bo'lsa ham, tajovuzkor siyosatga sodiqligini bejiz ta'kidlaydigan odamlar bor. Biroq Sovet siyosati va uning biz uchun xavfi SSSR mudofaa yoki tajovuzkor mulohazalar bilan bog'liq bo'lishidan qat'iy nazar bir xil bo'lib qolayotganligi sababli men bu mulohazalarni haqoratli deb aytishga hech qanday asos ko'rmayapman. Ehtimol bu shundaydir, lekin bunday bo'lmasa bu biz uchun oson emas. Agar Sovet ittifoqini himoyachi kuch deb hisoblasa, xayoliy mudofaa talablaridan norozilik yengillik keltirmaydi. Bu norozilik biz kuchli ekanmiz, u o'zining asosiy maqsadi imperiyani saqlab qolishni ishonchli kafolatlay olmasligidan kelib chiqadi. Shuning uchun biz uning talablariga qarshilik ko'rsata olsak, u qoniqish his qila olmaydi. Bundan tashqari, tinimsiz hududiy kengayishning muqarrar oqibati buyuk rus xalqi orasida imperatorlik ongining paydo bo'lishi edi. Imperatorlik ongi tushunchasiga ta'rif berish qiyin bo'lishi mumkin, ammo g'oyani ifodalash qiyinligi uni kun tartibidan olib tashlamaydi. Ruslarning o'zlarini o'z xalqlarining katta akasi sifatida ko'rsatishni talab qilishlarida hayratlanarli darajada imperatorlik bor. Imperatorlik pozitsiyasi, shuningdek, 19. asrda Helsinki va Varshavada sodir bo'lganidek, Rus pravoslav cherkovining ulkan soborlarini ularning hukmronligi ostidagi mamlakatlar poytaxtlarining markazida qurish to'g'risidagi o'z-o'zidan qaror qabul qilishda ham namoyon bo'ldi. 1919 yilda mustaqillikka erishgan polyaklar tomonidan portlatilgan Varshava sobori o'rniga 30 yildan so'ng Moskvada Stalinni abadiylashtiradigan madaniyat saroyi qurilgani tasodif emas. Buyuk ruslar orasida Moskva Sovet Ittifoqi va Sharqiy Yevropaning rus bo'lmagan xalqlarini ona Rossiyaning alohida hududi sifatida saqlab qolish kerak degan chuqur ildiz otgan. Imperator va iyerarxik munosabatlarni birinchi qo'ldan tahlil qilish uchun 1981 yil dekabr oyida harbiy holat joriy etilganidan keyin iste'foga chiqqan Polshaning Vashingtondagi sobiq elchisi Romuald Spasovskiyning hisobotini o'qish kerak. Buyuk rus imperatorlik ongi bu uzoq vaqt davomida Moskvani 3-chi Rim bilan omon qolish va hokimiyatni saqlab qolishning millatchilik instinktlari va universalistik turdagi mafkuraviy turtki bilan bog'liq bo'lgan diniy messianizmning murakkab o'zaro bog'liqligi, hududning kengayishidan kelib chiqadigan doimiy xavf-xatar hissi ham shu onning bir qismi bo'lib, uning tashqi dunyoga paranoyak munosabati hamma joyda ichki va tashqi dushmanlarni ko'rishga bo'lgan kommunistik havas tufayli yanada kuchaydi. Turli xillikni normal deb hisoblaydigan Amerika nuqtai nazaridan farqli o'laroq, Sovet dunyoqarashining mafkuraviy tarkibiy qismi butun insoniyat ma'lum tarixning temir qonunlari bilan boshqariladi, degan g'oyaga asoslanadi. Ularni faqat Sovet rahbarlari to'g'ri tushuna oldilar. Shunday qilib, doktrinachi o'zini o'zi solihlik Sovet rahbarlarini dunyoqarashiga ega bo'lmagan barcha mamlakatlarni, ayniqsa Amerikani o'zlariga tubdan dushman deb hisoblashga majbur qiladi. Muxtasar qilib aytganda, Amerika nuqtai nazaridan farqlar normaldir. Rossiyaga ko'ra, bu mojaroning alomatlari. Zamonaviy davrda ushbu murakkab rag'batlar tarmog'i tashqi siyosat qiridosini yaratish va qo'llab-quvvatlashga yordam beradi. Unda o'nlab yillar davomida Qo'shma Shtatlar bilan raqobat bilan o'lchanadigan dunyo hukmronligi istagi asosiy harakatlantiruvchi kuchga aylandi. Rossiyaning o'ziga xos hududiy ekspansiyasi va 3-chi Rim konsepsiyasining tarixiy davomchisi bo'lgan Sovet kommunistik mafkurasining davom etishi muqarrar ravishda Moskvani g'arbiy va sharqiy chekkalarida ushlab turish uchun chet elga kirib kelgan kuch bilan to'qnashuvga olib keladi. Evrosiyo qit'asi va bu transokeanik kuch ko'p jihatdan imperiya xarakteriga ega edi. Dastlab Amerika ekspansiyasi Rossiya ekspansiyasiga juda o'xshash edi. Bu birinchi navbatda 19. asrda Amerika Qo'shma Shtatlari tomonidan ilgari Meksikaga tegishli bo'lgan hududlarni bosib olishiga ishora qildi. Boshqa tomondan Amerika ekspansiyasi, ayniqsa bu asrning boshidagi taqdir ta'limoti davrida Amerika kuchining okeanik xususiyatini aks ettirdi. Dengiz kuchi orqali Qo'shma Shtatlar siyosiy hukmronlikni Kuba va Karib dengiziga, Markaziy Amerikaga va Gavayi orollaridan tashqarida Filippin orollarini harbiy qo'lga kiritish orqali deyarli Osiyo qirg'oqlarigacha kengaytirdi. Bunday ochiq imperializm demokratik universalizm bilan mafkuraviy jihatdan oqlandi.
Shu bilan birga, Amerikaning erkin va nisbatan boy mamlakat sifatidagi jozibadorligidan foydalanildi. Amerika imperator tizimi o'zining to'liq rivojlanishini faqat 2-chi jahon urushidan keyin oldi. Uning paydo bo'lishi asosan tasodifiy edi. 2-chi jahon urushidan hech qanday zarar ko'rmasdan chiqqan Qo'shma Shtatlar yalpi milliy mahsulotga ega bo'lib, jahon iqtisodiyoti mahsulotining yarmidan ko'prog'ini tashkil etgan holda dunyoda yetakchi davlat edi. Bu holat aslida Qo'shma Shtatlarni imperiyaga aylantirdi. Ham xalqaro, ham ichki xususiyatga ega bo'lgan sabablarga ko'ra, Qo'shma Shtatlar dunyoning biron bir mintaqasida sodir bo'layotgan voqealarga endi befarq bo'lolmaydi. AQShning imperatorlik maqomini qonuniylashtiradi deyish mumkin bo'lgan siyosiy va harbiy aloqalar sovuq urushning paydo bo'lishi natijasida shakllandi. G'arbiy Yevropadan chiqish haqidagi dastlabki niyat Sovet Ittifoqidan tahdidning kuchayishi natijasida tark etildi. Uzoq Sharqdagi Amerika xavfsizligining toraygan perimetri Koreya urushi boshlanganidan keyin qayta ko'rib chiqilishi kerak edi. Qo'shma Shtatlar Eronning ichki parchalanishi va Sovet qo'shinlarining Afg'onistonga bostirib kirishi natijasida Janubiy Osiyodagi Amerika manfaatlarini ushbu mintaqa mamlakatlari yordamida himoya qilish strategiyasidan voz kechdi. Sovet Ittifoqi singari Qo'shma Shtatlar ham geosiyosiy imperativlarga duch keldi. Evrosiyoni kim nazorat qilsa, u yer yuzida hukmron mavqeni egallaydi. Agar Sovet Ittifoqi ushbu qit'aning chekka hududlarini G'arbiy Yevropa, Uzoq Sharq va Janubiy Osiyoni egallab olsa, u nafaqat ulkan insoniy, iqtisodiy va harbiy resurslar ustidan nazoratni o'rnatadi, balki G'arbiy yarim shar Atlantikaga geostrategik yondashuvlarga ham erishadi va Tinch okeanlari geostrategik chegaralar tasodifan bu tarzda belgilanmagan. Kreml rahbarlari Amerikaning Yevroosiyodagi mavjudligini geosiyosiy intilishlariga erishish yo'lidagi asosiy to'siq sifatida ko'rishga majbur. Xuddi shunday, Qo'shma Shtatlar Shimoliy Amerikaning mudofaasini tashkil qilish zaruratini yo'qotib, transokeanik pozitsiyasini front mudofaasi sifatida ko'rishi kerak. Garchi Amerika Qo'shma Shtatlari imperator rolini o'zini imperatorlik kuchi deb hisoblamagan holda o'z zimmasiga olgan bo'lsa-da, bugungi kunda uning tashqi siyosatidagi munozaralar imperator mulklarini qanday qilib eng yaxshi himoya qilish va boshqarish kerakligi haqida bormoqda. Va siyosiy spektrning har ikki tomonida imperator dalillari qabul qilinmoqda. Bu AQShning 3-chi dunyodagi siyosati, xususan, shoh hukmronligidagi Eron yoki Ferdinand Markos davridagi Filippin kabi davlatlarga nisbatan siyosati haqidagi bahslarda yaqqol namoyon bo'ldi. Bunday ssenariy tez-tez takrorlanadi. Amerika iqtisodiy va harbiy yordami 3-chi dunyoning strategik muhim g'arbparast mamlakatlariga yuboriladi. Ulardan birida AQShga dushman bo'lgan ichki kuchlar hujumi ostida bo'lgan avtoritar hukumat mavjud. O'nglar milliy manfaatlar Qo'shma Shtatlardan hokimiyatda do'stona rejimni saqlashni talab qiladi, deb ta'kidlaydi. Solchilar Qo'shma Shtatlar hukumatni islohotga majburlash yoki hatto iste'foga chiqish uchun mavjud yordam dasturlari yordamida foydalanishi kerak, deb ta'kidlaydi. Birinchi holda, AQShning kuchi va ta'siridan Amerika pozitsiyalarini mustahkamlash, ikkinchidan, suveren davlatda ichki o'zgarishlarni amalga oshirish uchun foydalanish kerak. Biroq, har ikki tomon ham Qo'shma Shtatlar o'z vakolatlaridan boshqa davlatning ichki ishlariga ta'sir o'tkazish huquqiga ega ekanligiga rozi. Sovet imperiyasidan farqli o'laroq, Amerika imperiyasi umumiy chegaralarga ega emas, nisbatan tarqoq va bilvosita aloqalar orqali saqlanadi. Garchi AQSh hukmronlik qiladigan imperiya tizimi G'arbiy Yevropa, Yaponiya va Janubiy Koreyaning Amerika protektoratlari sifatidagi maqomini samarali belgilaydigan shartnoma majburiyatlari bilan tuzilgan bo'lsa-da, bu ko'proq umumiy manfaatlar va norasmiy etnik va biznes aloqalari tarmog'idir. Amerikaning konsensus asosida demokratik qarorlar qabul qilishga xos moyilligi uning siyosiy, iqtisodiy va harbiy hukmronligini zaiflashtiradi. AQSh himoyasi ostidagi eng muhim ittifoqchilar G'arbiy Yevropa, Kanada, Yaponiya va Janubiy Koreyadir. Ammo Amerikaning Yaqin Sharqda, Isroil va Misr, Janubi G'arbiy Osiyoda, Pokiston va Janubi Sharqiy Osiyoda, Tailand va Filippin ham qaram mijozlari bor. Imperatorlik tizimi umuman olganda 780 milliondan ortiq odamni qamrab olgan, Sovet imperiyasining 545 million aholisi bilan solishtirganda, ammo Sovet raqibining mafkuraviy birligi, siyosiy markazlashuvi va hududiy yaxlitligi yo'q. Shuning uchun Amerika imperiyasining chegaralarini aniq belgilash unchalik oson emas. Dastlab, ikkala imperator tizim ham ikki davlatning hamdo'stligi edi. Roosevelt va Churchill timsoli bo'lgan Angliya-Amerika hamdo'stligi Buyuk Britaniyaga G'arbiy alyans doirasida imtiyozli maqom berdi. Bu maxsus munosabatlar Britaniya rahbarlariga Washingtonga misli ko'rilmagan ta'sir o'tkazish imkonini berdi,
Bu esa Londonga nisbatan o'ynagan mo'tadil rolida juda yaqqol namoyon bo'ldi. Koreya urushi paytida Washingtonga nisbatan kommunistik Xitoy bir muncha vaqt kegan Xitoy Sovet blokidagi kichik hamkor bo'lgan. Bu Sovet yordamiga bog'liq edi, lekin Sovet ittifoqiga hech qanday bo'ysunmas edi. Mao Zedong Stalinga nisbatan hurmat bilan munosabatda bo'lgan. Biroq qudrati pasayib borayotgan va o'ziga xos mavqei asta sekin yo'qolib borayotgan Buyuk Britaniyadan farqli o'laroq Xitoy yuksalishda edi. Bu esa oxir-oqibat Kreml bilan hal qiluvchi tanaffusga olib keldi. Shunday qilib, sof Sovet imperiyasi doirasidagi so'zsiz yetakchilik Moskva uchun katta geosiyosiy qimmatga tushdi. Amerika imperatorlik tizimining moslashuvchanligi uchun tashqi va ichki ta'sirlarga qarzdor. Tashqi siyosat sohasida mudofaaviylik Amerikaning G'arbiy Yevropa va Uzoq Sharq bilan xavfsizlik bo'yicha dastlabki aloqalarini, shuningdek, tez orada urushdan vayron bo'lgan protektoratlarni iqtisodiy qayta qurish bo'yicha keng rejalarni belgilab bergan omil bo'ldi. Ichki omil Amerika jamiyatining rang-barang etnik tarkibi bo'lib chiqdi. Sovet ittifoqidan farqli o'laroq, ko'plab millatlar hukmron millatga bo'ysunib, oxir-oqibat xavfli ichki portlashga olib kelishi mumkin. Amerikaning o'ziga xos etnik xilma-xilligi ko'plab amerikaliklar kelgan mamlakatlarga ta'sir qiladigan teskari madaniy portlashga olib keldi. Bu ta'sir Angliya bilan aniq aloqalardan tashqariga chiqadi. Amerikaning Italiya, Irlandiya va Polsha kabi ko'plab mamlakatlarda chuqur ildiz otgan mashhurligi bevosita bu mamlakatlar aholisiga ularning amerikalikka aylangan millionlab qarindoshlarining ta'siri bilan bog'liq. Bu Amerika turmush tarzining ijobiy va jozibador ta'sirini kuchaytiradi va rasmiy aloqalarni yanada mustahkamlaydigan siyosiy hamdardlikni keltirib chiqaradi. Shuningdek, u Qo'shma Shtatlarga chet eldagi qarindoshlari bo'lgan amerikaliklarni diplomatik va biznes lavozimlarida qo'llash orqali bunday afzallikni ataylab rivojlantirishga imkon beradi. Osiyolik amerikaliklar soni ortgan sari Koreya, Yaponiya, Xitoy, Hindiston va Janubi Sharqiy Osiyo bilan munosabatlarda ham xuddi shunday jarayon rivojlana boshlaydi. Nihoyat, Amerika imperatorlik tizimining siyosiy rishtalari Amerikada sodir bo'layotgan ijtimoiy-iqtisodiy o'zgarishlarning dinamik va o'ta ijodiy tabiati bilan mustahkamlanadi. Ular siyosiy va iqtisodiy rivojlanishning namunalari bo'lib, yuz minglab chet ellik talabalarning Amerikaga ixtiyoriy oqimiga yordam beradi. Bularning barchasi hech bo'lmaganda Amerika harbiy qudratining xorijdagi dastlabki kengayishi kabi muhim aloqalar tarmog'ini yaratadi. Bu omillar, ayniqsa, Amerika qudratining okeanlararo tabiati natijasida Qo'shma Shtatlarga qaram bo'lgan davlatlar o'zlarini chin dildan uning haqiqiy ittifoqchilari deb bilishadi va aslida shunday. Bunda AQSh bilan siyosiy tafovutlar va iqtisodiy ziddiyatlarning mavjudligini e'tibordan chetda qoldirmaslik kerak. Biroq bu farqlar umumiy manfaatlar ustunligi doirasida geografik masofa siyosiy jozibadorlikni yuzaga keltirganda yuzaga keladi. Mening qo'shnimning qo'shnisi mening do'stim, lekin mening qo'shnim emas. Sovet imperiyasining yaxlit hududiy tabiati, aksincha, qo'shni davlatlar Moskvaga tabiatan dushman va hukmron kuch sifatida qarashlarini anglatardi. Shuning uchun hatto uning rasmiy ittifoqchilari ham tez-tez norozilik bildiradilar va ko'p jihatdan potensial ishonchsizdirlar. Sovet ittifoqiga geografik jihatdan yaqin kommunistik Xitoy va Yugoslaviya Kreml bilan uzildi. Yugoslaviya bilan bo'linish Sharqiy Yevropa uchun xavfli pretsedent bo'ldi va Xitoy bilan bo'linish ayniqsa qit'ada hukmronlik qilishga intilayotgan Sovet ittifoqiga zarar keltirdi. Moskvaning eng samimiy do'stlari orasida Kuba va Vyetnam kabi jug'rofiy jihatdan uzoq mamlakatlar ham borligi ajablanarli emas. Vashington va Moskva o'rtasidagi imperiya mojarosi ularning keng doiradagi xalqaro muammolarni hal qilishdagi yondashuvlaridagi chuqur farqlarni yaqqol ko'rsatib turibdi. Bu, shuningdek, u yoki bu tomonning tarixiy muvaffaqiyati dunyoga nimani anglatishini tushunishga imkon beradi. Global raqobat Amerika va Rossiya o'rtasidagi to'qnashuv endi global miqyosda. Biroq, dastlab bunday emas edi. Sovuq urush dengiz va kontinental kuchlar o'rtasidagi Yevropadan qolgan narsalarni nazorat qilish uchun raqobat sifatida boshlandi. Sovet tomoni urushdan keyingi davrda Qo'shma Shtatlar o'z qo'shinlarini Yevropadan olib chiqib ketishini aniq kutgan edi. Bu prezident Ruzveltning Stalinga bergan qat'iy va'dasidan kelib chiqdi. Urushda mag'lubiyatga uchragan yoki charchagan Yevropaning barcha yirik kuchlari bilan Qizil armiyaning Yevropaning markazida bo'lishi hal qiluvchi geosiyosiy oqibatlarga olib keladi. Agar Amerika Yevropani tark etsa, G'arbiy Yevropa davlatlari Moskva talablariga bo'ysunishi kerak edi. Biroq Amerika tezda G'arbiy Yevropani tark eta olmaydi, degan xulosaga keldi. Qo'shma Shtatlar bu mamlakatlar bilan Atlantika okeani orqali bog'langan madaniy va siyosiy jihatdan yagona jamoaning bir qismi edi. Amerika Yevropa ishlariga tobora ko'proq aralashib borar ekan,
o'zi ham, Rossiya ham bir-biriga o'xshash bo'lishga intilmagunicha hech bir davlat o'z maqsadlariga erisha olmaydi, degan paradoksal xulosaga keldi. Amerika hududiy kuchga aylanishi kerak edi. Bunga transkontinental ittifoq tuzish, Amerikaning yirik quruqlikdagi kuchlarini Yevropada joylashtirish va ularni dengiz va havo kuchlari hamda yadroviy kafolat bilan qo'llab-quvvatlash orqali erishdi. Yadro tahdidi dastlabki yillarda Amerikaning Yevropadagi an'anaviy kuchlarining qiyosiy zaifligini qopladi. Aksincha, Yevropada o'z kuchini cheklab qo'ygan va dastlab AQShning yadro monopoliyasidan qo'rqqan Sovet Ittifoqi nafaqat yadro quroliga ega bo'lishi, balki dengiz kuchini ham oshirishi kerak edi. Bu esa unga yaratgan tuzoqdan chiqib ketishga imkon beradi. Amerika Qo'shma Shtatlari Yevropani to'sishdi. 50-yillarning oxiriga kelib, Sovet Ittifoqi ikkala muammoni ham hal qilishga muvaffaq bo'ldi. U o'z qudratini oshirgan sari, o'zini tutib olish siyosatini e'tiborsiz qoldirib, o'zining siyosiy, mafkuraviy va harbiy ishtirokini Yevropadan uzoqroq hududlarga ham kengaytira boshladi. U Kuba va Indochinada uzoq muddatli mavjudligini ta'minladi va Indoneziya, Afrika va Yaqin Sharqda vaqtinchalik ko'priklar yaratdi. 70-yillarda u Janubiy Vietnam, Kambodja, Kampuchiya, Laos, Efiopiya, Janubiy Yaman, Angola, Mozambik, Afg'oniston va Nikaraguada o'z ta'sirini kengaytirib, bir qator boshqa mamlakatlarda o'z ta'sirini kuchaytirib, 3-chi dunyoga qarshi geosiyosiy hujum boshladi. 80-yillarda Sovet Ittifoqi birinchi navbatda kontinental kuch bo'lib qolgan bo'lsa-da, Sovet harbiy mavjudligi butun dunyoga tarqala boshladi. Hozirgi vaqtda Sovet Ittifoqiga moyil rejimlar butun dunyo bo'ylab tarqalib ketgan. Amerika va Rossiya o'rtasidagi global qarama-qarshilik yangi hodisa. Hech qachon ikki kuch bunday keng jabhada raqobatlashmagan. Bundan tashqari, hech qachon asosiy raqib kuchlardan birining kuchining zaiflashishi ikkinchisiga sezilarli global ustunlik bermagan. Hatto AQSh Sovet duopoliyasining vujudga kelishiga sabab bo'lgan 2. jahon urushi ham bunday bir yoqlama natijaga olib kelishi mumkin emas edi. Nemis-yapon g'alabasi dunyo o'ljalarining bo'linishiga olib keladi. Garchi g'arbiy yarim shar hech bo'lmaganda bir muncha vaqt to'g'ridan-to'g'ri nemis-yapon gegemonligidan tashqarida qoladi. Avvalgi yirik tarixiy raqobatlar mintaqaviy jihatdan yanada cheklangan edi. Birinchi jahon urushi, birinchi navbatda, ittifoqchi kuchlar tomonidan Germaniyaning qit'ada hukmronlik qilishiga yo'l qo'ymaslik uchun olib borilgan Yevropa urushi edi. Ikki qit'a bo'lmagan dengiz kuchlari, Buyuk Britaniya va Qo'shma Shtatlar uning natijalariga hal qiluvchi hissa qo'shdilar, ammo urushning oqibatlari asosan Yevropa bilan cheklangan edi. Xuddi shunday, Napoleon tomonidan olib borilgan urushlar Buyuk Britaniyaga qarshi kurashish uchun kontinental tizimni yaratishga urinishni o'z ichiga oldi va bu urinishning muvaffaqiyatsizligi Londonga dunyodagi hukmron mavqeini berdi. Ammo bu ham hech qanday samarador global ustunlik emas edi. Yevropaning ko'p qismi, Osiyo va G'arbiy yarim sharning yirik hududlari Britaniya ta'siridan tashqarida qoldi. Zamonaviy raqobatning global miqyosi nafaqat transokeanik va transkontinental kuchlar o'rtasidagi misli ko'rilmagan to'qnashuvdan kelib chiqadi. Ularning har biri o'z imperator tizimi tomonidan ta'minlanadi, balki qurol-yarog' va ommaviy kommunikatsiyalarning takomillashuvi bilan ham bog'liq. Zamonaviy qurollar ham masofa ham vayron qiluvchi kuch jihatidan chinakam global urush konsepsiyasiga mazmun bag'ishlaydi va umumbashariy yo'q qilish tahdidiga haqiqiy ma'no beradi. Kosmosni nazorat qilish uchun kurash yoki, har holda, bu sohada raqobatchining monopoliyaga kirishiga yo'l qo'ymaslik uchun kurash hozir ham dunyoda hukmronlik uchun kurashning ajralmas qismidir. Shu bilan birga, ommaviy kommunikatsiyalarning umumjahon savodxonligi bilan uyg'unligi siyosiy mafkuraviy raqobatni geografik jihatdan cheksiz qiladi. Har bir qit'a qarama-qarshi xabarlar va raqobatlashuvchi ijtimoiy modellarga bo'ysunadi. Kelajak haqidagi Amerika va Sovet konsepsiyalari va insoniyat holatiga chuqur turlicha falsafiy baholar ko'p hollarda butun dunyoda davom etayotgan munozaralar va polemikalar markazida. Yuqorida qayd etilgan omillarning barchasi Sovet-AQSh mojarosining uzoq davom etgan tarixiy qarama-qarshilikka aylanishiga yordam beradi. Ushbu raqobat davomida diplomatik muhitda davriy o'zgarishlarni kutish kerak. Ehtimol, 70-yillarning detentesi, 80-yillar oxirida yangi shaklda qayta tiklanadi. Biroq, vaqti-vaqti bilan yuzaga keladigan taktik murosalar ikki davlat o'rtasidagi munosabatlar asosida yotgan doimiy qarama-qarshilikni yashira olmaydi. Geosiyosiy voqeliklardan kelib chiqqan va mafkura va tizimlardagi tafovutlar tufayli keskinlashgan mojaro bu munosabatlarning leytmotivi bo'lib qolaveradi. Ammo tarixda birinchi marta yadro qurolining halokatli kuchi tufayli yuzaga kelgan ehtiyotkorlik global raqobatning uzoq muddatli strategiyasi uchun katta boylik bo'lib, tarixda birinchi marta, ehtimol,
to'g'ridan to'g'ri qaror qabul qilmaydi. Qurolli mojaro, IBOB Evrosiya uchun kurashish Sovet raqobati global miqyosda bo'lsa-da, uning asosiy yo'nalishi Yevroosiyodir. Bu qit'a raqobatning geostrategik markazi va g'alaba uchun geosiyosiy mukofotdir. Evrosiyo uchun kurash ko'p tomonlama xarakterga ega va uchta asosiy strategik jabhada, ekstremal g'arbiy, uzoq sharq va janubi g'arbiy jabhada olib borilmoqda. Qo'shma Shtatlar uchun Yevroosiyoda Sovet hukmronligining oldini olish qarama-qarshilikning maqbul natijasiga erishish uchun zaruriy shartdir. Sovet Ittifoqi uchun har uch asosiy jabhada siyosiy va harbiy harakatlar orqali Amerikani Yevroosiyodan haydab chiqarish tarixiy mojaroda hal qiluvchi muvaffaqiyatga erishish uchun muhim bo'lib qolmoqda. Ushbu uch jabhadagi kurash, birinchi navbatda, harbiy kuch bilan qo'llab-quvvatlanadigan siyosiy raqobatni o'z ichiga oladi. Biroq, jabhalarning har birida, turli vaqtlarda, kuch ishlatish yoki uni qo'llash tahdidi oldida bevosita iroda sinovi mavjud. Shunday qilib, yer sharining asosiy qit'asi uchun kurashda siyosiy iroda va harbiy kuch bir-biriga bog'langan. Rossiya va Yevroosiyo har qanday nufuzli tashqi kuchning Yevroosiyoga kirib kelishiga yo'l qo'ymaslik va boshqa barcha qit'a kuchlarini o'ziga bo'ysundirish Rossiya uchun nafaqat geosiyosiy maqsad, balki tarixiy ambitsiyalarning ifodasidir. Rossiyaning geografik holati paradoksaldir. Buyuk Rossiya imperiyasi dunyo aholisining aksariyat qismini o'z ichiga olgan, eng katta hudud va boylikka ega bo'lgan va boshqa qit'alarga nisbatan markaziy strategik mavqega ega bo'lgan ulkan qit'ada harbiy jihatdan aniq hukmronlik qiladi. Shu bilan birga, xaritadan ko'rinib turibdiki, Rossiya alohida turdagi izolyatsiya va hatto o'rab olish obyektidir. Mamlakatning ulkan kontinental o'lchamiga qaramay, u dunyoning boshqa har qanday davlatidan ancha yuqori. Rossiya aslida materik bilan yopiq. Uning dunyoga ochiq chiqish yo'li yo'q. Qit'aning bir chekkasida G'arbiy Yevropa Rossiyaning O'rta Yer dengizi va Atlantika okeaniga chiqish yo'lini amalda to'sib qo'yadi. Rossiyaning Atlantika okeaniga va undan tashqariga chiqishi Qora va O'rta Yer dengizlari o'rtasida joylashgan Dardanel bo'g'ozi, Boltiq va Shimoliy dengizlarni bog'laydigan Kattegat va Skagerrak bo'g'ozlari, shuningdek Norvegiya va Shpitsbergen o'rtasidagi o'tish u orqali kabi strategik to'siqlar bilan cheklangan. Har qanday holatda qishda bo'sh qolishga majbur bo'lgan Sovet portlaridan marshrut mavjud. Janubda Fors ko'rfazi va Hind okeaniga chiqish bir qator davlatlar tomonidan to'sib qo'yilgan, Turkiyadan, jumladan Iron, Pokiston, Hindiston va Xitoy bilan yakunlangan. Xitoy bilan chegara Sovet imperiyasining uzoq sharqdagi chegarasini belgilaydi. Janubiy Koreya va Orol Yaponiya bilan qolgan oxirgi postlar. Bu mintaqada Sovet ittifoqi ham amalda bloklangan. Tinch okeaniga kirish Sovet uzoq sharqining tor chizig'i bilan cheklangan, Vladivostok portidan chiqish Yaponiya dengizidan olib boradigan strategik ahamiyatga ega Tsusima bo'g'ozi bilan cheklangan. Nihoyat, shimolga chiqish muz to'sig'i bilan deyarli butunlay to'sib qo'yilgan, bu esa navigatsiyani imkonsiz qiladi. Chor Rossiyasi va Sovet Ittifoqi davlat arboblarining quyidagi umumiy xususiyati bor. Ularning har ikkalasi ham uzluksiz kengayish orqali o'z mamlakatining geografik mavqeini keskin o'zgartirishi va shu bilan qit'a ustidan hukmronlikni ta'minlashi kerak bo'lgan muayyan asosiy strategik maqsadlarga erishishga astoydil intildi. Bu taxminlar yoki Rossiyaga nisbatan shubhali munosabat natijasi emas, balki tarixiy haqiqatdir. Birinchi jahon urushidan oldin ham Rossiya uzoq sharqdagi ekspansiya yo'li bilan Xitoyga Manchuriya ustidan samarali nazorat qilish va port Tarturga egalik qilish orqali Sariq dengizga chiqish imkonini beradigan shartnomalar tuzishga harakat qildi. 1905 yilgi Rus-Yapon urushidagi Rossiyaning mag'lubiyati bu sa'y-harakatlarni vaqtincha sekinlashtirdi va shuningdek, strategik ahamiyatga ega Saxalin orolining Yaponiyaga borgan janubiy qismini yo'qotishiga olib keldi. Natijada Rossiyaning Tinch okeaniga chiqishini to'sib turgan to'siq yanada mustahkamlandi. Xuddi shunday, Birinchi jahon urushi oldidan va davrida Rossiya doimiy ravishda O'rta Yer dengiziga to'g'ridan to'g'ri chiqish istagini bildirdi. Moskvaning Usmonli imperiyasi bilan uzoq davom etgan kurashi hatto Qrim urushi 1853-1856 davrida Rossiyaning O'rta Yer dengiziga kirishiga yo'l qo'ymaslikka harakat qilgan Fransiya-Britaniya koalitsiyasi bilan qisqa to'qnashuvga olib keldi. Xuddi shu maqsad Birinchi jahon urushi boshlanganidan ko'p o'tmay, Chorizmning rasmiy harbiy dasturida aniq belgilab qo'yilgan edi. Chor vazirlar kengashi qo'mitalaridan biri tomonidan tayyorlangan hujjatda Rossiyaning ikkinchi muhim maqsadi juda qisqacha ifodalangan. 2. Konstantinopol va Turk bo'g'ozlarini qo'shib olish orqali Rossiyaning Qora dengizdagi tarixiy vazifalarini amalga oshirish.
Xuddi shu hujjatda Rossiyaning g'arbga ekspansiyasi maqsadlari ko'rsatilgan. Unda Germaniya tasarrufidagi barcha Polsha erlarini Rossiya nazorati ostidagi Polshaga qaytarish va Germaniyani sinchkovlik bilan parchalab tashlash talab qilingan. Bu Yevropadagi eng qudratli kontinental davlatning yo'q qilinishiga va qit'adagi hukmronlikning Rossiyaga o'tishiga olib keladi. Rossiyaning Germaniya bilan urushda ishtirok etishini ta'minlash maqsadida Fransiya va Angliya rahbarlari Moskvaning Polshadagi da'volariga xayrixohlik bilan qarashdi va 1915-yilning aprelida ular hatto Rossiyaning Konstantinopol va Turk bo'g'ozlarini qo'shib olishiga rozi bo'lishdi. Keyinchalik Stalin ham xuddi shunday talablarni qo'yish uchun barcha asoslar borligiga ishongan bo'lsa ajab emas. Agar Chor Rossiyasi o'z maqsadlariga erishganida, 1945-yilda yuzaga kelgan vaziyatni qisman oldindan ko'ra oladigan keng ko'lamli strategik oqibatlarga olib kelgan bo'lardi. Sovet davlat arboblari, garchi inqilobiy ta'limotga amal qilgan bo'lsalarda, Chor geosiyosiy intilishlarini baham ko'rishda davom etmoqdalar. 1920-yilda Kominternning birinchi kongressida Polsha ustidan nazoratni o'rnatish asosiy strategik maqsad deb e'lon qilindi, chunki bu Sovet Rossiyasini Germaniyadagi kuchli inqilobiy qo'zg'olonlar bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'lash imkonini berdi. Bu esa o'z navbatida butun dunyo bo'ylab kengroq inqilobiy harakatning bir qismi sifatida qaraldi. Dunyo hokimiyat tepasiga kelgan bolsheviklar yetakchilari g'arb imperiyalarining jahondagi hukmronligini buzish uchun kurashda hatto Osiyodagi tartibsizliklar ham katta ahamiyatga ega bo'lishiga umid qilishgan. Yangi Sovet tuzumi strategiyasining eng yorqin namoyandasi bo'lgan Leon Trotskiy 1919-yil yozida Markaziy Qo'mitaga Osiyoda tashviqotni kuchaytirish zarurligini tushuntirdi, chunki xalqaro vaziyat shu tarzda aniq rivojlanmoqda. Parij va Londonga yo'l Afg'oniston, Panjob va Bengal shaharlari orqali o'tadi. Keyingi 20 yil ichida Sovet ekspansiyasi bo'lmadi va sobiq Chor imperiyasining hajmi hatto qisqardi. G'arbda Moskva, Polsha, Finlyandiya va Boltiq bo'yi davlatlarini yo'qotdi. Janubda u Eronning shimoli g'arbiy qismining bir qismini anneksiya qila olmadi. Uzoq sharqda Xitoyda o'zining maxsus imtiyozlarini yo'qotdi. Biroq bu imperiyaning tarixiy rivojlanishida faqat dam olish edi. Ikkinchi jahon urushi global beqarorlikning yangi bosqichiga olib kelgach, Moskvaning keng strategik maqsadlarga erishishga intilishi yangi kuch bilan jonlandi. Ba'zi maqsadlarga bir tomonlama harakatlar orqali erishildi. 1939-yilda Stalin Gitler bilan Polshani ikkiga bo'lish to'g'risida bitim tuzdi. 1940-yilda Finlyandiyaning sharqiy qismi va Boltiq bo'yi respublikalari bosib olindi va qo'shib olindi. Urushdan keyingi birinchi yillarda Polsha, Chexoslovakiya, Vengriya, Ruminiya, Bolgariya va Sharqiy Germaniya sun'iy yo'ldosh mamlakatlarga aylantirildi. 1945-yilda Shimoliy Koreya bosib olindi. Boshqa o'ta muhim maqsadlar qo'yildi, ammo amalga oshirilmadi. Garchi bu da'volar Moskvaning strategik tafakkurining Yevroosiyo ko'lamini yana bir bor tasdiqladi. 1940-yil oxirida fashist-sovet o'rtasidagi ochiq muzokaralar, ularning to'liq bayonnomalari qo'lga olingan fashistlar arxivlarida saqlanib qolgan, natsistlarning kutilgan g'alabasidan keyin o'ljalarni birgalikda taqsimlash bo'yicha sovet ambitsiyalarining ayniqsa yorqin namoyon bo'lishi edi. Fashist-sovet kelishuvining ushbu bosqichida Stalinning tashqi ishlar vaziri va Gromykoning mafkuraviy ustozi Vyacheslav Molotov 1940-yil 12 noyabrda Gitlerning taklifiga binoan Berlinga tashrif buyurib, Sovet Ittifoqining uch tomonlama paktga qo'shilish shartlarini muhokama qildi va qisqa vaqt ichida tuzdi. Oldin fashistlar Germaniyasi, fashistik Italiya va imperator Yaponiya o'rtasida. Moskvaga ma'lum qilinishicha, bu pakt faqat amerikalik urush qo'zg'atuvchilarga qarshi qaratilgan va uning maqsadi Amerikaning Britaniyaga yordam ko'rsatishiga yo'l qo'ymaslikdir. Molotov, shuningdek, Buyuk Britaniyaning taxmin qilingan mag'lubiyatidan eng ko'p foyda ko'rgan to'rtta davlat o'rtasida global miqyosdagi manfaatlarni taqsimlashda ishtirok etishni so'radi. Uzoq davom etgan muzokaralar davomida Stalin nomidan gapirayotganini ta'kidlagan Molotov Gitlerning AQShning Yevropa, Afrika va Osiyoda hech qanday aloqasi yo'q degan fikrini juda aniq tasdiqladi. Molotov Britaniya imperiyasini bo'lish taklifiga umuman rozi bo'ldi. Biroq, nemis tomonining Rossiyaning janubda dengizga tabiiy kirishi zarurligi haqidagi bayonotiga Molotov begunoh savol bilan javob berdi. Qaysi dengiz? U Sovet Ittifoqining urushdan keyingi kengroq maqsadlari nima bo'lishi mumkinligi haqidagi savolga darhol va aniq javob berishdan bosh tortdi. Lekin tezda natsistlar rahbarlariga Sovet Ittifoqining Qora va Boltiq dengizidan erkin o'tishga qiziqishini bildirdi. Biroq, tez orada Sovet ambitsiyalari butunlay ayon bo'ldi.
Natsistlar Sovet Ittifoqining 3 tomonlama paktga qo'shilishi to'g'risidagi rasmiy e'lonning maxfiy ilovasi sifatida taklif qilingan ta'sir doiralarini taqsimlash bayonnomasini tuzdilar. Gitlerning Berlindagi so'zlariga ko'ra, g'arbiy yarim shar chetda qoldirildi va natsistlar Germaniyasi, fashistik Italiya, imperator Yaponiya va Sovet Rossiyasi manfaatlarini butun dunyo bo'ylab chegaralash birinchi navbatda Yevrosiyo va Afrikaga tegishli edi. Sovet Ittifoqi uchun Germaniya loyihasi quyidagi formulani taklif qildi. Sovet Ittifoqi o'zining hududiy manfaatlari Sovet Ittifoqi davlat hududidan janubda Hind okeani yo'nalishida to'planganligini e'lon qiladi. 2 haftadan so'ng olingan rasmiy Sovet javobi juda aniq. Amerika va Angliyaga qarshi qaratilgan 4 tomonlama paktda ishtirok etishga tayyorligini ta'kidlab, Kreml kelishuvga Germaniyadan Sirning Finlandiya va Bolgariyadagi hukmron rolini tan olish, Dardanel bo'g'ozida Sovet bazasini yaratish va uni bekor qilishni talab qildi. 1905 yilgi urush natijasida Shimoliy Saxalindagi Yapon imtiyozlari. Bundan tashqari, Moskva bir oz takrorlanadigan ikkita formulada Sirning janubiy yo'nalishdagi asosiy maqsadlari haqida gapiradigan protokolning nemischa versiyasini quyidagi bilan to'ldirishni so'radi. Bundan tashqari, Sovet Ittifoqining markazi va asosiy manfaatlar obyekti Batum va Bokudan janubdagi Fors ko'rfazining umumiy yo'nalishidagi hududi hisoblanadi. Ushbu ikki shaharning Qora va Kaspiy dengizlarida joylashgan o'ziga xos geografik joylashuvi sifatida ko'rsatilishi nemislar tomonidan tuzilgan noaniq formulaga keskin zid edi. Taklif etilayotgan qo'shimcha Sovet rahbarlari muammo haqida puxta o'ylab ko'rganliklarini va endi ular belgilagan maqsadlarni ko'rsatishga tayyor ekanliklarini ko'rsatdi. Boku janubidagi hududga ishora faqat Eronni anglatishi mumkin. Sovet Ittifoqi Turkiyaning hududiy yaxlitligini saqlab qolish bo'yicha Germaniya loyihasining qoidalarini yana ma'qullaganini hisobga olsak, Moskvaning Batum janubidagi hududga ishora qilishi Iroqqa ishora qildi. Shunday qilib, yakuniy nishonlar Sovet Ittifoqiga eng yaqin joylashgan Fors ko'rfazidagi Abadan va Basra shaharlari bo'ldi. Sovet Ittifoqi nafaqat mintaqaning ulkan neft resurslarini nazorat qilish, balki Fors ko'rfaziga chiqish va yaqin sharqda mavjud bo'lishni ham aniq maqsad qilgan. Ushbu talablarning ko'lami, shuningdek, Germaniyani Skandinaviya va Bolqonda strategik chetlab o'tishni taklif qilish Gitlerni Stalin bilan uzoq muddatli kelishuvga erishish mumkin emasligiga ishontirdi va 3 hafta o'tgach, uning mashhur 21 sonli direktivasi, Barbarossa operatsiyasi rejasi paydo bo'ldi. Shunisi e'tiborga loyiqki, Rossiyaning janubga ekspansiyasi doimo strategik mulohazalar asosida amalga oshirilgan va rus harbiy nazariyotchilari, inqilobdan oldingi va bolsheviklar, bu haqda ochiq yozganlar. Orbis jurnalining 1985 yil bahor sonida chop etilgan 3-chi parallelni qo'lga kiritish, geosiyosat va Sovet Ittifoqining Markaziy Osiyodagi taraqqiyoti nomli ajoyib tadqiqotida Milan Havuner ushbu davom etayotgan intilishlarning konseptual asoslarini umumlashtiradi va Rossiyaning harakatlanishdan iqtisodiy manfaatdorligiga ishonarli misollar keltiradi. Janub. Bunday holda, bir nechta strategik temir yo'l liniyalarini qurish orqali Fors ko'rfazi va Hind okeaniga to'g'ridan to'g'ri chiqishga urinishlarni eslatib o'tish kerak. Qudratli davlat tomonidan nisbatan kuchsiz va iqtisodiy jihatdan qoloq mamlakatlar hududida amalga oshirilgan bunday qurilishning harbiy siyosiy oqibatlari hal qiluvchi bo'lishi mumkin. Rossiya o'z oldiga ikkita asosiy temir yo'l qurishni maqsad qilib qo'ygan. Bir Bokudan Iron orqali Fors ko'rfazi sohilida joylashgan Bushehrga, filiali Bag'dodga va Basra portiga. Ikkinchisi, Rossiyaga tegishli Markaziy Osiyoda joylashgan Ashxoboddan Fors ko'rfazi sohilidagi strategik ahamiyatga ega Bandar Abbos nuqtasigacha. Bundan tashqari, Afg'oniston orqali janubga o'tuvchi mavjud temir yo'llar bilan Hind okeani sohilida joylashgan Karachi portiga bog'lovchi temir yo'l liniyalarini qurish rejalashtirilgan edi. Birinchi jahon urushi bilan to'xtatilgan bu loyihalar, shubhasiz, Stalin 1940 yilda Gitler Rossiyaning janubga yangi yurishiga rozi bo'lishini ta'kidlaganida edi. Hozirgi Sovet strateglari ular haqida bilishmaydi. Ikkinchi jahon urushi yillarida Sovet Ittifoqining harbiy maqsadlari yangi Angliya Amerika ittifoqchilari bilan turli maslahat uchrashuvlarida bir necha bor e'lon qilingan, har xil darajadagi tafsilotlar bilan, ammo havas qiladigan strategik izchillik bilan. Qit'aning g'arbiy qismiga kelsak va Amerikaning Yevropadan chiqib ketishiga umid bildirgan Stalin nafaqat zaif Germaniyaning mavjudligini ta'minlagan, uning hududida Sovet harbiylari mavjud bo'lsa, balki turli xil rejalarni ilgari surdi. Yashovchan katta kuch bo'lmasligini ta'minlash. Sovet Ittifoqi,
Shuningdek, Norvegiyaning Spitsbergen va Norvegiya qirg'oqlari va Spitsbergen o'rtasida joylashgan strategik ahamiyatga ega ayiq oroli ustidan nazoratni qo'lga kiritishdan manfaatdor ekanligini bildirdi. 1945-yil iyul oyida Potsdam konferensiyasida Berlinni Sovet qo'shinlari egallab olgani munosabati bilan Stalinni tabriklashganda, u Aleksandr Iparijni egallab olganini o'ylanib gapirdi. Shundan so'ng u O'rta Yer dengizidagi Italiya mustamlakalarining bir qismini Sovet ittifoqiga o'tkazishni talab qildi. Bir yil o'tgach, AQShning yangi elchisi General Walter Bedell Smithni birinchi qabul qilishda Stalin SSRning xavfsizligimizni ta'minlash uchun Dardanel bo'g'ozida baza olish istagini yana bir bor ta'kidladi. Sovet rahbari o'sha paytda Titoning eng yaqin ittifoqchisi bo'lgan Milovan Jilas bilan suhbatda afsus bilan ta'kidladiki, Sovet ittifoqi AQShning baquvvat qarshilikka sabab bo'lishidan asossiz qo'rqib, butun Finlandiyani bosib olishga jur'at eta olmadi. 1945-yil may oyida Stalin Uzoq Sharqdagi Sovet rejalarini Yalta konferensiyasidagidan ham ochiqroq bayon qildi. Prezident Ruzveltning emissari Garri Hopkins Sovet rahbari bilan suhbatda SSRning Yaponiya bilan urushga erta kirishini talab qila boshlaganida, Stalin xotirjamlik bilan Sovet xalqining Yaponiya bilan urush boshlash uchun barcha asoslari bor dedi va keyin ushbu sabablarni aniqladilar. Urushga borish oson ish emas. Sovet ittifoqining urushga kirishini ta'minlash uchun, deya tushuntirdi Stalin, Qo'shma Shtatlar 5 shartga rozi bo'lishi kerak. 1. Mo'g'ulistondagi status-quoni saqlab qolish, ya'ni yumshoq qilib aytganda, Sovet nazorati. 2. Butun Saxalin oroli va unga tutash orollarni Sovet ittifoqiga berish. 3. Xitoyning Dairen portini xalqarolashtirish, bu ekstraterritorial mavjudligini da'vo qilishning xushmuomala shakli va Sovet ittifoqining port Tarturni dengiz bazasi sifatida ijaraga olishi. 4. Sovet Ittifoqining Dairenga to'g'ridan-to'g'ri kirishini ta'minlash uchun qo'shma Sovet-Xitoy temir yo'lini yaratish. 5. Kuril orollarining Sovet Ittifoqiga qo'shilishi. Shunisi e'tiborga loyiqki, bu 5 ta talabdan 2 tasini dushman bo'lgan Yaponiya, 3 tasini esa ittifoqchi bo'lgan Xitoy hisobidan qondirish mumkin edi. Ammo 5 ta talabning barchasi Sovet Ittifoqining Tinch okeaniga kirishini osonlashtirish va Xitoyga nisbatan uning ustun mavqeini ta'minlashga qaratilgan edi. Agar Sovet Ittifoqining urushdan keyingi hududiy talablarini bir butun sifatida ko'rib chiqsak, strategik hujumning 3 ta yo'nalishi aniq ko'rinadi. G'arbga Yevropaning markazi orqali, shimoli g'arbiy qanoti Spitsbergen arxipelagiga yetib boradi va janubi g'arbiy qanoti Dardanel va hatto Tanjer, sharqdan Kuril orollariga va Manchuriya orqali Sariq dengiz portlariga va janubdan Iron orqali Fors ko'rfaziga qadar. Bu maqsadlarda ajoyib tarixiy izchillik mavjud va agar Sovet rahbarlari ularga erisha olsalar, bu bitta hal qiluvchi natijaga olib keladi. Sovet ittifoqi Yevroosiyoda hukmron geosiyosiy mavqega erishadi. 3 ta asosiy strategik jabha Rossiya va Amerika o'rtasidagi kurash Qo'shma Shtatlar Yevropadan chiqmasligi va u 1945-yilga kelib Sovet ittifoqi samarali nazoratini amalga oshirgan chegaradan tashqarida bo'lgan Moskvaning har qanday talablariga qarshi turishga tayyor ekanligi ayon bo'lgach boshlandi. Tarixiy bosqich. Mohiyatan, bu dunyoning eng gavjum qit'asi ustidan hukmronlik qilish uchun asrlik kurashning yakuniy bosqichining boshlanishini ifodaladi. O'rta Yer dengizi markazida joylashgan Rim imperiyasi parchalanganidan beri olib borilgan kurash, shu jumladan keyingi urinishlar, butun Yevropa ustidan hokimiyatni kengaytiradigan muqaddas Rim imperiyasini yaratish, shuningdek, Buyuk Britaniya kabi dengiz imperiyalari va Napoleon Fransiyasi, fashistlar Germaniyasi va Rossiya kabi asosan qit'a kuchlari o'rtasidagi uzoq muddatli to'qnashuvlar. Endi bu kurash hukmron transokeanik kuch va dunyoning asosiy qit'asining eng nufuzli kuchi o'rtasidagi to'qnashuvga olib keldi. Dastlab, to'siq Yevroosiyo qit'asining o'ta g'arbiy qismida joylashgan yarim orol bo'lib chiqdi. Sharqdan g'arbga qariyb 9000 milya cho'zilgan butun qit'aning uzunligi bilan taqqoslaganda, bu o'ta g'arbiy front Sovet nazorati ostidan atigi 1150 milya masofani tashkil etdi. Amerika anklavining o'lchamlari juda kichik bo'lib tuyulishi mumkin, ammo uning geosiyosiy ahamiyati juda katta edi. U Atlantika okeaniga asosiy chiqish yo'llari bo'lgan sanoatlashgan Yevropaning juda muhim qismini o'z ichiga olgan. Birinchi strategik front Gretsiya va Turkiya, shuningdek, Berlin uchun paydo bo'lgan tahdid natijasida shakllandi. Ikkala holatda ham Sovet Ittifoqi urushdan keyingi vaziyatni o'zgartirishga harakat qildi. Bu esa potensial katta oqibatlarga olib kelishi mumkin edi. Gretsiya yoki Turkiyaga qarshi muvaffaqiyatli harakat Sovet Ittifoqiga o'z harbiy kuchlarini O'rta Yer dengiziga o'sha mintaqada jiddiy tartibsizliklar bo'lgan bir paytda olib kirishga imkon bergan bo'lar edi. Italiya mafkuraviy to'qnashuvlar tufayli parchalanib ketdi.
Britaniya Falastinning kelajagi bilan ovora edi. Qo'shma Shtatlar bu mintaqada o'zining harbiy mavjudligini hali ta'minlay olmadi. Turkiyadagi muvaffaqiyat, jumladan Batumdan janubda Sovet hududiy talablarini qabul qilish Sovet ittifoqi uchun Iroqqa yo'l ochadi. Bu chuqur siyosiy noaniqlik davrida Eronga bosimni kuchaytiradi. 1945 yilning dekabrida Moskva radiosi kutilmaganda Eron inqilobiy kuchlari tomonidan ikkita yangi respublika, Ozarbayjon avtonom respublikasi va Kurd xalq respublikasi tashkil etilgani haqida xabar eshitildi. Amerikaning Eronning hududiy yaxlitligini qo'llab-quvvatlashi, jumladan yadroviy qurol borligiga ishora qilish, Sovet ittifoqini 1946 yil boshida Erondan chiqib ketishga majbur qildi. Bu inqiroz ikki davlat o'rtasidagi birinchi kuchli sinov bo'ldi. Agar Sovet ittifoqi g'arb kuchlarini Berlindan haydab chiqarishga yoki ularni bo'ysunuvchi holatga keltirishga muvaffaq bo'lganida, buning strategik oqibatlari hal qiluvchi bo'lar edi. Irodalarning favqulodda ochiq va keskin to'qnashuvidagi g'alaba Amerikaning g'arbiy Yevropaga siyosiy va iqtisodiy yordamini rivojlantirishning dastlabki bosqichida Sovet ittifoqining Qo'shma Shtatlardan ustunligini ko'rsatadi. Buning oqibatlari ramziy ma'nodan uzoq bo'ladi. Ular Germaniyadagi siyosiy muvozanatni butunlay buzib, AQShda ishonch inqirozini keltirib chiqarishi mumkin edi. Saylov natijalariga ko'ra, kommunistlar siyosiy ta'sirining eng yuqori cho'qqisiga qarab borayotgan bir paytda ularning aks sadolari Fransiyaga yetib kelgan bo'lardi. Shunday qilib, AQSh prezidenti Garrisi Truman tomonidan qabul qilingan qarorlar tarixiy ahamiyatga ega edi. 1947 yil 22 mayda u Truman doktrinasiga imzo chekdi va shu tariqa Qo'shma Shtatlar Gretsiya va Turkiyani himoya qilish uchun javobgar bo'ldi. U, shuningdek, 1948 yil aprelida o'rnatilgan Berlin blokadasini buzish uchun havo ko'prigi tashkil etish bo'yicha qat'iy choralar ko'rdi. Bu harakatlari bilan Truman nafaqat Qo'shma Shtatlarni Yevropadagi Sovet siyosiy ekspansiyasiga qarshi kurashda bevosita ishtirok etdi, balki Amerika majburiyatlarini kuchaytirish orqali o'z nufuzini ham oshirdi. Harbiy choralar bilan Angliya va Qo'shma Shtatlar Sovet ekspansiyasiga javoban ilgari qilgan sof siyosiy va deklarativ bayonotlar bilan solishtirganda sifat jihatidan yangi vaziyat yuzaga keldi. Amerika Qo'shma Shtatlari birinchi marta demarkatsiya chizig'ini chizdi va o'zining ochiq majburiyatlari va harbiy kuchlarni joylashtirish orqali uni kesib o'tish harbiy mojaroga olib kelishini ko'rsatdi. 40 yildan beri mavjud bo'lgan ekstremal g'arbiy strategik front shunday shakllandi. Bu jabha vaqt o'tishi bilan Qo'shma Shtatlar xavfsizligining ajralmas qismi sifatida ko'rilgan munosabatlar tizimini himoya qiladi. Madaniy, iqtisodiy va siyosiy munosabatlarning transokeanik tarmog'i bo'lgan Atlantika hamjamiyati Qo'shma Shtatlar uchun o'z mavjudligining uzviy davomi bo'ldi. Shu bilan birga, Moskva uchun bu Yevroosiyo qit'asining iqtisodiy jihatdan qulay bo'lgan ikkita mintaqasidan birida hukmronlik mavqeiga erishish yo'lidagi asosiy siyosiy va harbiy to'siq va Sovet hukmronligi ostidagi Sharqiy Yevropa mamlakatlarini jalb qilishning asosiy manbai bo'ldi. Shunday qilib, Yevropaning uzoq g'arbiy qismida transokeanik jamiyat mavjudligining o'zi nafaqat strategik to'siq, balki Moskva imperiyasi uchun doimiy siyosiy muammodir. Shu bois Yevropada Sharq va G'arb o'rtasidagi raqobatda okeanlararo siyosiy va harbiy aloqalarni buzishga bo'lgan urinishlar katta rol o'ynadi. Birinchisidan ko'p o'tmay, tarixan yangi Amerika-Sovet qarama-qarshiligida ikkinchi asosiy strategik front tashkil topdi. Avvaliga Uzoq Sharqda yaqin kelajakda to'qnashuvlar kutilmagandek tuyuldi. Uzoq Sharqdagi Amerika qo'shinlari bosh qo'mondoni general Douglas MacArthurning shaxsiy tashabbusi tufayli Amerika Qo'shma Shtatlari Sovet qo'shinlarining Yaponiya orollarida to'g'ridan-to'g'ri harbiy tayanch o'rnatishga urinishlarini to'xtatishga va keyin ularni qaytarishga muvaffaq bo'ldi. Yalta va Potsdam konferensiyalarining qarorlari aslida Sovet ittifoqiga Saxalinning janubiy qismi va Kuril orollari ustidan nazoratni berdi. Bundan tashqari, u bir tomonlama ravishda Hokkaido shimolida joylashgan Yaponiya orollarini egallab oldi. Biroq, bu xaridlar nisbatan kam ahamiyatga ega edi. Sovet Ittifoqi va Amerika Qo'shma Shtatlari Koreyada imkon qadar ko'proq hududni egallab olishga shoshildilar, ammo ularning raqobati 38-chi parallelda demarkatsiya chizig'ini o'rnatish to'g'risidagi bitim imzolanishi bilan yakunlandi. Avvaliga Xitoy-Amerika ta'siri orbitasiga chiqa boshlagandek tuyuldi. Garchi Sovet Ittifoqining Manchuriyani bosib olishi va Xitoy kommunistik kuchlariga yashirin yordam ko'rsatishi Xitoy millatchilariga samarali hokimiyatni tiklashni qiyinlashtirdi. Shunga qaramay, 1949 yil oxirida G'arbiy Yevropada qarama-qarshilik avj olgan paytda Uzoq Sharqda Amerika-Sovet raqobati hali ham mumkin emasdek tuyulardi. Qo'shma Shtatlar Xitoy kommunistlarining g'alabasidan ko'ngli to'ldi, lekin hech narsani o'zgartira olmadi.
Washington strateglari tez orada paydo bo'layotgan Xitoy-Sovet bloki bilan Osiyo qit'asida to'qnashuvning oldini olish muammosi bilan kurashdilar. Bu pozitsiya davlat kotibi Dina Chesonning 1950 yil yanvar oyida AQShning uzoq sharqdagi strategik manfaatlarini birinchi navbatda Yaponiyaga qaratilgan qirg'oq bo'yi hududlarida belgilagan mashhur bayonotiga olib keldi. Acheson Koreyani eslatmasdan Aleut orollari bo'ylab Yaponiyaga, so'ngra Ryukyu orollariga, Filippin orollarigacha bo'lgan Amerikaning mudofaa perimetrini juda aniq belgilab berdi. Koreya urushi bularning barchasini o'zgartirdi. 1950 yilning yozida Sovet qurollarining katta ta'minoti tufayli amalga oshirilgan to'g'ridan-to'g'ri va yashirin kommunistik tajovuz prezident Trumenga deyarli hech qanday tanlov qoldirmadi. Endi u uzoq sharqda shunday vaziyatga duch keldiki, AQShning harakatsizligi urushdagi mag'lubiyatdan endigina tiklana boshlagan Yaponiyadagi Amerika pozitsiyalariga xavf tug'dirishi mumkin edi. Va bu, o'z navbatida, Amerikaning uzoq sharqdan butunlay siqib chiqarilishiga olib kelishi mumkin. Trumenning harbiy kuch bilan javob berish qarori Amerika-Sovet kurashida ikkinchi yirik strategik jabhani yaratdi. Bu safar Yevrosiyo qit'asining eng sharqiy chekkasida. Koreya urushining 3 yili davomida Qo'shma Shtatlar Janubiy Koreya bilan yaqin munosabatlarni rivojlantirishga va shu bilan uning hayotiy strategik manfaatlari perimetrini kengaytirishga muvaffaq bo'ldi. Endi unga Yaponiya, Janubiy Koreya, Tayvan va Filippin kirdi. 50-chi yillarning boshlarida bu manfaatlar 50-60 yillarda fransuzlar chiqib ketganidan keyin Indochina va mustaqil Indo-Xitoy davlatlarida fransuzlarning mavjudligini qo'llab-quvvatlash bilan to'ldirildi. Washington bu majburiyatlar bir xilda kommunistik Xitoy va Sovet ittifoqiga qaratilgan deb hisoblardi. Aynan shu Xitoyga qarshi kuchli strategik yo'nalish Amerikaning Sovuq urushdagi eng katta mag'lubiyatiga va Sovet ittifoqi uchun eng muhim geosiyosiy yo'qotishga olib keldi. Amerikaning uzoq sharqdagi Xitoy-Sovet blokining ekspansionistik intilishlaridan xavotirlanishi dastlab Fransiyaning Indochinadagi mustamlaka mulklarini saqlab qolishga urinishlarini qo'llab-quvvatlashga olib keldi. Keyin u Amerika Qo'shma Shtatlarini Vietnam urushiga to'g'ridan-to'g'ri aralashishga majbur qildi va Shimoliy Vietnam, yanglishib Xitoy qo'g'irchog'i deb hisoblangan Janubiy Vietnamni egallab olishiga yo'l qo'ymaslik uchun amerikalik davlat arboblari Vietnam urushini asosan Koreya mojarosining takrorlanishi sifatida ko'rishdi va AQShning hal qiluvchi javobi zarur deb hisobladilar. Ajablanarlisi shundaki, Vietnam urushi Sovet ittifoqiga qarshi kurashda Amerika pozitsiyalarini buzdi va shu bilan birga mustahkamladi. Qo'shma Shtatlarning samarali tashqi siyosat yuritish qobiliyati tuzatib bo'lmas darajada zarar ko'rdi. Vietnamdan keyingi falaj Qo'shma Shtatlar uchun hayotiy ahamiyatga ega bo'lgan hududlarda ham dadil qarorlar qabul qilinishiga to'sqinlik qildi va butun dunyo bo'ylab Amerika xavfsizlik kafolatlarining samaradorligini shubha ostiga qo'ydi. Boshqa tomondan, Xitoy ekspansiyasini to'xtatish istagi, bu kengroq Xitoy-Sovet rejalarining bir qismi sifatida ko'rilgan, Xitoy-Sovet bo'linishiga bevosita yordam berdi va bu uzoq sharqdagi geosiyosiy vaziyatni Qo'shma Shtatlar foydasiga sezilarli darajada o'zgartirdi. Xitoy-Sovet bo'linishi 10 yildan ko'proq vaqt davomida 50-chi yillarning oxiridan beri davom etdi. Portlashdan oldin 60-chi yillarning oxirida ochiq zo'ravonlik cheklangan to'qnashuvlarga olib keldi. Sovet ittifoqi o'zining yangi, ammo nazoratdan tashqaridagi sherigiga nisbatan qattiq qo'l munosabatda bo'lganini hisobga olsak, mojaro muqarrar edi. Biroq, bu dunyoqarash va manfaatlardagi haqiqiy farqlar tufayli yanada og'irlashdi. Bo'linish uchun birinchi jiddiy turtki 1958 yilda Quemoy va Matsu orollari bilan bog'liq bo'lgan inqiroz edi. Xitoy kommunistlari ushbu dengiz orollarini intensiv artilleriya bombardimonini boshladilar, bu esa Xitoy materikidan Gomindan nazoratidagi Tayvanga yaqinlashishni himoya qildi. Qo'shma Shtatlar harbiy aralashuv bilan tahdid qildi. Bu, o'z navbatida, Xitoyning Sovet Ittifoqidan yordam so'rashiga, jumladan, Xitoyni yadroviy qurol bilan ta'minlashga olib keldi. Sovet rahbariyati ikkala iltimosni ham rad etdi. Biroq, bu muntazam ehtiyot chorasi Xitoyning yashirin g'azabini qo'zg'atdi va o'sha paytda xabar qilinmagan achchiq Xitoy-Sovet tortishuviga olib keldi. Shuningdek, Sovet va Xitoy rahbarlari o'rtasida doimiy shaxsiy ajralishlarni keltirib chiqardi. Shunday qilib, Amerika Qo'shma Shtatlari birlashgan Xitoy-Sovet bloki irodasini sinovi sifatida ko'rgan Quemoy va Matsu orollari atrofidagi qarama-qarshilik aslida uning parchalanishiga hissa qo'shgan katalizator bo'ldi. Bu oxir-oqibat 1972 yilda AQSh-Xitoy yaqinlashuviga va hatto 1970 yillarning oxiri va 1980 yillarning boshlarida xavfsizlik sohasida sezilarli hamkorlikka olib keldi. Shunday qilib,
urushdan keyingi davrda AQShning uzoq sharqning asosiy strategik frontidagi pozitsiyasi yaxshilandi. Shu bilan birga, nafaqat Qo'shma Shtatlar xavfsizligini oshirdi, balki geosiyosiy kurashning yetakchi tomoni ham sezilmasdan Osiyo qit'asining chekkasidan Xitoy-Sovet chegarasigacha ko'chdi. Biroq, Sovet Ittifoqi ham Vietnamda muhim geosiyosiy va geostrategik g'alabaga erishdi. Moskva va Pekin o'rtasidagi ziddiyat ularning kommunistik Xanoyni nazorat qilish uchun raqobatini keltirib chiqardi. Geografik yaqinlik va natijada tarixiy munosabatlar tajribasi Xitoyga qarshi harakat qildi. Bundan tashqari, Xitoy Shimoliy Vietnamning harbiy ehtiyojlari uchun Sovet Ittifoqi bilan bir xil miqyosda qurol, o'q-dorilar va eng yangi turdagi qurollarni yetkazib bera olmadi. Bu yerdan Xanoyda Sovetlarga moyillik osonlikcha ustun keldi. Natijada Sovet Ittifoqi Xitoyni ortda qoldirdi. Bu Mo'g'ulistondagi Sovet hukmronligi oldida allaqachon norozi bo'lgan Xitoyda norozilikni yanada oshirdi. Moskva, o'z navbatida, AQShga bosim o'tkazish uchun vositaga ega bo'ldi. Yagona Vietnamdagi strategik bazalari Amerika dengiz va havo kuchlari bilan Malakka bo'g'ozi orqali, Yaponiya neft iste'molining 65%ga yaqini u orqali o'tadi. Muhim yuk tashish yo'llari va umuman olganda, faqat muhim mintaqani o'z ichiga olgan muhim mintaqada raqobatlashadi. Vietnam, Filippin, Janubiy Xitoy, shuningdek Indoneziyaning Borneo oroli va Malayziya. Amerikaning uzoq sharq jabhasi bo'ylab o'zi himoya qilayotgan mamlakatlar bilan siyosiy va iqtisodiy aloqalari Atlantika hamjamiyatidagi davlatlar bilan aloqalardan kam bo'lmagan ahamiyatga ega bo'ldi. Yaponiya, Janubiy Koreya va Janubi Sharqiy Osiyo davlatlari assotsiatsiyasining ASEAN ta'sirchan iqtisodiy yutuqlari, shuningdek, Tinch okeani qirg'oqlari hamjamiyatining rivojlanishi mintaqada transatlantik munosabatlardan oshib ketgan iqtisodiy munosabatlarning paydo bo'lishiga olib keldi. Savdo. Shunday qilib, u dunyodagi eng tez rivojlanayotgan iqtisodiy mintaqa bo'lib, AQSh uchun siyosiy va iqtisodiy ahamiyatini oshiradi. Sovet Ittifoqi nuqtai nazaridan, bu aloqalarning zaiflashishi yoki buzilishi asta-sekin G'arbiy Yevropaning tarqoqligi kabi muhim ahamiyatga ega bo'ldi. Bundan ham muhimi, Uzoq Sharq, Shimoliy Amerika va G'arbiy Yevropadagi Tinch okeani sohilidagi davlatlar o'rtasidagi uch tomonlama munosabatlar Yevropadan mustaqil, AQSh tomonidan qo'llab-quvvatlangan yangi xalqaro tizimning asosi sifatida vujudga keldi. Iqtisodiy jihatdan qulay va siyosiy demokratik bo'lgan ushbu uchta mintaqa o'rtasidagi hamkorlik xalqaro barqarorlikni saqlash va uchinchi dunyoda rivojlanishning asosiy omiliga aylanmoqda. Osiyoning chekka sharqida va Yevropaning g'arbiy qismida joylashgan mamlakatlarning AQSh bilan aloqalarini buzishi mumkin bo'lgan har qanday narsa, ayniqsa Sovet Ittifoqining kutilmagan siyosiy yoki harbiy harakati, yaratilgan xalqaro tizimlarning beqarorlashishiga bevosita hissa qo'shadi. Asosan Amerika Qo'shma Shtatlarining sa'y-harakatlari bilan. Uchinchi asosiy strategik front, janubiy-g'arbiy, ancha keyinroq tuzilgan. Darhaqiqat, Sovet Ittifoqining 1946 yilda Erondan chiqishi va 1947 yilda Truman doktrinasi e'lon qilinishi o'rtasidagi qariyb chorak asr davomida Sovet Ittifoqining janubidagi mintaqa to'g'ridan-to'g'ri AQSh-Sovet mojarosining nishoni bo'lmagan. Sovet Ittifoqi Turkiyaning shimoli-sharqiy chegarasi va Eronning shimoliy chegarasidan Pokistonning shimoli-g'arbiy chegarasigacha bo'lgan demarkatsiya chizig'ini kesib o'tmadi. Afg'oniston chinakam neytral bufer davlat bo'lib, u Xitoy bilan ham umumiy chegaraga ega bo'lib, Pokistonni Sovet Ittifoqi bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqa qilish xavfidan qutqardi. Turkiya, Eron va ozroq darajada Pokiston Qo'shma Shtatlar bilan siyosiy va harbiy jihatdan yaqin ittifoqdosh bo'lgan Britaniyaning Fors ko'rfazidagi dengiz va havo kuchlari mintaqa uchun to'g'ridan-to'g'ri g'arb xavfsizligini qo'shimcha himoya qilgan. Vaqtinchalik sukunat 70-chi yillarda tugadi. 60-chi yillarning ikkinchi yarmida Angliyaning Suvayishning sharqida joylashgan hududlaridan chiqib ketishi Fors ko'rfazida xavfsizlik bo'shlig'ini yaratdi. Vashington uni mintaqaviy xavfsizlikning ikki ustuni, Saudiya Arabistoni va Eronni qo'llab-quvvatlash orqali to'ldirishga harakat qildi. Garchi bu holat, garchi Yaqin Sharq davlatlarining o'zlari, xususan Sovet Ittifoqi tomonidan qo'llab-quvvatlangan Iroq va Suriyaning yangi inqilobiy rejimlari tomonidan qarshilik ko'rsatgan bo'lsa-da, AQSh himoyasi obyektlari ichki barqarorligicha davom etdi. 1978 yilda Erondagi Amerika parast rejim qulaganida, bu beqaror mintaqaviy tizim ham u bilan birga quladi. Biroq, Erondagi voqealardan oldin ham Sovet Ittifoqi bu mintaqaning chekkasida muvaffaqiyatli harakatlar qildi. Moskva janubiy demarkatsiya chizig'ini to'g'ridan-to'g'ri kesib o'tishga olib kelishi mumkin bo'lgan AQShning reaksiyasiga hali tayyor emas edi. Biroq, 70-yillarning oxirida, Sovet Ittifoqi,
ma'lum darajada mintaqani yon tomonga o'tkazishga muvaffaq bo'ldi. Somali va Janubiy Yamanda siyosiy va harbiy mavjudlikni o'rnatdi va keyin Kuba qo'g'irchoq kuchlari Efiopiyada yanada istiqbolli harbiy va siyosiy mavjudlik foydasiga Somali oldidagi majburiyatlaridan voz kechdi. Qo'shinlar joylashtirildi. Shunday qilib, Sovet Ittifoqi Qizil dengiz va Suvayish kanaliga chiqishni nazorat qiluvchi muhim mintaqada o'z mijozlarini birlashtirdi. 70-yillarning oxiriga kelib, Qo'shma Shtatlar Arab dengiziga tutash hududda jiddiy inqirozga yuz tutmoqda. Bundan ham strategik xavflisi AQSh tomonidan qo'llab-quvvatlangan Iron rejimining qulashi edi. Uning qulashi Amerikaning Ironni janubiy xavfsizlik kamarining eng nufuzli mintaqaviy kuchi va tayanchi sifatida o'rnatishga bo'lgan urinishlarini yakunladi. Shubhasiz, Ironning qulashi Sovet Ittifoqining Afg'onistonga nisbatan hal qiluvchi harakatini amalga oshirishga imkon berdi. Bu neytral bufer davlat, shu bilan birga, 1973 yilda monarxiyaning ag'darilishi, 1978 yilda kommunistlar tomonidan hokimiyatni egallab olish va 1979 yilda kommunistik to'ntarishni o'z ichiga olgan to'rtta yirik siyosiy qo'zg'olonni boshdan kechirdi. Bu esa yanada radikal kommunistik tuzumning o'rnatilishiga olib keldi. Tartib, bu voqealarning barchasi millatchilar va islom fundamentalistlarining keng qarshiliklarini uyg'otdi. 1979 yil dekabr oyining oxirida Sovet Ittifoqi yaratilgan vaziyatdan foydalanib, o'z qurolli kuchlarini mamlakatga kiritdi. Amerika Sovet mojarosi boshlanganidan beri birinchi marta SSSR ikkinchi jahon urushidan keyin o'rnatilgan chegaralarni kesib o'tdi. Uchinchi front shu tariqa tashkil topdi. Qo'shma Shtatlar 1980 yil 23 yanvarda Fors Ko'rfazi mintaqasi uchun Truman doktrinasi ekvivalentini rasman e'lon qilganda javob berdi. Prezident Jimmi Karter, uning bayonoti o'sha paytda Karter doktrinasi deb nomlandi. Fors Ko'rfazi ustidan nazoratni o'rnatish uchun tashqi kuchning har qanday urinishi Amerika Qo'shma Shtatlarining hayotiy manfaatlariga hujum deb hisoblanadi va bunday hujum barcha zarur vositalar, jumladan harbiy kuch bilan qarshilik ko'rsatiladi. Amerika shu tariqa mintaqa ishlariga bevosita aralashdi. Ular tezda havo va dengiz kuchlarini u yerga joylashtirdilar. Ular Pokistonga harbiy yordamni oshirdilar. Ular 1959 yilda Amerikaning Pokistonni Sovet bosqinidan himoya qilish kafolatini yana bir bor tasdiqladilar. Ular afg'onlarning Sovet istilosiga qarshi qarshiliklarini qo'llab-quvvatlay boshladilar. Amerikaning majburiyatlari Sovet qo'shinlarining Afg'onistonga kirishining subyektiv sabablari qanday bo'lishidan qat'iy nazar, uning obyektiv oqibatlari mintaqa uchun juda xavfli bo'lgan va unda Sovet hukmronligiga olib kelishi mumkin bo'lgan strategik mulohazalar bilan bog'liq edi. Bundan tashqari, Sovet qo'shinlarining 3-chi jabhadagi muvaffaqiyati qolgan 2 front uchun jiddiy oqibatlarga olib keladi. Sovet Ittifoqining G'arbiy Yevropa yoki Uzoq Sharq frontidagi muvaffaqiyati xalqaro tizimni buzardi. Ammo bunday muvaffaqiyatsizlik ham Qo'shma Shtatlarni boshqa frontni himoya qilish qobiliyatidan mahrum qilmaydi. Biroq, Sovet Ittifoqining 3-chi jabhadagi muvaffaqiyati unga avtomatik ravishda boshqa 2 ta asosiy jabhada Qo'shma Shtatlar bilan raqobatda kuchli ta'sir ko'rsatadi. Bu holat 80-chi yillarning o'rtalarida jahon bozorlarining neft bilan to'yinganligiga qaramay o'z kuchini saqlab qolmoqda. Dunyodagi tasdiqlangan neft zaxiralarining 56%iga ega bo'lgan Fors Ko'rfazi davlatlari g'arb uchun muhim strategik ahamiyatga ega bo'lib qoladi. G'arbiy Yevropa va Yaponiyaning Yaqin Sharq neftiga qaramligini hisobga olsak, bu mintaqadagi hukmronlik Sovet Ittifoqiga G'arbiy Yevropa va Uzoq Sharqni Moskva uchun qulay shartlarda siyosiy kelishuvga shantaj qilish imkonini beradi. 3-chi jabhadagi strategik hal qiluvchi va katalitik manfaatlar, Qo'shma Shtatlar mintaqada duch kelgan jiddiy qiyinchiliklarga qaramay Amerika aralashuvini talab qildi. Boshqa 2 ta front bilan taqqoslaganda, 3-chi jabhada mudofaani chuqur o'tkazish uchun deyarli hech qanday imkoniyat yo'q va chekinish uchun pozitsiyalar yo'q. Agar Sovet Ittifoqining Afg'onistonni bosib olishi doimiy bo'lsa, Pokiston va Ironda siyosiy beqarorlikni keltirib chiqarish ancha oson bo'lar edi va Moskva 1940 yil oxirida aniq belgilangan ambitsiyalarini amalga oshirishi mumkin edi. Bundan tashqari, G'arbning mudofaasidan farqli o'laroq, Yevropa va Yaponiya, Amerika bu mintaqada demokratik bo'lmagan va uzoq muddatda yashashi shubhali bo'lgan rejimlarni qo'llab-quvvatlashga majbur bo'ldi. Darhaqiqat, Amerikaning Fors Ko'rfazini himoya qilish majburiyati Ironga ham tegishli edi. Biroq, Iron hukumati bu dushmanlikni Sovet Ittifoqiga qarshi qaratilgan diniy aqidaparastlik bilan muvozanatlashtirgan bo'lsa-da, Qo'shma Shtatlarga nisbatan ochiq dushmanlikni saqlab qoldi. Bu omillar bunday jabhani saqlab qolish bilan bog'liq qiyinchiliklarni oshirdi.
Sovet muvaffaqiyatining uzoq muddatli istiqbollarini sezilarli darajada yaxshiladi va bu strategik frontni uchtasi ichida eng beqaror va xavfli qildi. Geosiyosiy jihatdan muhim davlatlar uchta asosiy strategik jabhaning har biri bo'yicha raqobatning siyosiy natijasi ehtimol o'z mintaqalarida hal qiluvchi geosiyosiy rol o'ynaydigan ayrim asosiy mamlakatlar ustidan kim nazoratni qo'lga kiritishi yoki uni qo'llab-quvvatlashi bilan belgilanadi. Muhim davlat ham o'ta muhim ham ma'lum ma'noda qabul qilish uchun tayyor. Bunday davlatning ahamiyati uning mintaqaviy siyosiy va yoki iqtisodiy ta'sir manbai bo'lib xizmat qiladigan geosiyosiy joylashuvidan yoki harbiy ahamiyatga ega bo'lgan geostrategik joylashuvidan kelib chiqishi mumkin. Uning zaifligi uning aldash yoki qo'lga tushish ehtimolini oshiradi. Bu esa o'z navbatida uning mavjud tashqi munosabatlariga ta'sir qilishi mumkin. Boshqa davlatlar teng darajada yoki undan ham muhimroq bo'lishi mumkin, ammo ularning u yoki bu tizimdagi kuchli pozitsiyalari ularning barqaror birlik ekanligini va katalitik ta'sirga berilmasligini anglatadi. Asosiy davlatlar qatoriga o'ta g'arbiy frontdagi Polsha va Germaniya kiradi. Janubiy Koreya va Filippin o'ta sharqiy frontda. Iron yoki Afg'oniston va Pokistonning kombinatsiyasi janubi-g'arbiy frontda. Sovetlarning Polshadagi hukmronligi Moskvaning Sharqiy Yevropa ustidan nazoratini ta'minlashda katta rol o'ynaydi va G'arbiy Germaniyaning Sovet ta'siri orbitasiga bo'ysunishi yoki qo'shilishi Yevropadagi kuchlar muvozanatini Rossiya foydasiga o'zgartiradi. Janubiy Koreya va Filippin ustidan hukmronlik Sovet ittifoqiga Xitoyni o'rab olishga imkon beradi. Koreya orqali Yaponiya xavfsizligiga to'g'ridan-to'g'ri tahdid soladi va Yaponiyaning Filippindan muhim dengiz aloqa liniyalarini xavf ostiga qo'yadi. Sovet ittifoqining Iron yoki Afg'oniston va Pokiston ustidan hukmronligi Moskvaga Fors ko'rfaziga yaqinlashishni nazorat qilish yoki Hind okeanida mavjud bo'lish imkoniyatini beradi. Bu yerda Sovet ta'siri janubi-g'arbiy va janubi-sharqdagi zaif hududlarga tarqalishi mumkin edi. Boshqa tomondan, g'arbiy Germaniyani Sovet ta'siridan chetda qoldirish g'arbiy Yevropaning davomli mustaqilligini ta'minlaydi va Moskvaning Polsha ustidan nazoratini susaytirishi oxir-oqibat uning sharqiy Yevropadagi ta'sirini susaytirish bilan barobar bo'ladi. Janubiy Koreya va Filippinga kirish Qo'shma Shtatlarga Yevrosiyo qit'asining o'ta sharqiy uchida siyosiy va harbiy mavjudligini saqlab qolish imkonini beradi. Bu esa Yaponiya uchun xavfsizlik va Xitoy hududiga keng kirish imkonini beradi. Sovet ittifoqi hukmronligining Iron yoki Afg'onistonga Pokiston bilan tarqalishining oldini olish Moskvani Batum va Boku janubida uzoq muddatli strategik maqsadlarni amalga oshirish imkoniyatidan mahrum qiladi. Buning natijasida Fors ko'rfazi va Yaqin Sharq ishonchli himoyalangan. Sovet harbiy siyosiy mavjudligi. Sovet ittifoqining Polsha ustidan hukmronligi Moskvaning Sharqiy Yevropani nazorat qilishi uchun zarurdir. Darhaqiqat, Polsha ustidan nazorat o'rnatish Rossiyaning 250 yillik maqsadi bo'lib, birinchi marta uzoq kurashdan keyin faqat 18. asr oxirida erishilgan. Bu kurashning burilish nuqtasi 300 yil oldin, 1667 yilda Polsha Ukraina ustidan oliy hokimiyatni Rossiyaga topshirganida sodir bo'lgan voqea edi. Bu kuchayib borayotgan Chor imperiyasining Polsha Litva Transkarpat hamdo'stligi timsolidagi asosiy slavyan raqibi ustidan hukmronligining boshlanishi edi. Ukraina bosib olingandan keyin Chor imperiyasining kengayishi kuchaydi va 90-chi yillarga kelib, 18. asrda Polsha butunlay Rossiyaga bo'ysundi. O'shandan beri barcha Rossiya hukumatlari Rossiyaning Polsha ishlariga aralashish huquqiga ega ekanligini ta'kidladilar. Bu talab Birinchi jahon urushi davridagi ittifoqlararo kengash majlislarida Chor tashqi ishlar vaziri Sergey Sazonov tomonidan va Molotov ikkinchi urush davrida ingliz sakson mamlakatlari rahbarlari bilan muzokaralarda qo'llagan deyarli bir xil atamalarda bildirilgan edi. Jahon urushi. Polsha ustidan nazorat xavfsizlikning asosiy omili va Rossiyaning ichki ishi sifatida muhokama qilindi. G'arb bilan jiddiy muhokama qilinmadi. Birinchi va ikkinchi jahon urushlari davrida Rossiya o'z oldiga qo'ygan hududiy maqsadlari ham juda o'xshash edi. Polsha chegaralari Germaniya hisobiga g'arbga surilishi va shu bilan Polshani Germaniya bilan munosabatlarida Rossiyaga doimiy qaram qilib qo'yishi kerak edi. O'z navbatida Polsha ustidan nazorat Rossiyaning Germaniya ishlarida hal qiluvchi rol o'ynashiga olib kelishi kerak edi. Sovet rahbarlari 1920 yilda qayta tiklangan Polsha davlatiga qarshi kurashda Sovet qo'shinlarining mag'lubiyati haqidagi xotiralarga alohida sezgirlik ko'rsatdilar. Bu Qizil armiyaning o'sha paytda inqilobiy qo'zg'olonlardan titrayotgan Germaniya hududiga kirishiga to'sqinlik qildi.
Polshaning geosiyosiy va geostrategik ahamiyati Germaniyaga bo'lgan yondashuvlardan tashqarida, Moskvaning Polsha ustidan hukmronligi Sovet Ittifoqining Chexoslovakiya va Vengriya ustidan nazoratini osonlashtiradi va Sovet Ittifoqining g'arb parasti rus bo'lmagan xalqlarini g'arb ta'siridan himoya qiladi. Polshaga ko'proq avtonomiya berish, muqarrar ravishda Litva va Ukraina ustidan Sovet nazoratini buzadi. Polshaning bu mamlakatlar bilan diniy va tarixiy aloqalari chuqur ildiz otgan va Moskva nazoratidan ozod qilingan Polsha Buyuk Rossiya hukmronligi zarariga ayirmachilik tendensiyalarini qayta tiklashi mumkin. Bundan tashqari, Polshaning 2-chi jahon urushidan keyingi tarixi SSSR tomonidan o'rnatilgan rejim xalq tomonidan qo'llab-quvvatlanmayotganini 70-chi yillarning oxirida paydo bo'lgan rejimni aniq ko'rsatmoqda. Birdamlik kasaba uyushmasi boshchiligidagi harakat polyaklarning milliy va diniy o'ziga xosligi hayotiyligini ko'rsatdi. 37 million aholisi bo'lgan Polsha Sharqiy Yevropadagi eng yirik Sovet davlati hisoblanadi va uning qurolli kuchlari SSRdan tashqarida Varshava shartnomasi qo'shinlarining eng katta kontingentini tashkil qiladi. Bu notinch ittifoqchi, uni nazorat qilish Moskva uchun qimmatga tushishi mumkin, ammo yo'qotish undan ham qimmatroq. Agar Polsha bilan hammasi yaxshi bo'lsa, Germaniya uchun uzoq muddatli raqobatga kirishish mumkin, uning natijasi, o'z navbatida, AQSh bilan bog'langan mustaqil G'arbiy Yevropaning kelajagi uchun hal qiluvchi bo'ladi. 2-chi jahon urushidan keyin Sovet Ittifoqi Polshani va Germaniyaning 1/3 qismini nazorat ostiga oldi va keyinchalik undan yangi davlat, Germaniya Demokratik Respublikasini tuzdi. Bu Sovet Ittifoqiga Germaniya Federativ Respublikasining suveren davlatiga aylangan qolgan Germaniya uchun raqobatlashishga imkon berdi. 62 million aholisi va yalpi milliy mahsuloti taxminan 698 million dollarga teng, 1983 yil holatiga ko'ra, Germaniya G'arbiy Yevropa hamjamiyatining eng qudratli a'zosiga aylandi va shuningdek, NATO davlatlarining umumiy mudofaasining eng yirik ishtirokchisiga aylandi. G'arbiy Germaniyaning siyosiy yo'nalishi, rasmiy aloqalari haqida gapirmasa ham, Atlantika mamlakatlarining siyosiy birligini buzish uchun juda muhimdir. Bu vaziyatda tarix va geografiya muhim rol o'ynaydi. Germaniya tomonida har doim kuchli Rossiya parastlik, ayniqsa Prussiya aholisi orasida bo'lgan. Sovet Ittifoqining Sharqiy Germaniyaning 17 million aholisi ustidan to'g'ridan-to'g'ri nazorati Germaniya Moskva manfaatlariga sezgir bo'lishi kerak degan fikrni kuchaytirdi. Germaniya bank va sanoat doiralari tarixan Rossiya iqtisodiy rivojlanishini qo'llab-quvvatlagan va bu e'tibor nemis biznes hamjamiyatida kuchli bo'lib qolmoqda. G'arbiy Germaniya hozirda Sovet Ittifoqining G'arbiy Yevropadagi eng muhim iqtisodiy hamkori bo'lib, Sharqiy Germaniyaga berilgan yirik G'arbiy Germaniya subsidiyalari bonning ahamiyatini oshiradi. O'z navbatida, Buyuk Yekaterina davridan beri Rossiya tashqi siyosati kuchli nemis parastlik yo'nalishiga ega edi. Ruslarni nemislarning yuqori mahsuldorlikka erishish qobiliyati har doim hayratda qoldirgan va ular bilan o'zaro manfaatli aloqalarni o'rnatish imkoniyatini o'ziga jalb qilgan. Bunday munosabatlar Polshaning bo'linishida katta rol o'ynadi va Germaniyaning Bismarck boshchiligida qayta birlashishi Rossiya tomonidan ma'qullandi. Bolsheviklar davrining boshida Sovet rahbarlari Germaniyadagi inqilob Rus inqilobi bilan qo'shilib ketishiga umid bilan to'la edi. Stalinning geosiyosiy jihatdan ko'proq yo'naltirilgan qarashlariga ko'ra, Germaniyada Sovet Ittifoqining mavjudligi Yevropada SSRga har qanday raqib paydo bo'lishining oldini olish uchun zaruriy shart edi. Shunday qilib, urushdan keyingi ko'p yillar davomida Sovet Ittifoqining Yevropadagi siyosiy strategik urg'u Germaniyaga qaratildi. Chunki u dunyoning asosiy qit'asining g'arbiy uchiga kim hal qiluvchi ta'sir ko'rsatishi haqidagi savolga javob berishning kaliti deb hisoblaydi. Uzoq sharqda Yaponiya va Xitoyning AQSh bilan munosabatlari Sovet Ittifoqining hukmron mavqelarini egallab olishiga asosiy to'siq bo'lib xizmat qiladi. Bu mintaqadagi asosiy davlatlar Janubiy Koreya va Filippindir. Ularning hech biri G'arbiy Germaniya kabi muhim mintaqaviy xaridni ifodalamaydi. Biroq ikkalasi ham Yaponiya va Xitoy xavfsizligi uchun juda muhim va Evrosiyoning o'ta sharqiy chekkasida Amerika kuchining asosiy postlari hisoblanadi. Ularning har biri xalqaro munosabatlarini o'zgartirishi mumkin bo'lgan voqealar qurboni bo'lishi mumkin. Janubiy Koreya harbiy hujum, Filippin ichki siyosiy portlash, Amerika Qo'shma Shtatlarining Janubiy Koreyadagi harbiy mavjudligi, garchi G'arbiy Yevropadagi kabi miqyosda katta bo'lmasa ham, uzoq sharqdagi eng muhim Amerika tuzilmasini ifodalaydi.
Bu mavjudlik Janubiy Koreya xavfsizligi Yaponiya xavfsizligi uchun muhim ahamiyatga ega ekanligini tan olishga asoslanadi. Bu shuningdek, AQShning Dina Cheson 1950 yilda Janubiy Koreyani AQShning mudofaa perimetridan chiqarib tashlaganida qilgan noaniqligini takrorlamaslikka bo'lgan qat'iyatini aks ettiradi. Sirga ko'ra, Janubiy Koreyaning Shimoliy Koreya tomonidan bosib olinishi Uzoq Sharqdagi strategik pozitsiyani o'zgartiradi. Bu Sharqiy Xitoy dengizini Sovet dengiz floti uchun ochadi. Qo'shma Shtatlarni materikdan haydab chiqaradi. Yaponiyaning barcha asosiy orollariga tahdid soladi va Xitoyning sanoatlashgan hududlarini shimoli sharqdan yon boshlash imkonini beradi. Bunday boshqaruv Shimoliy Koreyaning ichki barqarorligiga nisbatan kuchayib borayotgan mafkuraviy tahdidni ham bartaraf qiladi. So'nggi yillarda Janubiy Koreya barqaror iqtisodiy o'sish uchun ajoyib salohiyatni namoyish etdi. Uning yalpi milliy mahsuloti 66 milliard dollardan oshdi. 1983 yilga kelib, mamlakatning aholi jon boshiga daromadi taxminan 1700 dollarga yetdi. Shimoliy Koreyaning iqtisodiy yutuqlari aholi jon boshiga daromadi 1000 dollardan kam bo'lgan 20 milliard dollarlik kichik ijtimoiy mahsulot butunlay boshqacha manzarani chizadi. Seulning iqtisodiy muvaffaqiyati nafaqat Janubiy Koreyani Shimoliy Koreyaga nisbatan mustahkamladi, balki Shimoliy Koreya Janubiy Koreyaga qarshi kurashishga qodir qo'shinni saqlab qolish uchun ko'taradigan xarajatlarni ham oshirdi. Agar jami ijtimoiy mahsulotning o'sish sur'ati davom etsa, u holda Shimoliy Koreya asr oxiriga borib, faqat xarajatlar bo'yicha uni ushlab turish uchun Janubiy Koreyadan ko'ra harbiy ehtiyojlarga 6 barobar ko'p sarflashiga to'g'ri keladi. Natijada, Shimoliy Koreya, shubhasiz, Sovet Ittifoqidan ko'proq iqtisodiy yordamga umid qiladi. Moskva murosasizlik ko'rsatishi mumkin, ammo faqat Pxenyan rahbariyatidagi raqibi Xitoyning ta'sirini kuchaytirish xavfi ostida. Bundan tashqari, Janubiy Koreyaning iqtisodiy muvaffaqiyati muqarrar ravishda siyosiy va mafkuraviy oqibatlarga olib keladi. Koreya millatchiligi hali ham mamlakatning o'zboshimchalik bilan bo'linishiga dosh bera olmaydi. Bo'linish tarixiy adolatsizlik sifatida qaraladi. Koreyslardan farqli o'laroq, nemislar, hech bo'lmaganda, dastlab, mamlakatning bo'linishiga rozi bo'lib, buni urush boshlaganligi uchun tarixning jazosi deb bilishgan. Shu sababli, ikki Koreya davlati o'rtasidagi raqobat asosan kim, shimol yoki janub, atrofida joylashgan, mamlakatni qayta birlashtirishni himoya qilish uchun ko'proq sabablarga ega. Qayta birlashish dolzarb masala bo'lib qolmoqda. Iqtisodiy jihatdan muvaffaqiyatli va ijtimoiy jihatdan jozibador Janubiy Koreya Shimoliy Koreyani mudofaa holatiga keltirdi. Pxenyan, shubhasiz, kommunistik Xitoy va Sovet Ittifoqini vaqtincha falaj qiladigan yirik xalqaro qo'zg'olon Koreyaning nokommunistik shartlar asosida birlashishiga yo'l ochishi mumkinligini tan oladi. Qayta birlashish istagi Shimoliy Koreya va Sovet Ittifoqi o'rtasidagi munosabatlarda namoyon bo'ladi va Koreya masalasini qulay asosda hal qilishdan manfaatdorligini oshiradi. Uzoq Sharqdagi yana bir muhim davlat Filippin ham Qo'shma Shtatlar bilan yaqin aloqalarga ega, ammo ularning zaifligi ichki siyosiy vaziyatning noaniqligidan kelib chiqadi. Filippinda AQShning ikkita harbiy dengiz va havo bazalari Subic Bay va Clark Field mavjud bo'lib, ularda taxminan 15000 amerikalik askar joylashgan. Ushbu bazalar Hind okeanidan Tinch okeaniga erkin o'tishni himoya qilish uchun muhimdir. Vietnamdagi sobiq AQSh bazalarida raqobatlashuvchi Sovet havo va dengiz kuchlarining paydo bo'lishi bilan Filippindagi AQSh harbiy mavjudligining strategik ahamiyati oshdi. Sovet Ittifoqining Samranx ko'rfazidagi harbiy dengiz bazasiga kirishi uning harbiy kemalariga uzoq Vladivostokda joylashganiga qaraganda dengizda taxminan 75 ko'proq vaqt o'tkazish imkonini beradi. Sovet harbiy havo kuchlarining Kamran ko'rfazida va Danang havo bazasida joylashtirilishi Uzoq Sharqning kengaytirilgan strategik jabhasida katta qanot bosimini keltirib chiqaradi. 53 million aholiga ega Filippin orollari Uzoq Sharqdagi madaniy va siyosiy anomaliya hisoblanadi. Filippin xalqi asli Malay bo'lishiga qaramay, 380 yillik mustamlakachilik davrida kuchli ispan ta'sirini boshdan kechirgan va AQShning yarim asrlik hukmronligi davrida ham ba'zi Amerika xususiyatlariga ega bo'lgan. Filippinliklar Markaziy Amerikadagiga o'xshash siyosiy va madaniy hayot kechiradilar. Ispaniya madaniyati va Amerika ta'sirining sezilarli aralashmasi mavjud. Osiyodagi boshqa mamlakatlardan farqli o'laroq, Filippin aholisining qariyb 90 xristianlar, ulardan 90 katoliklardir. Qo'shma Shtatlar bilan munosabatlar yaqin va ayni paytda qarama-qarshidir. Amerika ta'siri ta'lim, biznes va harbiy sohalarda kuchli, biroq bu norozilikni ham keltirib chiqaradi.
Chunki Amerika Qo'shma Shtatlari dastlab Filippinning milliy mustaqillik istagini bostirgani hali unutilmagan. Manbalar: Xalqaro tiklanish va taraqqiyot banki va Markaziy razvedka boshqarmasi. Amerika demokratik institutlarining tuzoqlarini Filippinga moslashtirish, asosan ijtimoiy boylik va ommaviy qashshoqlik o'rtasidagi keskin tafovut tufayli qiyin bo'ldi. Natijada Filippin 1945 yılda müstakillikke erişkeniden beri mamlakat daimi tartipsizliklerini baştan keçirdi ve ijtimoiy norozilikning kuchayishi inqilobiy zo'ravonlik uchun sharoit yaratadi. So'nggi yillarda prezident Ferdinand Markosning shaxsiy diktaturasining qulashi bilan bir qatorda kommunistlar boshchiligidagi yangi xalq armiyasi NPA inqilobiy zo'ravonliklarni faollashtirishda faollashdi. Sovet Ittifoqi bu voqealarga befarq qolmadi. 1975 yılda Xitoy NPA'ni qo'llab-quvvatlashni to'xtatganda Moskva Pekinni almashtirish uchun choralar ko'rdi. G'arbga o'tib ketgan KGB agentlari SSSR nafaqat NPA uchun o'zgaruvchan strategiyani ishlab chiqayotgani, balki uni mablag'lar va ehtimol qurollar bilan ta'minlay boshlaganligi haqida xabar berishdi. Ular Sharqiy Yevropadan Janubiy Yaman orqali dengiz orqali ketayotgan qurollarning bir partiyasini tutib olishga muvaffaq bo'lishdi. Filippin geografik jihatdan parchalangan davlatdir. Uning 1100 milya arxipelag bo'ylab cho'zilgan 7000 dan ortiq orollari Vietnamdan dengiz yuklarini osongina olish mumkin bo'lgan mustaqil inqilobiy bazalarni shakllantirish uchun barcha imkoniyatlarni beradi. Shunday qilib, Filippinning uzoq muddatli beqarorligi uzoq muddatda xavf tug'diradi. Qolaversa, bunday sharoitda mamlakatning avvalroq AQShga qaramligiga millatchi radikal munosabatni kutish kerak. Bu esa AQShni Filippindagi harbiy bazalarini olib chiqishga majburlashga urinishlarga olib kelishi mumkin. Bularning barchasi AQSh uchun ham siyosiy, ham harbiy jihatdan katta muvaffaqiyatsizlikka olib keladi. Filippin demokratiyani ko'chirib o'tkazish bo'yicha eksperimentdir va muvaffaqiyatsizlik demokratik tizimning ishonchliligini yomon aks ettiradi. Ammo strategik oqibatlar yanada og'irroq bo'lar edi. Ayniqsa Qo'shma Shtatlarning bu mag'lubiyatidan keyin Sovet Ittifoqi o'z ta'sirini Vietnamdan Filippin arxipelagiga kengaytirsa, Janubi Sharqiy Osiyo Sovet Ittifoqining faol harbiy faoliyati nishoniga aylanadi va Yaponiyaning asosiy dengiz savdo yo'llari uning samarali nazorati ostida bo'ladi. Geosiyosiy jihatdan muhim davlatlarning 3-chi guruhiga Iron yoki Afg'oniston va Pokiston kiradi. Bu davlatlar ichki tartibsizliklarni boshdan kechirmoqda yoki ularga moyil. Ular Sovet Ittifoqining kirib kelishidan va shuning uchun Moskva tomonidan ilhomlantirilgan qo'zg'olonlardan kamroq himoyalangan, chunki ular Sovet Ittifoqi yoki u egallab olgan hudud bilan chegaradosh. Ta'kidlanganidek, Eronga oid Sovet dizaynlari aniq va tarixiy jihatdan izchil. 1908 yilda allaqachon Moskva Angliya bilan kelishuvga binoan Eronning yarmini o'z ta'sir zonasiga kiritishga erishdi va 1921 yilda yangi Sovet rejimi Eronga kelishuv o'rnatdi. Unga ko'ra u uning ishlariga aralashish huquqini o'z zimmasiga oldi. Eronning qariyb 40 million aholisining 1/3 qismi asli forslar emas va Sovetlar Tehron hukmronligidan kurdlar va ozarbayjonlarning noroziligidan foydalanishga bir necha bor uringan. Moskva 1979 yilda shoh rejimining qulashini AQSh uchun katta strategik muvaffaqiyatsizlik deb hisoblab, Sovet Ittifoqiga katta siyosiy imkoniyat berdi. Xumayniy rejimi bu umidlarni puchga chiqardi. Tez orada u Sovet Ittifoqini AQShdan kam bo'lmagan makkor shayton sifatida tasvirlay boshladi. Shunday qilib, shohning qulashi so'lga tubdan burilish olib kelishi mumkinligi, buning natijasida Sovetlarga xayrixoh Tudeh partiyasi, nozik parda bilan qoplangan kommunistik harakat, oxir-oqibat hokimiyatga kelishi haqidagi Sovet Ittifoqining hisob-kitoblari amalga oshmadi. Xumayniy shohdan ko'ra ko'proq shafqatsizlarcha tudalarni quvg'in qila boshladi va Afg'onistondagi e'tiqod shi oqimi uchun kurashuvchilarga ma'lum yordam ko'rsatdi. Shunday qilib, Sovet Ittifoqining Iron bilan bog'liq umidlari oqlanmadi va ular aftidan Ironning siyosiy hayoti Xumayniy sahnani tark etgandan so'ng hokimiyat uchun yangi kurashga olib kelguncha qoldirilishi kerak edi. Sovet Ittifoqi o'shanda yoki ozchilikning noroziligidan foydalanib, Eronni parchalashi mumkin yoki Tehronning o'zida hokimiyatni egallashni tashkil qiladi va qo'llab-quvvatlaydi. Shu bilan birga, Sovet qurolli kuchlarining Eronga kirishi ehtimoli, Tehronga havo desant qo'nishi va mamlakat shimolidagi quruqlikdagi qo'shinlarning hujumi inkor etib bo'lmaydi. Keyin Qo'shma Shtatlar bu harakatlarga javob berish kerakmi yoki yo'qmi? Agar shunday bo'lsa, qanday javob berish kerakligi haqidagi juda qiyin vazifani hal qilishi kerak edi. Fors Ko'rfazi qirg'og'ining yarmini nazorat qiladigan va siyosiy mavqei noaniq va harbiy jihatdan nisbatan zaif bo'lgan bir guruh Ko'rfaz davlatlari yonida joylashgan neftga boy mamlakat xavf ostida bo'ladi.
Geosiyosiy nuqtai nazardan, agar muvaffaqiyatli bo'lsa, ulkan afzalliklarga erishiladi. Sovet Ittifoqining Irondagi muvaffaqiyati Afg'oniston va hatto Pokistonda erishgan yutuqlaridan ancha yuqori bo'lar edi. Biroq, bu ikkala davlat ustidan nazorat o'rnatish ham bundan ham dahshatli geosiyosiy oqibatlarga olib kelmaydi. Sovet Ittifoqi Hind okeaniga keng yo'l olgan bo'lardi. Lekin eng muhimi, Arab dengizi va Hind okeani sohillari bo'ylab siyosiy ta'sirini oshirish uchun boshlang'ich nuqtani qo'lga kiritgan bo'lardi. Afg'oniston ustidan nazoratni mustahkamlash Sovet Ittifoqiga Iron va Pokistonga keng jabhada bosim o'tkazish imkonini beradi va Afg'onistonda doimiy Sovet hukmronligini o'rnatish Pokistonning o'zida katta keskinlikni keltirib chiqaradi. Afg'onistonning Sovet istilosiga qarshi qarshilik ko'rsatishini qo'llab-quvvatlashda AQSh va Xitoyga qo'shilgan mamlakat uzoq vaqtdan beri Hindistonning mintaqaviy ambitsiyalari nishoniga aylangan. Pokistonning shimoli-g'arbiy chegaralarida Sovet qo'shinlarining doimiy bo'lishi va Hindistonning mamlakatning sharqiy chegarasida davom etayotgan tahdidi Pokistonni va uning 93 million aholisini strategik o'rinbosarga aylantirgan bo'lar edi. Bu esa mamlakat xavfsizligini ta'minlashda hal qilib bo'lmaydigan muammolarni keltirib chiqaradi va ichki ziddiyatlarni yanada kuchaytiradi. Bunday sharoitda Pokistonning Moskvaning mintaqadagi ustuvor rolini majburan tan olishi Sovet Ittifoqi qo'zg'atgan kuchlar, ayniqsa, norozi milliy ozchiliklar yordamida mamlakatni ichki bo'linib ketishdan qochishning yagona yo'li bo'lishi mumkin edi. Iron yoki Pokistonni tubdan qayta yo'naltirish, bu mamlakatlardan birini yoki hatto ikkalasini ham Moskvaning strategik hukmronligi orbitasiga olib chiqishi mumkin bo'lsa, Sovet Ittifoqi uchun nafaqat mintaqaviy muvaffaqiyat, balki uchinchi yirik strategik jabhada yutuq ham bo'ladi. Natijada, dastlab bilvosita seziladigan ta'siri Fors ko'rfazidan tashqariga chiqadi. Bu, shuningdek, Sovet Ittifoqining G'arbiy Yevropa va Uzoq Sharq bilan munosabatlariga ta'sir qiladi. Chunki Fors ko'rfazi mintaqasi ushbu yuqori sanoatlashgan hududlarning iqtisodiy hayotiyligi uchun muhim rol o'ynaydi. Shu sababli, uchinchi yirik strategik jabhaning asosiy davlatlari potensial katalizatorlar bo'lib, ularning ta'siri ularning mintaqaviy geosiyosiy radiusidan ancha uzoqqa cho'zilishi mumkin. Sovet geostrategiyasi keng ma'noda Sovet strategiyasi ham salbiy, ham ijobiy maqsadlarga urg'u beradi. Mudofaa degani, u sirni AQSh va uning ittifoqchilari tomonidan siyosiy va harbiy qurshovga olinishini oldini olishga qaratilgan. Moskva eng ko'p qo'rqqan narsa, harbiy va siyosiy jihatdan yangi qudratli AQSh bilan chambarchas bog'langan va Sharqiy Yevropaga magnit ta'sirini o'tkazayotgan birlashgan G'arbiy Yevropa. Moskva, shuningdek, Xitoy va Yaponiya Sovet Sibirining nisbatan siyrak aholi punktlariga kuchli bosim o'tkazishi mumkinligini hisobga olib, yaqin Amerika Yaponiya-Xitoy aloqalariga ham qaraydi. Biroq, buning oldini olish uchun faqat himoya pozitsiyasi yetarli emas. Bunday qurshovning oldini olish uchun Sovetlar Evrosiyo qit'asining ikki chetidagi davlatlarning Amerika bilan aloqalarini uzishi kerak. Va bu, o'z navbatida, kuchlarning global muvozanatini Rossiya foydasiga o'zgartiradi. Shunday qilib, strategiyaning mudofaa va hujum elementlari uzviy bog'liqdir. Shuning uchun Sovet Ittifoqi birinchi navbatda o'z xavfsizligi, mudofaa strategiyasi haqida qayg'uradimi yoki tajovuzkor mamlakatmi, hujum strategiyasi haqida bahslashishning ma'nosi yo'q. Sovet geostrategik kontekstida ikkala harakatlantiruvchi kuch ham aniq. Qolaversa, ruslar bu strategiyani amalga oshirishda ham qat'iyatli, ham sabrli. Moskvaning xatti-harakatlarida shoshqaloqlik yo'q. U asta-sekin, asta-sekin kengayish orqali, asta-sekin raqibini charchatib, erishgan narsalarini sinchkovlik bilan mustahkamlab, yangi imkoniyatlar izlashni afzal ko'radi. Uning hududining kattaligi va chuqurligi Rossiyaga boshqa qit'a kuchlari, masalan, Germaniyada yetishmayotganiga ishonch beradi. Bundan tashqari, Kreml rahbarlarining fikricha, Yevrosiyo uchun kurash Sovet Ittifoqi uchun qulay geosiyosiy sharoitda olib borilmoqda. Richard Pipps o'zining Omon qolish yetarli emas kitobida keltirgan ikki sovet strategiga ko'ra, sotsialistik lager hudud va aholi soni bo'yicha imperialistik lagerdan ustunlikka ega. Germaniya Demokratik Respublikasi va Chexoslovakiyaning g'arbiy chegaralaridan Tinch okeanigacha bo'lgan yagona butunlikni tashkil qiladi. Aksincha, imperialistik blok mamlakatlari Yevropa va Osiyo bo'ylab tor qirg'oq chizig'i bo'ylab cho'zilgan davlatlar zanjirini tashkil qiladi va ularning asosiy iqtisodiy tayanchi AQSh chet elda joylashgan. Natijada, bu mamlakatlarni bog'laydigan aloqa liniyalari nihoyatda cho'zilgan va himoyasiz. Urush paytida bunday aloqalarni yadroviy raketa qurollari osongina buzishi mumkin. Biroq,
yadro urushiga ishora qilish, Yevroosiyo uchun kurashning natijasi to'g'ridan to'g'ri kuch ishlatish yo'li bilan hal qilinishini anglatmaydi. Aslida, harbiy vositalar sovet rahbarlari tomonidan asosan siyosiy harakatlarni to'ldiruvchi vosita sifatida ko'rib chiqiladi. Agar harbiy ustunlik darajasiga erishilmasa, to'xtatuvchi yoki to'g'ridan to'g'ri kuch ishlatish samarali va nisbatan xavfsiz ko'rinadi. Mudofaa va hujum strategiyasi o'rtasidagi qarama-qarshilik sovet siyosatining g'arb muhokamalarida keng qo'llaniladigan yagona noto'g'ri kilo emas. Ular orasida Moskvada AQSh bilan keng miqyosdagi kelishuvni, kondominium strategiyasini qo'llab-quvvatlovchilar bilan g'arbiy Yevropa va uzoq sharqni yirtib tashlamoqchi bo'lganlar o'rtasida bo'layotgan ichki munozaralarga oid tez-tez mish-mishlar kiradi. Qo'shma Shtatlar ajralish strategiyasi. Aslida ikkalasi ham strategiya emas, balki bir xil strategik maqsadning taktik ifodasidir. Kondominium strategiyasi Yevroosiyodagi status-quvoni davom ettirish uchun mo'ljallanmagan, garchi uni shunday tasvirlash mumkin. Bu AQSh ta'sirini asta-sekin zaiflashtiradigan AQSh Sovet kelishuviga erishishga qaratilgan desak to'g'riroq bo'ladi. Bunday kelishuvga erishish qisman G'arbiy Yevropaning super kuchlar kelishuviga salbiy munosabati bilan tezlashadi. Chunki G'arbiy Yevropa mamlakatlari bu kelishuv ularning orqasida tuzilgan va ularga siyosiy zarar yetkazmoqda deb ishonish huquqiga ega. Qo'shma Shtatlarning Sovet Ittifoqi bilan vaqti-vaqti bilan takrorlanadigan har bir noz karashmasi Yevropada aynan shu qo'rquvni uyg'otdi va shu bilan nafaqat Yevropa mamlakatlarida norozilikni, balki neytralistik tendensiyalarni ham qo'zg'atdi. Ajratish strategiyasining maqsadi kondominium strategiyasi bilan bir xil. Uning yagona ajralib turadigan xususiyati shundaki, u yanada ochiqroq amalga oshiriladi. Chiqib ketish strategiyasidan so'ng, Sovetlar Yevropa yoki Yaponiya va Qo'shma Shtatlar manfaatlari mos kelmaydigan va Amerika Qo'shma Shtatlari bilan aloqalar bu mamlakatlar xavfsizligiga tahdid soladigan ko'rinish yaratishga intilmoqda. Moskva ko'pincha u yoki bu taktikaga, ba'zan esa bir vaqtning o'zida ikkalasiga ham murojaat qiladi, chunki ularning strategik maqsadlari bir xil. Qo'shma Shtatlarni Yevroosiyo qit'asining chekkasidan olib tashlashdek strategik maqsadini amalga oshirgan Sovet Ittifoqi har bir jabhada diplomatiya, harbiy bosim, tashviqot va qo'poruvchilikni birlashtirdi. Ammo har bir jabhaning o'z formulasi mavjud. So'nggi yillarda G'arbiy frontda Sovet Ittifoqi birinchi navbatda Varshava shartnomasi harbiy kuchlarini doimiy ravishda oshirish va tanlab qo'zg'olon qilish bilan qo'llab-quvvatlangan diplomatiya va tashviqotga tayandi. Ochiq harbiy bosim faqat 2 marta qo'llanildi. 1948 va 1959-1961 yillardagi ikkita Berlin inqirozi paytida. Ikkala holatda ham bu Yevropaning AQSh bilan xavfsizlik aloqalari ishonchsizligini ko'rsatish uchun qilingan. Biroq Sovet Ittifoqi ko'pincha Yevropa davlatlarining, ayniqsa Germaniyaning mustaqil manfaatlarini ta'kidlash va G'arbiy Yevropaning harbiy siyosiy birlashishi tendensiyasiga to'sqinlik qilish uchun diplomatik va tashviqot kampaniyalariga murojaat qiladi. Urushdan keyingi dastlabki yillarda Sovet diplomatiyasi Fransiyaga e'tibor qaratdi. Fransiya bilan noz karashma qilib, ehtimol uning kuchli kommunistik partiyasi hokimiyat tepasiga kelishiga umid qilgan holda, Sovet Ittifoqi Yevropaning birlashishiga to'sqinlik qilish va Amerika ta'sirini cheklash uchun fransuz millatchiligidan foydalangan. So'nggi yillarda Moskva o'z e'tiborini Germaniyaga qaratdi. U nemis millatchiligi va neytralizm tendensiyalarini rag'batlantirishni boshladi. Hozirgi bosqichda Moskva Germaniyani NATO'dan ajratishdan umidvor emas. O'yin G'arbiy Germaniyaning butun nemis rishtalariga jon berish istagi va an'anaviy ravishda uni vasvasaga solishda davom etayotgan Rossiya bilan o'ziga xos munosabatlarni tiklashga bo'lgan ongsiz istagi atrofida o'ynaladi. Bularning barchasi G'arbiy Germaniyani NATO'ning neytral a'zosiga aylantirish uchun ishlatilishi mumkin degan fikr bor. Agar bunday taktika muvaffaqiyatli bo'lsa, G'arbiy Germaniya hali ham rasman ittifoq a'zosi bo'lib qoladi. Lekin Sharq va G'arb o'rtasidagi munosabatlarning asosiy masalalarida amalda neytral pozitsiyani egallaydi. G'arbiy jabhada, asosan uning janubiy qanotida selektiv qo'zg'olon ham qo'llaniladi. 70-chi yillarda Bolgariya va Chexoslovakiya haqida dalillar mavjud. Turkiya va Italiyadagi vaziyatni beqarorlashtirish maqsadida terrorizmni qo'llab-quvvatlagan. Turkiyada bu kampaniya ayniqsa ulkan miqyosga yetdi. Uning hududidagi turli terrorchi guruhlarga, asosan, Bolgariya orqali 2 milliard dollardan ortiq qurol-yarog' yetkazib berildi. Italiya ham qo'poruvchilik faoliyatining asosiy nishoniga aylandi. Masalan, Pragada faoliyat yuritayotgan noqonuniy radiostansiya Italiya demokratiyasini izdan chiqarishga urinayotgan marksistik terrorchilarga g'oyaviy va siyosiy yordam ko'rsatgan. Umuman olganda,
Evropada olib borilayotgan strategiyani eng yaxshi siyosiy yo'qotish strategiyasi deb ta'riflash mumkin. Uning maqsadi G'arbiy Yevropaning Amerika Qo'shma Shtatlari bilan aloqalarini zaiflashtirish, G'arbiy Yevropada jiddiy tashvish tug'dirmasdan yoki uning asta-sekin kuchayib borayotgan neytrallashuviga Amerikaning keskin reaksiyasini keltirib chiqarishdan iborat. Siyosiy to'xtatib turishning muhim vositasi bu Varshava shartnomasi tashkiloti qurolli kuchlarini barqaror va juda muhim tarzda qurish, shubhasiz, G'arbiy Yevropaga blitzkrieg uslubida harbiy bosqinning potensial tahdidini yaratishga qaratilgan. Bu Yevropa davlatlari Yevropadan tashqarida Sovet Ittifoqining harbiy kuchayishiga yoki mintaqaviy tajovuzga qarshilik ko'rsatishdan ko'ra, Sharq-G'arb munosabatlarida Qo'shma Shtatlardan keskinlikni yumshatish uchun yon berishlarini talab qilishga ko'proq tayyor bo'ladigan muhit yaratadi. Bundan tashqari, Moskvaning qurol-yarog' ko'payishi G'arbiy Yevropa davlatlarining javob choralarini qo'zg'atdi. Bu esa ular ichida ijtimoiy keskinlikni keltirib chiqarmoqda, garchi ularning harbiy xarajatlari AQShnikidan ancha past bo'lib qolmoqda. O'z navbatida, bunday ichki keskinliklar neytral va hatto anti-amerikalik kayfiyatlar uchun zamin bo'ladi. Xulosa qilib aytganda, G'arbiy Yevropa tarixiy charchoqdan azob chekishda davom etayotganini anglagan Moskva G'arbiy Yevropa davlatlarini zabt etishdan ko'ra ko'proq g'alaba qozonishga intilmoqda. Sharqiy jabhada Sovet Ittifoqi diplomatiya va tashviqotga ko'proq tayanadi va harbiy bosim yoki qo'poruvchilikka kamroq tayanadi. Sovet Ittifoqi Koreya urushida to'g'ridan-to'g'ri ishtirok etmagan va Moskva, ehtimol, bu urushdan so'ng, aslida AQSh va Yaponiya o'rtasida yaqinroq va mustahkam aloqalar o'rnatilishiga olib kelganini tushungan. Xuddi shunday, 60-yillarning oxirida Xitoyga Sovet harbiy bosimi. 70-yillarning boshlarida mohirlik bilan boshlangan Xitoy-Amerika yaqinlashuvining boshlanishini oldindan belgilab berdi. Prezident Richard Nixon va 1978-yilda prezident Carter tomonidan jasorat bilan yakunlandi. Natijada Sovet Ittifoqi so'nggi yillarda Yaponiya bilan iqtisodiy aloqalarni kengaytirishga va Xitoy bilan munosabatlarni bosqichma-bosqich normallashtirishga ko'proq e'tibor qaratdi. Biroq, bu sa'y-harakatlarga Sovet soxtaligi va Moskvaning o'zining sharqiy qo'shnilari bilan hayratlanarli darajada muvaffaqiyatli hamkorlik qila olmasligi, madaniy masofa va geosiyosiy qo'rquv natijasida to'sqinlik qilmoqda. Natijada, 70-yillarda Sovet Ittifoqining Yaponiyadagi pozitsiyalari sezilarli darajada zaiflashdi. Yaponlar Sovet Ittifoqining bir necha bor tahdidlaridan g'azablandilar va Sovetlar Yaponiya tuprog'ini bosib olganini unutmadilar. 1945-yilda Moskva tomonidan bosib olingan Xokkaydo shimolidagi bir qancha orollar va Kuril orollari Sovet Ittifoqiga Tinch okeani urushidagi ishtiroki uchun mukofot sifatida berilgan. Bundan tashqari, Sovet havo va dengiz kuchlarining Yaponiya dengizidagi va Vietnamdagi bazalarida mustahkamlanishi Yaponiya jamoatchiligini mamlakat xavfsizligini mustahkamlash uchun AQSh Yaponiya aloqalarini yaqinlashtirish zarurligiga ishontirdi. Sovet Ittifoqining uzoq sharqdagi uzoq muddatli muammolari mintaqaning Amerika bilan davom etayotgan aloqalari bilan cheklanmaydi. Sovet strateglari doimo tez modernizatsiya qilinayotgan Xitoy xayoliga duchor bo'lishadi. Bu maqsadlar uchun AQSh va Yaponiyaning eng yangi texnologiyalaridan va ikkala mamlakat bilan sanoat aloqalaridan foydalanadilar. Yevroosiyo qit'asida ikkinchi jahon urushi tugaganidan beri mavjud bo'lmagan yana bir kuchli markazning paydo bo'lishi istiqbollari. Bundan tashqari, Xitoy xayoloti, sariq xavf haqidagi xavotirlar bilan bir qatorda, rus xalqining ongida uzoq vaqtdan beri chuqur ildiz otgan. Qizig'i shundaki, bu qo'rquvni hatto asrimiz boshida ham rus tarixchisi va faylasufi Sergey Solovyovning 1902-yilda nashr etilgan va Rossiyada eng mashhur bo'lgan futurologik kitobida ko'rish mumkin edi. Unda u nima sodir bo'lishi haqida o'ylagan. 2000 yil. Ushbu kitobda urush va nasroniylik. Rusning fikri. 3 suhbat 2. Ruscha nashrning haqiqiy nomi. Sergey Solovyov. 3ta suhbat. Sankt-Peterburg. 1900, Solovyov Yaponiya g'arb qadriyatlari va texnologiyasini o'zlashtirib olishini va oxir-oqibat Xitoy bilan ittifoq tuzishini bashorat qildi. Keyin, 20-asrning oxirida, Xitoy va Yaponiya, o'sha vaqtga kelib, yuqori sanoatlashgan davlatlar birgalikda butun Rossiya bo'ylab g'arbga shoshilishadi. Bunday rivojlanishning oldini olish uchun Sovet rahbarlari Xitoydagi ichki tartibsizliklarga umid qilishlari mumkin. Deng Xiaopin Xitoyni Qo'shma Shtatlar va Yaponiya bilan tenglashtiradigan modernizatsiya yo'lini tezlashtiradi va Xitoyning Sovet Ittifoqidan mustaqilligini mustahkamlaydi. Sovet rahbarlari, u sahnani tark etganda,
ular uchun yangi imkoniyatlar ochilishiga umid qiladilar. Shubhasiz, Moskva va hozirda 60-yoshning oxiri va 60-yillarning boshlarida bo'lgan Sovet davrida o'qitilgan ba'zi Xitoy rahbarlari o'rtasida aloqalar davom etmoqda. Agar Deng Xiaopingdan keyin Xitoyda siyosiy tartibsizliklar yuzaga kelgan bo'lsa, Sovetlar Xitoy siyosatining yo'nalishini o'zgartirishni kutishlari mumkin edi. Bu esa partiya byurokratlari tomonidan iqtisodiy markazsizlashtirishning siyosiy oqibatlaridan va xususiy tashabbusga urg'u berishdan ehtiyot bo'lgan. Darhaqiqat, Sovet Ittifoqi nuqtai nazaridan Xitoyni modernizatsiya qilishning ulkan dasturini izdan chiqarish juda ma'qul bo'lar edi. Bu uning sharqiy chegarasida qudratli va zamonaviy davlatning paydo bo'lishi istiqbolini kechiktiradi. Rossiya uchun eng yaxshi variant do'stona, ammo nisbatan zaif Xitoyning mavjudligi bo'ladi. Biroq hatto kuchsiz Xitoyning ham do'stligini ta'minlash uchun Moskva tarix davomida Xitoy imperiyasining bir qismi bo'lgan va Xitoy imperiyasining bir qismi bo'lgan Mo'g'ulistondagi harbiy ishtirokini va siyosiy hukmronligini tugatish masalasini yarmida kutib olishi kerak edi. 1920-yillarning boshidan Xitoy imperiyasi, Rossiya sun'iy yo'ldoshi, Mo'g'ulistonni nazorat qilish Sovet ittifoqiga Xitoy bilan har qanday to'qnashuvda katta strategik ustunlikni beradi. Bu muhim sanoat hududlari va mamlakat poytaxtiga bevosita tahdid soladi. Shuning uchun Sovetlarning bu masalada Xitoy talablarini qondirishga rozi bo'lishlari dargumon va Mo'g'uliston muammosi bu ikki yirik qo'shni, ammo shunga qaramay butunlay boshqacha xalqlar o'rtasidagi tobora chuqur va oxir-oqibat to'liq ishonchsizlik ramzi bo'lib qoladi. Yaponiya Sovet Ittifoqi uchun yana bir tashvish manbai, Moskva, shubhasiz, AQSh va Yaponiya o'rtasidagi iqtisodiy qarama-qarshilikning kuchayishi ularning siyosiy munosabatlariga qandaydir tarzda ta'sir qiladi va Amerika-Yaponiya aloqalarining zaiflashishiga olib keladi, deb umid qiladi. Amerikada yaponlarga qarshi kayfiyat kuchayayotganidan Sovetlar, albatta, xabardor. Ular, shubhasiz, AQSh-Yaponiya aloqasining kuchli o'qidagi eng kichik zaiflikdan foydalanishga intiladi. Moskva hatto uzoq muddatli istiqbolda iqtisodiy qarama-qarshiliklar Vashington va Tokio o'rtasida keskin ajralishga olib kelishi mumkinligiga ishonishi mumkin. Ushbu rivojlanishni hisobga olgan holda, Kreml o'z tomonida Sovet-Yaponiya iqtisodiy hamkorligini sezilarli darajada kengaytirishni ta'minlab, Yaponiyani neytrallashtirishga undash uchun bahsli shimoliy qirg'oq orollarini qaytarishni taklif qilishi mumkin. Agar Sovet-Yapon va Xitoy-Sovet munosabatlarining bosqichma-bosqich yaxshilanishi Filippinda yoki hatto Janubiy Koreyada yangi katta qo'zg'alishlar bilan birga bo'lsa, unda uzoq sharqdagi umumiy geosiyosiy vaziyat Sovet Ittifoqi foydasiga sezilarli darajada o'zgaradi. Biroq, har qanday holatda ham Moskva to'g'ridan to'g'ri harbiy kuch ishlatishga yoki natijada yuzaga kelgan qurolli mojaroga faol aralashib ketishiga yo'l qo'ymaydi. Koreya yarim orolidagi yangi qurolli mojaro Amerikaning harbiy aralashuvi haqida gapirmasa ham, Xitoy-Sovet va Yaponiya-Sovet munosabatlari uchun oldindan aytib bo'lmaydigan oqibatlarga olib keladi. Sovet Ittifoqining Filippindagi qo'zg'olonga aralashuvi ham Amerikaning kuchli muxolifatiga sabab bo'lishi mumkin edi. Shuning uchun Sovet Ittifoqining sharqiy jabhada maqbul maqsadlarga erishishi uzoq kelajak masalasi bo'lib qolmoqda. Sovetlarning bu mintaqadagi diplomatik va tashviqot harakatlari faqat cheklangan va ahamiyatsiz natijalar berishi mumkin edi. Ular Amerika Qo'shma Shtatlari bilan chambarchas bog'langan Xitoy-Yaponiya koalitsiyasining oldini olish bo'yicha asosiy strategik maqsadga erishishga e'tibor qaratadilar. Sovet Ittifoqi nuqtai nazaridan mamlakat janubidagi istiqbollar ancha yaxshi. Bu yerda butunlay boshqacha siyosiy spektr mavjud. Harbiy bosim, qo'poruvchilik, diplomatiya va tashviqot bu tartibda Sovet siyosatining quroli. Harbiy bosim to'g'ridan-to'g'ri Afg'onistonni bosib olish va bilvosita Pokistonga tahdid qo'llaniladi. Sovetlarning fikricha, Pokistonga bunday harbiy bosim oxir-oqibat o'z xalqining irodasini zaiflashtirishi va mamlakat siyosatini qayta yo'naltirish uchun ichki siyosiy talablarni keltirib chiqarishi mumkin. O'z navbatida, bu Qo'shma Shtatlarning Islomobodga katta yordam ko'rsatish va unga aniq va'da qilingan xavfsizlik kafolatlarini bajarish istagini kamaytiradi. Yuqorida aytib o'tganimdek, Eronning ichki ishlariga Sovet harbiy aralashuvini bir bosqichda inkor etib bo'lmaydi. Garchi u Afg'onistonga bostirib kirish kabi shafqatsiz shaklga ega bo'lmasa ham, bu ayirmachilik faoliyatini harbiy qo'llab-quvvatlashda yoki Xomeyni fundamentalist rejimining muvaffaqiyatsizliklariga javoban sovetparast unsurlar tomonidan amalga oshirilgan Tehrondagi ichki to'ntarishda ifodalanishi ehtimoli ko'proq. Har qanday holatda ham, Pokiston va Eronning ichki barqarorligiga putur yetkazish uchun uzoq davom etgan urinishlar harbiy bosimga katta yordam berishi mumkin.
Milliy mojarolar, ijtimoiy keskinlik va siyosiy noaniqlik bu ikki davlatning ichki barqarorligiga putur yetkazishga qaratilgan siyosat uchun qulay shart-sharoit yaratib, muhim geosiyosiy rol o'ynaydi. Iron aholisining 63% forslar, 19 nafari turklar yoki balujilar, 4 nafari arablar va 3% kurdlardir. Shoh hokimiyati ag'darilganidan beri ba'zi ozchiliklar tartibsizlikdan foydalanib, Tehronning o'zlari yashaydigan hududlar ustidan nazoratini susaytirishga harakat qilmoqda. Shoh hokimiyatdan ag'darilganidan so'ng yuzaga kelgan iqtisodiy turg'unlik va Tehron tobora ko'proq fors millatchiligiga murojaat qilib, uni qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lgan Iroq bilan davom etayotgan urush ayirmachilikni kuchaytiradi va markaziy hukumatning unga qarshi kurash qobiliyatini zaiflashtiradi. Aholining 66% Panjobi, 13% Sindhi, 8% Pushtun, 7% Urdu tilida va 3% Balujlar bo'lgan Pokistonda ham shunga o'xshash muammolar mavjud. Irondan farqli o'laroq, Pokiston yosh davlat bo'lib, faqat 1947 yilda tashkil topgan bo'lib, uning turli etnik guruhlarida hali milliy siyosiy o'ziga xoslik shakllanmagan. Ularni faqat din birlashtiradi. Barcha milliy ozchiliklar markaziy hukumatdan noroziliklarini bildiradilar, ayniqsa harbiylar hokimiyat tepasida bo'lganida, chunki ikkala holatda ham panjobliklar hukmronlik qiladi. Hukumat ularning manfaatlarini ko'zlab siyosat yuritmoqda, degan fikr bor. 1971 yilda bunday keskinliklar Sharqiy Pokistonning ajralib ketishiga va Bangladesh davlatining shakllanishiga olib keldi. Sovet rahbarlari, agar ularga mos kelsa, separatizmdan foydalanishga harakat qilishlarini kutish mumkin. Bunday siyosat ko'p xavf-xatarsiz boy mukofotlarni olish imkonini beradi. Shu bilan birga qo'shma shtatlarga samarali qarshi choralar ko'rish uchun kam joy qoldiradi. G'arbiy Yevropa va Yaponiyani qo'shma shtatlardan tortib olish va Janubiy Osiyoda Sovet ta'sirini kengaytirishga qaratilgan bu urinishlarning barchasi Sovet Ittifoqining eng muhim maqsadiga, g'arbdagi raqibining ta'sirini yo'q qilish orqali dunyodagi eng katta qit'ada hukmronlikni ta'minlashga qaratilgan. Sharqiy va Janubiy periferik hududlar. So'nggi yillarda Sovet Ittifoqining harakatlari yanada oshkora bo'ldi. Faqat 70-chi yillarda Sovet Ittifoqi endi Qo'shma Shtatlar bilan hech bo'lmaganda strategik tenglikka erishganiga ishonish uchun yetarli asosga ega edi va bu paritet o'z navbatida endi mintaqaviy mojarolarda Amerika harakat erkinligini cheklashi mumkin edi. CC-20 raketalarini chinakam katta hajmda joylashtirishning keng dasturi butun Yevroosiyo qit'asi uchun harbiy zaiflik holatini yaratishga urinishdan boshqa narsa emas. Butun qit'a Moskvaning strategik qo'lida. Haqiqatan ham Evrosiyoga yo'naltirilgan ommaviy qirg'in qurolining radiusi butun G'arbiy Yevropa, Yaqin Sharq, Janubiy Osiyo va Uzoq Sharqning aksariyat qismini qamrab olganligi sababli, Sovet strategik qudratining ko'lami hozirgi Sovet siyosiy nazorati chegaralaridan tashqariga chiqadi. Biroq, Sovet rahbarlari yangi harbiy vaziyatning siyosiy oqibatlari asta-sekin paydo bo'lishi sababli mavjud chegaralar o'zgarishini kutishlari mumkin edi. Ibob maxsus zaifliklarning periferik hududlari ikki global raqibning har bir geosiyosiy soat bombalari kabi qo'shni mintaqalarda hukmronlik qiladi. Bir holatda inqilobiy faoliyat, ikkinchisida esa siyosiy qarshilik ikkala hukmron kuchlarga qarshi kurash olib boradi. Ammo bunday mintaqaviy tartibsizliklar imperator markazlarining o'ziga juda yaqin joyda sodir bo'lganligi sababli, asosiy raqiblar bir-biriga qarshi juda provokatsion harakatlar qilishdan ehtiyot bo'lishadi. Ushbu ikkita bo'ysunuvchi, ammo zaif mintaqalar Markaziy Amerika va Sharqiy Yevropadir. Ehtiyotkorlik va okeanning minglab milya masofasi Kremlni Markaziy Amerika mojarosiga chekka va chalg'ituvchi deb qarashga majbur qiladi. Geosiyosiy nuqtai nazardan, Yevroosiyoning uchta asosiy strategik jabhasi bilan solishtirganda u yerdagi ulushlar kichik ko'rinadi va Markaziy Amerikadagi har qanday to'g'ridan-to'g'ri qarama-qarshilik Sovet Ittifoqini juda noqulay ahvolga solib qo'yadi. Vashington uchun Sharqiy Yevropa o'zining ehtiyotkorligi va Amerikaning Yevropadagi siyosati asosan mudofaa siyosati bo'lgani uchun periferik hisoblanadi. Biroq, Sovet mintaqaviy zaifligi juda katta va Sharqiy Yevropaning kelajagi va butun Yevropa uchun kurash natijalari o'rtasida yaqin bog'liqlik mavjud. Amerikaning Sovet Ittifoqining zaifligini bilishi Vashingtonning vazminligini kuchaytirdi. Har qanday mintaqaviy uchqun Yevropaning kengroq portlashiga olib kelmasligi kerak. Chayqalgan imperator domenlari AQShning Markaziy Amerikadagi hukmronligi va Sharqiy Yevropadagi Sovet hukmronligi o'rtasida ajoyib o'xshashliklar mavjud. Bir asrdan ko'proq vaqt davomida Qo'shma Shtatlar mintaqaga janubiy chegaralarigacha to'g'ridan-to'g'ri va bilvosita ta'sir o'tkazdi. Siyosiy nazorat, hududiy ekspansiya, iqtisodiy eksploatatsiya va harbiy bosqinchilik turli davrlarda amalga oshirildi. Biroq,
sezilarli farqlar ham mavjud. Amerika Qo'shma Shtatlari Meksika bilan ma'lum bir vaqt davomida to'qnashuv va Meksika ishlariga aralashishdan so'ng asta-sekin bu mamlakatga moslashdi. Ichki ishlarda mustaqil va AQShni tashqi ishlarda ehtiyotkorlik bilan tanqid qildi. Ular Markaziy Amerika ustidan hukmronlik qilishning eng aniq shakllarini ham yo'q qila boshladilar. 1978-yildagi Panama kanali shartnomalari Qo'shma Shtatlarning mintaqadagi hukmronligining eng jirkanch ko'rinishlariga chek qo'yish istagining yaqqol tasdig'i edi. Sharqiy Yevropada Sovet hukmronligi ancha ochiq, qat'iy va hatto shafqatsiz. Sovet Ittifoqi Sharqiy Yevropadagi marksistik-leninistik davlatning hukmron va tashqaridan o'rnatilgan mafkuraviy modelidan haddan tashqari og'ishgan rejimlarga toqat qilmaydi. Moskva, shuningdek, mintaqaning SSSR bilan yaqin iqtisodiy va harbiy integratsiyasini talab qiladi. So'nggi yillarda Sharqiy Yevropani Sovet Ittifoqi bilan bog'laydigan aloqalarni mustahkamlashga harakat qildi. Amerika va Sovet rahbariyatining tabiati turlicha bo'lishiga qaramay, har bir mintaqadagi munosabatlar tabiatan imperatorlik bo'lib qolmoqda. Ikkinchi jahon urushidan keyin AQShning fikricha, milliy va mintaqaviy xavfsizlik manfaatlari Gvatemala 1954, Kuba 1961, Dominikan Respublikasi 1965 va Grenadaning 1983 ichki ishlariga aralashuvni oqladi. Bu Nikaragua ishlariga hozirgi aralashuvni ham oqlaydi. Bunday faol harakatlar o'tgan asrga oid pretsedentlarga ega. Shunday qilib, 1856-yilda amerikalik William Walker o'zi kabi baxt taskarlarining kichik armiyasi yordamida o'zini Nikaragua prezidenti deb e'lon qildi. Bu asrda Meksika, Gaiti va Markaziy Amerikaga ko'plab harbiy ekspeditsiyalar bo'lgan. Ushbu aralashuvlar mintaqa va unga aloqador Karib dengizi Amerika Qo'shma Shtatlarining janubi-sharqiy qirg'oqlari xavfsizligi uchun eng muhim ekanligi haqidagi fikrni aks ettirdi. Bundan tashqari, Panama kanali AQShning Tinch okeani va Atlantika okeanlarida dengiz hukmronligini o'rnatish qobiliyatini oshirdi. 1823-yilda e'lon qilingan Monroe doktrinasi shu tariqa Amerika Qo'shma Shtatlarida kuchli siyosiy javob topadigan his-tuyg'ularni ifoda etdi. Uning asl nusxasida oddiygina aytilishicha, Qo'shma Shtatlar tashqi kuchga o'z boshqaruv shaklini Amerikaning yangi mustaqil shtatlaridan biriga majburlashiga yo'l qo'ymaydi. Biroq, Monroe doktrinasi ruhi deb atalishi mumkin bo'lgan narsa keyinchalik mintaqaviy gegemonlikni anglatadi. 1898-yilgi Ispaniya-Amerika urushi ham, 1895-yilda Venesuela ustidan Britaniya floti bilan deyarli to'qnashuvi Washingtonning mintaqadagi harbiy monopoliyaga alohida ahamiyat berganligini aks ettirdi va u bu monopoliyani ochiqchasiga talab qildi. AQSh davlat kotibi Richard Olney 1895-yil inqirozi paytida Amerika dengiz kuchlarining Britaniyaga tahdidlarini Monroe doktrinasiga asoslanib, hayratlanarli ochiqlik bilan qo'shimcha qildi. Qo'shma Shtatlar amalda bu qit'aning suveren xo'jayini va uning irodasi qonundir. Biroq, so'nggi 50 yil ichida bunday da'voning siyosiy mazmuni asta-sekin o'zgardi. Amerika jamoatchiligi va hukumati mintaqaviy barqarorlik uchun Qo'shma Shtatlar alohida mamlakatlar manfaatlariga ko'proq sezgir bo'lishi va haqiqiy teng huquqli munosabatlarga ko'proq hurmat ko'rsatishi kerakligiga tobora ko'proq ishonmoqda. Ularning zararli e'tiborsizligi asta-sekin o'z o'rnini xayrixohlikka bo'shatib berdi. Afsuski, Amerika Qo'shma Shtatlari uchun bu bosqichma-bosqich o'zgarish ikkita dahshatli o'zgarishlarga to'g'ri keldi. Yashirin anti-amerikalik kayfiyatni fosh qilgan mintaqadagi eskirgan ijtimoiy va siyosiy tuzilmalarning ichki inqirozi va mintaqaga yot mafkuraviy ta'sirlarning kirib kelishi, bu ishda hal qiluvchi rolni kommunistik Kubaning paydo bo'lishi o'ynadi. O'shanda Amerika u bilan kelisha olmadi va uni bostira olmadi. Voqealar 1961-yilda yakuniga yetdi. Yangi prezident Jon Kennedi AQShning Markaziy razvedka boshqarmasi tomonidan Floridadan qurollangan kubalik surgunchilarning Kubaga bostirib kirishiga ruxsat berdi. Kochin ko'rfazi hududidagi keyingi fiasko Qo'shma Shtatlar unga qo'shni mintaqada endi monopol hokimiyatga ega emasligini aniq ko'rsatdi. Bu muvaffaqiyatsizlik, shuningdek, Amerika siyosatini yaratuvchilarning g'ayrioddiy qo'rqoqlik va strategik miyopi darajasini ko'rsatdi. Amerika Qo'shma Shtatlarining faol qo'llab-quvvatlashi bilan o'z mamlakatini kommunizmdan ozod qilish missiyasida ekanligiga ishongan bir necha ming kubaliklarning tark etilishi Amerikaning birligiga juda salbiy ta'sir ko'rsatdi. Ayniqsa lotin amerikaliklar an'anaviy ravishda or-nomus va zodagonlikni qadrlashadi. Kubaliklar Sovet Ittifoqidan qo'rqib tashlab ketilgan degan keng tarqalgan e'tiqod yanada zararli edi. Garchi Qo'shma Shtatlar o'sha paytda muhim yadroviy ustunlikni saqlab qolishda davom etgan bo'lsa ham, har holda
Monroe doktrinasi buzilgan. O'shandan beri Markaziy Amerika Qo'shma Shtatlarga tegishli bo'lib bo'lmaydigan qo'riqxona bo'lishni to'xtatdi. Kubaning inqilobni eksport qilishga bo'lgan dastlabki urinishlari katta muvaffaqiyatsizlikka uchragan bo'lsa-da, ayniqsa Boliviya va Venesuelada bunday urinishlar ehtimoli endi haqiqatdir. Bundan tashqari, Kuba va Sovet Ittifoqi o'rtasidagi siyosiy va harbiy hamkorlik asta-sekin tobora kuchayib borayotgan va ochiq xarakterga ega bo'ldi. 60-yillarda Moskva Kubadan inqilobchilarni tayyorlash uchun tramplin sifatida foydalandi. O'zini Kuba portlarida o'rnatdi. Bu unga Sovet floti doirasini kengaytirishga imkon berdi va 1970-yillarning oxirida Afrikada qo'g'irchoq qo'shinlarini joylashtirdi. 1979-yilda Nikaraguada Somoza rejimi qulashi va uning o'rniga radikal sandinistlar inqilobiy hukumati kelishi bilan Amerikaning mintaqadagi mavqeyi yanada yomonlashdi. Nikaragua g'arbiy yarim sharda Sovet ta'sirining birinchi kontinental forposti sifatida paydo bo'ldi. Garchi Moskva ehtiyotkor bo'lib, o'z maqsadlarini birinchi navbatda Kuba yoki Sharqiy Yevropa yo'ldoshlari orqali amalga oshirdi. 1981-yilga kelib, Nikaraguada Sovet ta'sirining kengayishi Qo'shma Shtatlar uchun asosiy masala emas edi. Vashington uning Salvadorga, keyin esa Panamaga va butun Markaziy Amerikaga tarqalishini qanday ushlab turish muammosiga duch keldi. Qo'shma Shtatlar oldida turgan muammo to'rtta muhim tendensiya va holatlarning birlashishi bilan murakkablashdi. 1. Amerikaning mintaqa mamlakatlari bilan munosabatlarini yanada adolatli asosda tiklash niyati. 2. Markaziy Amerika aholisining siyosiy uyg'onishi, shu jumladan milliy o'zini o'zi anglash va ijtimoiy radikalizmni kuchaytirish. 3. Mamlakatlar ichidagi qashshoqlik va tengsizlikni kuchaytirgan aholi portlashi. 4. Sovet Ittifoqi tomonidan samarali qo'llab-quvvatlanadigan va mintaqadagi axsh uchun noqulay bo'lgan voqealardan foydalanishga intiladigan isyonkor Kubaning paydo bo'lishi. Bu omillarning uyg'unligi, o'z navbatida, Qo'shma Shtatlarni qisman bo'lsa-da, mintaqa ishlariga aralashmaslikdan voz kechishga majbur qildi. Ularning Salvadorga ichki inqilobiy zo'ravonlikni to'xtatishga yordam berish istagi harbiy yordamning ko'payishiga, shuningdek, Qo'shni Markaziy Amerika shtatlarida Amerika harbiy kuchlarining joylashishiga olib keldi. Qisman Nikaraguaga qarshi mumkin bo'lgan harakatlar uchun va qisman ikkala Nikaraguaga bosim manbai sifatida va Kuba. Bundan tashqari, mintaqa muammolarini har tomonlama o'rganib chiqqandan so'ng, Genri Kissinger boshchiligidagi maxsus prezidentlik komissiyasi, agar Qo'shma Shtatlar siyosiy tinchlanish bilan bir qatorda iqtisodiy yordam berishni talab qiladigan yirik iqtisodiy yordam dasturini amalga oshira olsagina ijtimoiy barqarorlikka erishiladi, degan xulosaga keldi. Kamida 9 milliard dollar. Shunday qilib, mintaqa davlatlari bilan adolatli munosabatlarga AQShning o'z ishlaridan chiqishi bilangina erishib bo'lmaydi. Bu mintaqa ishlarida muhim va ko'p tomonlama ishtirok etishga qaytishni talab qildi. Sovet Ittifoqining Sharqiy Yevropadagi pozitsiyasi aksincha, ancha mustahkamlandi. 40-yillarning o'rtalarida Sharqiy Yevropaga kirgandan so'ng darhol, Sovet Ittifoqi bu mintaqaning siyosiy elitasini tom ma'noda jismoniy yo'q qilishni tashkil qildi. Bir necha 10 minglab polyaklar, chexlar, vengerlar, ruminlar va bolgarlar Sovet Ittifoqi namunasidagi siyosiy tizimni o'rnatishga qarshilik ko'rsatgani uchun, hatto tinch yo'l bilan ham yo'q qilindi. 1936-1938 yillardagi Stalin tozalashlarining shafqatsizligi va qon to'kishi, cheksiz sinovlarda va son sanoqsiz e'lon qilinmagan qatllarda takrorlangan. Sovet Ittifoqi Sharqiy Yevropa kommunistik rejimlarining qaltirab turgan hokimiyatini qo'llab-quvvatlash uchun harbiy kuchga murojaat qilganda uchta jiddiy vaziyat yuzaga keldi. 1953 yilda Sharqiy Germaniyada, 1956 yilda Vengriyada va 1968 yilda Chexoslovakiyada. Shuningdek, 1980 va 1981 yillarda Polshaga intervensiya tahdidi tug'ildi. Birdamlik harakati ustunlik qilayotgandek edi. SSRning Sharqiy Markaziy Yevropani nazorat qilish qarori 1968 yilda Sovet tomonidan Praga bahorini bostirishga javoban ochiq e'lon qilingan Brejnev doktrinasi bilan qonuniylashtirildi. Har qanday kommunistik mamlakatning ishiga aralashish, uning rejimining xalq uchun qulayroq boshqaruv shakliga aylanishiga yo'l qo'ymaslik. Bu doktrina Sharqiy Markaziy Yevropada Sovet manfaatlarining muhimligini, Moskva o'z hukmronligining tabiiy doirasi va G'arbiy Yevropaga harbiy siyosiy bosim o'tkazish uchun zarur tramplin sifatida qaraydigan mintaqani aks ettirdi. Biroq, Brejnev doktrinasi muhim tarixiy e'tirofni ham o'z ichiga olgan. Bu haqiqatni aks ettirdiki, bugungi kungacha Sharqiy Yevropaning aksariyat rejimlari sun'iydir.
Begona siyosiyan analarni organik ravishda rad etish hodisasi butun mintaqada turli darajada namoyon bo'ldi, lekin eng keskin Polshada. Rossiya jamiyatining uzoq yillik davlatga bo'ysunishini aks ettiruvchi Sovet tizimi Sharqiy Markaziy Yevropaning ko'proq pluralistik siyosiy madaniyatiga mos kelmaydi. Sharqiy Yevropadagi har qanday ijtimoiy so'rov shuni ko'rsatadiki, aholining katta qismi hozirgi kommunistik boshqaruvdan ko'ra sotsial-demokratik yoki xristian-demokratik hukumatni afzal ko'radi. Kommunistik mafkuraning 40 yillik kuchli targ'ibotlarga qaramay, odamlar ongini o'zlashtira olmagani komediya tuyg'usi bilan yaqqol ko'rinib turardi. Budapesht radiosi bu kun munosabati bilan Budapeshtdagi Marks maydonida o'tkinchilar bilan o'tkazgan intervyularida yaqqol namoyon bo'ldi. 1985 yil 1 may bayramini nishonlash haqida har safar Karl Marks kim degan savol tug'iladi. Budapesht radiosi tomonidan jonli efirda berilgan javoblar quyidagicha edi. 1. O'tkinchi: "Oh, buni mendan so'ramang. Budapesht radiosi, hatto bir necha so'z aytishni xohlamaysizmi?" Javob: "Men xohlamayman." "Bera, nega?" Javob: "To'g'risini aytsam, bunday ishlarni qilishga vaqtim yo'q." "Bera, ammo siz u haqida maktabda eshitgansiz." Javob: "Men juda ko'p darslarni qoldirdim." 2. O'tkinchi: "Bu Sovet faylasufi, Engels uning do'sti edi. Xo'sh, nima deyishim mumkin? Keksalikda vafot etdi." 3. O'tkinchi ayol: "Albatta, siyosatchi. U esa, bilasizmi, uning ismi nima edi?" Lenin asarlari ularni venger tiliga tarjima qilgan. 4. O'tkinchi, yana bir ayol: "Biz u haqida bilish uchun uning asarlarini o'rganishga majbur bo'ldik." "Bera, unda aniqroq gapira olasizmi? Bir necha so'z." Javob: "O'zingiz o'ylab ko'ring, nega meni 8 sinfda olganim bo'yicha tekshirasiz? Keyin buni bilishingiz kerak edi. U nemis edi, siyosatchi va menimcha u qatl etilgan." Sharqiy Yevropadagi barcha kommunistik rejimlar 40 yillik zo'ravonlik haqida parastligiga qaramay, Sovet bosqinining potensial tahdidi va Polsha, Sharqiy Germaniya va Chexoslovakiyada joylashgan Sovet qo'shinlarining mavjudligi bilan mustahkamlangan, birinchi navbatda qattiq ichki politsiya nazoratiga tayanib, hokimiyatni saqlab qolishdi va Vengriya, bu mamlakatlarda siyosiy voqelikni belgilovchi yagona ta'limot marksistik ta'limot emas, balki Brejnev ta'limoti ekanligi aniq. Mafkuraviy siyosiy qiyinchiliklar doimiy iqtisodiy muvaffaqiyatsizliklar tufayli yanada kuchaydi. Ko'pincha Sovet uslubidagi yuqori darajada markazlashgan iqtisodiy tuzilmalar Sharqiy Yevropada oddiygina ishlamadi. Polsha buning eng yorqin misoli bo'lsa-da, nisbatan muvaffaqiyatli Sharqiy Germaniya iqtisodiyoti, agar GDR aholisining 3% rasman ko'chib ketishni xohlasa va 1984 yilda 30,000 kishiga mamlakatni tark etishga ruxsat berilgan bo'lsa, jiddiy jamoatchilik noroziligini oldini olishga qodir emas edi. Sharqiy Yevropaning barcha mamlakatlari iqtisodiyoti tuzilmaviy qat'iylik va iste'mol talabini qondira olmaslikdan aziyat chekishda davom etmoqda. Bu davlatlar G'arbiy Yevropa bilan iqtisodiy aloqalarni kengaytirishga intilayotgan bo'lsa ajab emas. Biroq, Sovet Ittifoqi o'jarlik bilan ularning Sovet iqtisodiyoti bilan yaqinroq integratsiyalashuvini talab qilmoqda, bu esa vaziyatning yomonlashishiga olib kelishi mumkin. Shu bilan birga, Moskva Sharqiy Yevropa davlatlarining tashqi siyosat sohasidagi mustaqillik darajasini keskin cheklamoqda, garchi muxtoriyatni kengaytirishga urinishlar o'ta sodiq kommunistik davlatlar tomonidan qilingan bo'lsa ham va ularning fikricha, Sharq o'rtasidagi hamkorlik manfaatlaridan kelib chiqqan holda va G'arb 1983 va 1984 yillarda Sharqiy Germaniya va Vengriya Sharq va G'arb o'rtasidagi yaqinlashuvga yordam berishi mumkinligi haqidagi fikrni ehtiyotkorlik bilan bildirdi. Ular keskin javob olishdi. Mixail Gorbachyov hokimiyat tepasiga kelganidan keyin bunday qarashlar keskin qoralandi. 1985 yil 21 iyunda Pravda katta maqolasida shunday savol berdi: "Ammo agar SSSR va AQSh o'rtasidagi kelishmovchiliklarni hal qilishda ba'zi sotsialistik mamlakatlarning qanday vositachiligini muhokama qilish mumkin bo'lsa, asosiy xalqaro masalalarda SSSR tashqi siyosati va jahon sotsializmining marksistik-leninistik o'zagi bir xilmi?" Gorbachyov raislik qilgan Varshava shartnomasi tashkilotining 1 majlisida Kreml boshchiligida tashqi siyosatni yaqindan muvofiqlashtirish tamoyili tasdiqlandi. Bu sa'y-harakatlarning barchasi Moskvaning Sharqiy Yevropadagi nazorati keng ko'lamli va o'z-o'zidan qarshilikka duchor bo'lishda davom etayotganini tushunishini aks ettiradi. Sharqiy Yevropa davlatlarining o'ziga xos beqarorligi imperatorlik tuzumlari tarixida o'ziga xos bo'lmagan holat, hukmron davlatning ijtimoiy yoki madaniy jozibadorligi yo'qligi bilan kuchaymoqda.
O'tmishdagi barcha imperiyalar ma'lum darajada hukmron xalqning ochiq madaniy ustunligiga asoslangan bo'lib, u odatda ko'plab intellektual yutuqlarda o'z ifodasini topdi. Bu yuqori savodxonlik, falsafiy yoki diniy tafakkurning yanada rivojlanishi, turmush darajasi va texnik darajasining yuqoriligi bilan uyg'unlashdi. Qobiliyatlar. Rim va bir qator Yevropa imperiyalari bu afzalliklardan turli darajada foydalandilar. Darhaqiqat, ba'zida subyektning yakuniy orzusi haqiqiy Rim fuqarosi yoki butunlay madaniy o'zlashtirilgan fransuz deb hisoblanishi kerak edi. Xuddi shunday, ko'plab markaziy amerikaliklar Amerika turmush tarziga jalb qilinadi. Aholi jon boshiga daromad 10 baravar va yalpi milliy mahsulotdan 20 barobar ko'p bo'lgan Qo'shma Shtatlarga hijrat qilish uchun iqtisodiy rag'bat haqida gapirmasa ham bo'ladi. Sharqiy Yevropada Sovet hukmronligi ostida bunday narsa yo'q. Sharqiy Yevropaliklar, xususan polyaklar, vengerlar va chexlar ruslarni to'g'ri yoki noto'g'ri madaniy jihatdan past va yarim vahshiylar deb bilishadi. Bu his tuyg'ular madaniy ustunlikning objektiv mezonlari, masalan, yuqori turmush darajasi yoki emigratsiyaning tabiiy jozibadorligi yo'qligi bilan mustahkamlandi. Bunday holda hamma narsa boshqacha. Hech kim Sovet ittifoqiga ko'chib ketishni xohlamaydi. Sharqiy Yevropada aholi jon boshiga to'g'ri keladigan turmush darajasi Sovet ittifoqiga qaraganda taxminan 1.5 baravar yuqori. Moskva uchun vaziyat bundan ham yomoni, Sharqiy Yevropa o'zini Yevropaning bir qismi deb bilishda davom etmoqda va Sharqiy Yevropaning aksariyat davlatlari Rossiyani Yevropa sivilizatsiyasining ajralmas qismi sifatida qabul qilmaydi. G'arbga qaratilgan bu kuchli madaniy va siyosiy tortishish Sovet nazoratini zaiflashtirishda davom etmoqda va shu tariqa mintaqani birinchi qarashda ko'rinadiganidan kamroq xavfsizroq imperatorlik mulkiga aylantirmoqda. Tarixiy dushmanlik va geosiyosiy zarurat Washington ham, Moskva ham o'zlarining xavfli qo'shni hududlarida notinch qo'shniga ega. Bu qo'shni qudratli davlat manfaatlarini hurmat qilishning geosiyosiy zaruriyatiga moslashgan bo'lsa-da, rasmiy ravishda e'lon qilingan do'stlik paydo bo'lishiga qaramay, o'tkir tarixiy xotira ta'siri ostida qolmoqda, bu esa qarama-qarshilik va adolatsizlik tuyg'ularini saqlab qoladi. Natijada, hukmron munosabatlarning rasmiy haqiqati keng tarqalgan jamoatchilik kayfiyati va yashirin siyosiy motivlarga zid keladi. Bu davlat, o'z navbatida, har bir asosiy raqib uchun, asosiy geosiyosiy voqelikni o'zgartirish uchun emas, balki o'zining ustun ta'sir doirasidagi boshqasining siyosiy qiyinchiliklarini maksimal darajada oshirish uchun jozibali imkoniyatlar yaratadi. AQSh, Meksika va Rossiya-Polsha munosabatlarida ko'plab o'xshashliklar mavjud. Ikkala holatda ham, bugungi kunda zaifroq sherik bir vaqtlar juda katta kuch edi. Qaysidir ma'noda hozirgi gigant qo'shnisidan ham ustun edi. AQSh ham, Rossiya ham tegishli ravishda Meksika yoki Polsha bo'lgan hududlarni o'zlashtirib, kengaytirdi. Ular buni aldash va kuch bilan qilishdi. Natijada, har bir meksikalik yoki polshalik maktab o'quvchisiga uning mamlakati qanday qisqargani, qo'shnisi esa o'sib borayotgani haqida hikoya qilinadi. Albatta, bu kunlarda deyarli butun Kaliforniya va Amerika Qo'shma Shtatlarining janubi-g'arbiy qismining ko'p qismini o'z ichiga olgan katta Meksika yoki Smolenskdan sharqda joylashgan hududlardan Ukraina orqali cho'zilgan ulkan Polsha-Litva hamdo'stligi g'oyasi paydo bo'ldi. Qora dengizga boradigan yo'l tasavvurning mahsuli kabi ko'rinadi. Biroq, bu milliy siyosiy munosabatlarning shakllanishi bilan bog'liq emas. Vatanparvarlik romantizmi va milliy norozilik geosiyosiy zarurat tufayli yashirin bo'lib qoladigan, lekin qulay sharoitlar yuzaga kelganda to'satdan portlashi mumkin bo'lgan tarixiy dushmanlik tuyg'usini kuchaytiradi. Adolatsizlik va milliy kamsitish haqidagi xotiralar meksikaliklar va polyaklar orasida bunday tuyg'ularni kuchaytiradi. 17-18 asrlarda Rossiyaning Polshada uchta bo'linishi paytida uzoq vaqt hukmronligi bilan taqqoslaganda, AQShning Meksika ishlariga aralashuvi hech narsa emas edi. Rossiyaning 19. asrda polyaklarni samarali ruslashtirishga bo'lgan chinakam shafqatsiz urinishlariga, hatto Polsha tilini taqiqlashga yoki 1940 yilda Katin va boshqa joylarda Polsha harbiy elitasini ommaviy qirg'in qilishga qadar bo'lgan amerikaliklarning tengi yo'q. Ammo Amerikaning Meksikaga aralashuvi va xorijliklar huquqlarining shafqatsizlarcha oyoq osti qilinishi xotirada saqlanib qoldi. Bu esa AQShning Meksika bilan munosabatlarni yanada adolatli asosga o'rnatishga qaratilgan keyingi harakatlari tufayli o'chirildi. Meksikaliklar AQShning ularning ishlariga aralashuvi haqidagi har qanday ishoradan qattiq xafa bo'lishmoqda.
tashqi siyosat masalalarida AQShdan ma'lum masofani saqlash milliy qadr-qimmatni his qilish shartlaridan biridir. Bugun Polsha ochiqchasiga Moskvaga bo'ysunib turgan paytda ikki davlat o'rtasida do'stlik munosabatlari e'lon qilingan. Biroq, majburlash sharoitida ham dushmanlik yalang'och ko'z bilan ko'rinadi. Misol uchun, g'alayon boshida oziq-ovqat yetishmasligi tufayli ular non talab qiladilar, keyin g'alayon ozodlik talabiga aylanadi va tez orada ular katinni eslashadi. Polsha Sovet dushmanligi bir necha tomondan o'zini namoyon qiladi. AQSh Meksika munosabatlaridan ko'ra kuchliroq bo'lib, bu asosiy qarama-qarshilik kuchliroq davlat xalqi tomonidan o'zaro qarama-qarshilik bilan kutib olinadi. Amerikaliklar ko'pincha meksikaliklarga befarq yoki ularning o'tmishdagi shikoyatlari haqida hech narsa bilishmaydi. Polyaklar va ruslar o'rtasidagi qarama-qarshilikka kelsak, bu o'zaro va har ikki tomon tomonidan tan olingan. Ruslarning polyaklarga munosabati odatda polyaklarning ruslarga bo'lgan munosabatini aks ettiradi. Lekin ruslar ayniqsa, polyaklar o'zlarini Rossiya boshchiligidagi slavyan birodarligi bilan emas, instinktiv ravishda g'arb madaniyati bilan bog'lashayotganidan norozi. Ushbu chuqur madaniy tafovut Polsha-Rossiya munosabatlaridagi qiyinchiliklarning muhim jihati hisoblanadi. Meksikaning milliy o'ziga xosligi haqiqiy inqilob orqali shakllangan bo'lsa, Polshaning hozirgi institutlari tashqaridan o'rnatilgan, sun'iy inqilob orqali yaratilgan. Shunga qaramay, Polsha milliy o'ziga xosligi katolik cherkovi tomonidan ham uning mavjudligi, ham sovet istilosiga qarshi turishga yordam beradigan institutlar bilan belgilanadi. Asrlar davomida polyaklar hatto o'zlarini nasroniylikning sharqiy qal'asi deb bilishgan, bu Rossiya kabi sharqda joylashgan har qanday mamlakat haqiqiy nasroniy emasligini va hech qanday Yevropa emasligini anglatadi. Ularning ruslarga bo'lgan dushmanligi katta madaniy ustunlik bilan birlashtirilgan. Ruslar buni tushunishadi va tabiiyki, g'azablanishadi. Ikki xalq o'rtasida chuqur psixologik va madaniy tafovut mavjud bo'lib, bu, shubhasiz, ularning munosabatlariga putur yetkazadi va ularga barqaror va adolatli xarakter berishni qiyinlashtiradi. Ma'lum darajada madaniy farqlar AQSh va Meksikani ham ajratib turadi. Meksikaliklar, ayniqsa o'qimishli va badavlatroq sinflardagilar, Amerika madaniyatiga nisbatan bir oz noaniq munosabatda. Ular buni asosan anglo-sakson va protestantlar va uning qadriyatlarini tijorat va pragmatik deb bilishadi. Ular amerikaliklarning mahorati va texnik yutuqlariga qoyil qolishadi. Lekin ular Amerikani bir vaqtning o'zida qo'pol, haddan tashqari moddiy va foyda ko'radigan deb bilishadi. Ispan va katolik an'analari, shuningdek, mutlaqo boshqa til meksikaliklarni o'z mamlakatlari madaniyatini amerikalanish xavfidan himoya qilishga jiddiy yondashishga majbur qiladi. Biroq, Polsha va Rossiyadan farqli o'laroq, iqtisodiy vaziyat shundayki, AQShga emigratsiya ko'plab kambag'al meksikaliklar uchun shaxsiy muvaffaqiyatlarga erishish va o'z ahvolini yaxshilash uchun yagona imkoniyatdir. Polshada ham, Meksikada ham ichki iqtisodiy qiyinchiliklarni o'zlarining qudratli qo'shnisini ayblashga urinishlar mustahkamlandi. Eksploatatsiya bu mamlakatlarning har bir so'nggi yillarda duch kelgan og'ir iqtisodiy muammolarning umumiy qabul qilingan izohidir. Qo'shni davlatga aniq iqtisodiy qaramlik milliy achchiqlikni yanada kuchaytiradi. Bularning barchasi bilan meksikalik ham, polshalik ham geosiyosiy zarurat murosaga kelishni talab qilishini bilishadi. Polshalar o'z mustaqilligini yo'qotganidan norozi, ammo ular Rossiyaning kuchi Polshaga o'zining g'arbiy hududlarini ushlab turishga imkon berganini ham tushunishadi. 1945 yilda Sovet yordamisiz Polsha Sharqiy Polshaning Sovet Ittifoqiga qo'shilishi uchun kompensatsiya sifatida Oder-Nesse chegarasining sharqidagi iqtisodiy jihatdan boy mintaqani olmagan bo'lardi. Avvaliga na Amerika Qo'shma Shtatlari, na Buyuk Britaniya Polshaning g'arbga qarab bunday harakatini qo'llab-quvvatlash niyatida emas edi. Garchi ikkala davlat ham Sovet Ittifoqining Polsha hisobidan g'arbga kengayishiga e'tiroz bildirmagan edi. Shunday qilib, Polsha va Rossiya o'rtasidagi aloqalarni xavfsizlikni ta'minlash uchun saqlab qolish Polsha uchun uning hududiy yaxlitligining majburiy sharti bo'lib qolmoqda. Meksika ham o'z vaziyatiga moslashdi. AQSh Meksika munosabatlari so'nggi yillarda chinakam kuchli bo'lib, odatda hamkorlik ruhi bilan ajralib turadi. Amerika Qo'shma Shtatlari Meksikaning iqtisodiy muammolariga tegishli e'tiborni ko'rsatdi va meksikaliklar ataylab ulardan uzoqlashgan tashqi siyosat muammolariga haddan tashqari munosabatda bo'lmadi. Hatto Meksikaning Kuba bilan nisbatan do'stona munosabatlari ham so'nggi yillarda AQSh Meksika munosabatlariga xos bo'lgan uyg'unlikni buzmadi. Biroq, har ikkala holatda ham uzoq muddatli prognoz davom etmoqda va, ehtimol, hatto yomonlashadi. Qiyinchiliklar. Sovet Ittifoqi uchun muammo Finlyandiyaga ko'proq o'xshash Polshani tan olish yoki uning keyingi siyosiy mafkuraviy bo'ysunishini talab qilishdir.
Hozirgacha Moskva ikkinchisini afzal ko'rgan. Biroq bu holat Polshaning noroziligini oshiradi va shu tariqa Polshani G'arbning, ayniqsa AQShning jozibali xususiyatlariga ko'proq moyil qiladi. 70-yillarning oxiri va 80-yillarning boshlarida birdamlik fenomenining doimiy ta'siri oldingi 40 yil davomida amalga oshirilgan aqidaparastlik urinishlarining to'liq barbod bo'lganini yaqqol ko'rsatdi va yana bir bor Polsha millatchiligini kuchaytirdi. Binobarin, Polsha Sovet Ittifoqi uchun juda qiyin muammodir. Kommunistik rejim rasman monopol hokimiyatni saqlab qolishda davom etmoqda, ammo o'z qadriyatlari va o'z faoliyatiga ega, ayniqsa siyosiy ta'lim va tarix sohalarida yarim mustaqil jamiyat ham mavjud. Yer osti matbuotining eng keng tarmog'i hamma joyda tarqatiladigan va o'qiladigan yuzlab taqiqlangan kitoblar, gazeta va jurnallarni ishlab chiqaradi. Bularning barchasi ozod Yevropa radiosining eshittirishlari bilan mustahkamlanadi va natijada ommaviy axborot vositalaridagi kommunistik monopoliyaga barham berildi. Asosiy ichki va xalqaro muammolar bo'yicha milliy muloqotda norozilik ustunlik qiladi. Bundan tashqari, ushbu nazoratsiz muloqot katolik cherkovining muhim qo'llab-quvvatlashiga ega, bu institut polyaklarning katta qismi, ularning aksariyati katoliklardir. Sog'lom fikr Sovet Ittifoqi uchun to'g'ri ish bu haqiqatga moslashish bo'lishini taxmin qilishi mumkin. U polshaliklarning geosiyosiy manfaatlarni tan olishidan foydalanishi va bir vaqtning o'zida faqat Moskvaning ustuvorligini qabul qilish bilan cheklangan ko'proq pluralistik siyosiy tizimning bosqichma-bosqich paydo bo'lishiga imkon berishi mumkin edi. Ushbu yo'nalishdagi o'zgarish, albatta, Polshada barqaror pozitsiyani yaratishga va G'arbning jozibadorligini kamaytirishga yordam beradi. Ammo bunday siyosat Rossiyaning Polshaga bo'lgan mafkuraviy va tarixiy munosabatida katta o'zgarishlarni talab qiladi. Bundan tashqari, islohot o'tkazish uchun rozilikni talab qiladi. Bunga misol Moskvaning Sharqiy Yevropadagi barcha imperator mulklari uchun yuqumli bo'lishi mumkin. Aslini olganda, Kreml hukmdorlari Sovet mintaqaviy gegemonligining umumiy mohiyatini chuqur qayta ko'rib chiqmasdan turib, Polsha-Rossiya munosabatlarini sog'lom asosga qo'ya olmaydi. Shu sababli, kelajakda Sovet Ittifoqining o'zining eng notinch qo'shnisi ustidan nazorati sohasida keskinlikning davom etishini kutishimiz kerak, ammo bu nazoratning tabiatida sezilarli o'zgarishlarsiz. Qo'shma Shtatlar uchun tahdid shundaki, Meksika rejimining ichki iqtisodiy va siyosiy muvaffaqiyatsizliklari uxlab yotgan anti-amerikalik tuyg'ularni uyg'otishi va ularni Markaziy Amerikadagi kengroq inqirozning bir qismiga aylantirishi mumkin. Hozirda qariyb 80 million kishi bo'lgan Meksika aholisi shu asr oxiriga kelib 120 milliondan oshadi. Faqatgina Meksika poytaxti aholisi taxminan 31 million kishiga ko'payadi. Uning aholisining 3dan 2 qismi ishsizlikka duch keladi. Ularning gigiyena va ovqatlanish darajasi hatto minimal qabul qilinadigan darajadan ham past bo'ladi. Balki mamlakatdagi ijtimoiy-iqtisodiy inqiroz bir partiyaviy, ma'lum darajada avtoritar siyosiy tizimning parchalanishiga to'g'ri kelgan bo'lishi mumkin. Bu tizim o'zining radikal va millatchilik retorikasiga qaramay, AQSh bilan munosabatlarga shu paytgacha mos tushadi. Mavjud siyosiy tizim ichki muammolarni yengish qobiliyatini yo'qotar ekan, radikal unsurlar o'zlarining qudratli shimoliy qo'shnisiga nisbatan uzoq yillik noroziliklardan demagogik tarzda foydalanishlari mumkin. Shuningdek, millionlab ishsiz meksikaliklarning Amerika mehnat bozoriga kirish istagi tufayli bu muammo yanada kuchayishi mumkin.